Allohga qaytish. Muallif Fahriya Yaqub. Hammamiz bir kuni Haq taoloning huzuriga boramiz. Buni ba'zilar inkor etishi mumkin. Qaniydi odamzod bir bor savollar va ixtiloflardan chekinib, o'limning muqarrar ekanini, vaqt soati bilan o'lim farishtasi oldiga kelib jonini ko'ksidan olishini o'ylab ko'rsa. U holda qanday tusga kirishini, ruhini azob bilan badandan sug'urilishini tasavvur qilib ko'rsa. O'lishini bilib turib o'lmaydigandek yashaydigan biz insonlarmiz aslida. O'limdan so'ng yoqasiz ko'ylak ustimizga kiyg'iziladi. Tobutimizni kecha bir davrada o'tirgan birodarlarimiz yelkalarida ko'tarib haqiqiy uyimizga olib borishadi. Qabrga qo'yilganimizdan so'ng yuzimizga qora tuproq sochilur. Va bizni bu yerga keltirganlar bizni tashlab qabristondan ketishadi. Yetti qadam. Yetti qadam tashlangandan keyin qabrda ko'zlarimiz ochiladi. Yonimizda ikki farishta hozir bo'ladi. Ya Alloh, qabrda holimizni tang qilib qo'yma. Savol javobimizni oson qil. O'ylasangiz etlaringiz jimirlab ketadi. Savol javob qiluvchi farishtalarning vajohati qo'rqinch tillarimizni aylantirmay qo'ysa va ular uni qattiq siq deya amr etsalar. Kirdek siqilganimizdan qovurg'alarimiz bir-biriga yopishib ketsa. Bu qanday azob? Yig'ladingizmi? Hatto jannat bashorati berilgan Usmon radhiyallohu anhuning soqollarini jiqqa xol qilgan azob bu. Siz ham tasavvur qiling. Joningiz rohat bilan taningizni tark etadimi? Yoki azob bilan? Afsuski oxirgi payt odamzod o'limni eslamay qo'ydi. Ayniqsa yoshlar. Ko'ngilxushlik, yoshlik deb namozlarni tark etdilar. Ular uchun o'lim uzoqdek go'yo. Ammo qaysi qabristonga bu yerga faqat qarilar ko'miladi deb yozilgan. 77 yoshingda keladimi ajaling? Yo 17 yoshingda? Qayerdan bilarding? Xuddi qariganingda o'ladigandek mag'rursan. Dunyodan sarhush, maftunsan. Bilsayding aslida sen uzoq deb o'ylagan o'lim senga naqadar yaqinligini. Feruza ham shunday o'ylaydigan yoshlardan biri edi. Hijob urar, lekin namozni xushiga kelsa o'qar. Kuni bo'yi telefon va oynaning oldidan ketmas. Shu tufayli onasi bilan tinmay janjallashardi. Onasi qizining behuda o'tayotgan umriga achinardi. Qiz esa o'z vaqtining umrining behuda o'tayotganini pinagiga ham olmasdi. Onasining tanbehlarini to'g'ri qabul qila olmas, uning ko'nglini xira qilib ba'zan yig'latardi. Bir kuni Feruzani yana shu ahvolda o'tirganini ko'rdi. Masjidda esa peshin namoziga azon aytilganiga bir soat bo'lgan. Feruza esa telefonida allaqanday video tomosha qilib o'tirar. Onasi xonasiga kelganini sezmay ham videoga berilib o'tirardi. Onasini ko'rgan Feruza zudlik bilan telefonini o'chirib o'rnidan turdi. Qanaqa video tomosha qilyapsan? Hech qanaqa, dedi Feruza. Namozingni o'qidingmi? Dedi qo'ldagi tasbehni aylantirarkan. Yo'q, hali endi o'qimoqchi edim, dedi onasi yijinmayib. Bugun bomdodga ham uyg'onmading. Qazo bo'ldi. Kecha charchagan edim, uxlab qolibman, dedi onasiga tik qarab. Nima qilib charchading? Telefonni o'ynab charchadingmi? Dedi jahl bilan onasi. Feruzaning ovozi balandladi. Ko'rgan bo'lsam faqat islomiy videolar ko'ryapman. Yomon ish qilmayapman-ku, ilmimni oshiryapman, dedi. Feruzaning onasi dindor, islomni yaxshi bilardi. Qizining so'zlaridan qattiq ranjidi. Bu ohangidan ham bilindi. Ilmni islomiy deb aytgan videoingdan emas, javoningda changib yotgan kitoblardan o'rgan. Odobni, ota-onaga muomalani o'rgan. Telefonda ko'zingni nuri ham, imoningni nurini ham ketqazasan. Feruza battar jahl qilib, tortmasdan ro'molini o'radi va bu uyda o'zi menga nima mumkin? Har doim shu ahvol. Telefonda ko'p o'tirma, uni qilma, buni qilma deysiz. Lekin men ba'zi birovlarga o'xshab yigitlar bilan tuni bilan gaplashib chiqmayman. Foydalanayotgan bo'lsam, islomiy narsalar uchun foydalanyapman.
Shuni ham qo'ymang, deb onasiga uf tortdi. Onasi, Islomda onaga bunday muomala qilinmaydi, uf tortilmaydi. Buni ham o'rgansang yaxshi bo'lardi. Onangga bu muomalang ertaga o'lim bilan yuzlashganingda la ilaha illalloh kalimasiga tiling kelishmay qoladi. Bilib qo'y, onang rozi bo'lmaguncha ayta olmaysan, dedi. Feruza jahl bilan shunday deyavering, bir kuni o'lsam qutulasiz, deb joy namozini soldi. Feruzaning bu muomalasi odatiy hol bo'lib qolgandi. Onasi sabrli, mulohazali ayol bo'lgani uchun qizining bo'lmag'ur qiliqlariga ko'z yumar, uni islomga muhabbatli bo'lishini so'rab duo qilardi. Feruza pul kerak bo'lib qolgandagina onasiga yaxshi muomala qilar. Pul olgandan so'ng ertasi kuni yana eski Feruzaga aylanardi. Kunlar bomdodni qazo, qolgan namozlarni esa so'nggi daqiqalarda ado etish bilan o'tardi. Bir kuni onasining sabr kosasi to'ldi va qizining qo'ldan telefonini olib qo'ydi. Feruza esa jahl bilan oyoq kuygan to'q o'xshab tipirchilar do'ng'illay boshladi. Telefonimni olib qo'yishga nima haqqingiz bor? Dedi yana uf tortib. Onasi, ikki qulog'inga yaxshilab quyib ol. Bo'lsang tarbiyali, odobli qiz bo'l. Men bilan gap talashib yo'qotganing ko'p bo'ladi. Topganing emas. Senga bir hafta muhlat. Namozingni to'kis qilasan. Har kuni Qur'on va sahobiyalar hayotini o'qib o'zingni, xulqingni to'g'irlaysan. Bo'lmasa, o'zim seni qanday qilib to'g'irlashni bilaman. Bilasan-a meni? Avvalgiga o'xshab dadangdan yashirib o'tirmayman. Aytib beraman, ana o'shanda telefoningni tushingda ko'rasan, dedi. Feruza qovog'ini uydi. Onasiga yeb qo'ygudek o'qraydi va meni qachon o'z holimga qo'yasizlar? Hamma dugonalarim telefon tutadi. Har xil behayo narsalar ko'rishadi. Ularning ota-onasi indamaydi. Ular katta odamlardek yashashadi. Men bechora bo'lsa qattiqroq nafas olishga ham qo'rqaman, deb yig'lab yubordi. Onasi qo'lini tirsagiga qo'yib, "Bechora yey, juda zulm ko'ribsan-ku, a? Menga qara, hali shu senga zulm qilayotgan ota-onangning ovozini eshitishga zor bo'lasan." Dugonalaring o'zi uchun javob beradi. "Sen o'zing uchun. Hammaning o'z amal daftari bor," deb ko'zlarga kelgan yoshni artib chiqib ketdi. Feruza telefonidan ayrilganiga zo'rg'a ko'nikdi. Onasiga o'zini ko'rsatib, chin muslima bo'la olishini isbotlamoqchi bo'ldi. Bekorchilikdan bitta kitobni 3 soatda, ko'p jildli bo'lsa 3 kunda tugatadigan bo'ldi. Onasi uning yonida o'tirar, o'qigan kitoblarning mazmunini so'rar, savollar berardi. Bir kuni kitob bo'yicha onasining savollariga javob berar ekan, onasi "Kichik shirk nima?" deb savol berdi. Feruza "Kichik shirk bu riyokorlikdir," dedi. Onasi unga boshini ko'tarib qaradi. "To'g'ri javob berding. Endi darsimizning amaliy qismiga ham keldik," dedi. Feruza "Nima qilamiz amaliy qismida?" dedi qiziqsinib. Onasi tavoze bilan jilmaydi. "Bugun peshindan so'ng bir joyga boramiz. Tayyorgarligingni ko'r," dedi. Feruza juda xursand edi. To'rt devor kitoblari orasida siqilib ketgan va nihoyat ostona xatlab ko'chaga chiqar, havo olardi. Ko'chadagi ayollarning, yigitlarning unga qanday qarashlarini tasavvur qilardi. Peshinga azon aytildi. Feruza uzun ko'ylagini kiydi. Atir sepib, oynaning yonidan kech ketay demasdi. Yuzini bo'yadi, lab bo'yoq qo'ydi, ko'zlarining tagiga surma tortdi. Qoshlarini bo'yadi, misoli qo'g'irchoqdek. O'ziga qarab to'ymas edi ko'zlari. "Bu kiyimimga qaysi sharfim mos kelarkan?" "Ha, qizil sharfimni o'rayman. Ko'ylagim pardozim bilan juda yarashadi," deb ro'mollari turgan tortmani ochib, qizil shartni qidira boshladi. Topolmagach onasini chaqirdi. Asabiylashgandan qo'llari qaltirardi. "Oyi! Oyi, qayerdasiz? Qizil sharfimni ko'rmadingizmi?" Onasi qizining yoniga kelib, "Tortmani o'ng tarafini ko'r," dedi. Topib sharfni o'radi. Onasi, "Namozingni o'qidingmi?" dedi. Feruza oynaga qarab sharfini to'g'irladi va "Yo'q, endi," dedi. "Oynaning yonida o'tirganchalik joy namozingning yonida o'tirsang edi. Senga qachon edi aytganim tayyorlan deb? Qachon o'qib bo'lasan 10 rakatni?" dedi. Feruza "Hozir 10 daqiqada o'qib bo'laman," deb joy namozini soldi. Onasi "Xushu bilan namoz o'qi. Pala partish o'qish joiz emas. Shoshilma," dedi. Feruza "Xo'p," dedi-yu bilganini qildi. Namozdan keyingi zikrni ham shoshib-pisha qilib onasining yoniga chiqdi. Onasi "Kelinlardek yasanibsan. Boradigan joyimiz uzoq. Va bunda yasan tusanga hojat yo'q edi," dedi oyoq kiyimini to'g'irlab.
Feruza, axir o'zingiz qiz bo'lasan, o'zingga qarab yur demaganmidingiz dedi. O'zi qayerga ketyapmiz? Onasi, har bir narsaning o'z vaqti bor. Borganimizda bo'lib olasan deb qizining bo'ynigacha o'ralgan sharfni ko'ksiga tushirib qo'ydi. Feruza va onasi bekat tomon yurdilar. Avtobusni ko'rib turarkanlar, bir yigit Feruzaga ko'zini uzmay qarab turardi. Feruza ko'zlarini yerga qaratdi. Qizarib ketgan edi. Ichida u men haqimda aniq xayoli va taqvodor deb o'ylayotgandir. O'ylayversan, men kim Feruzaman? Shuncha kitob o'qiganman. Albatta yuzimdan taqvodor ekanim ko'rinib turadi. O'zim zo'rman deb xursand bo'lardi. Avtobus kelib, onasi ikkalasi o'tirdilar. Uzoq yo'l yurdilar. Feruzaning oyoqlarida mador qolmagan, oldinda ketayotgan onasiga qarata, "Oyi, to'xtang, ozgina dam olaylik," dedi. Onasi, "Yaqin kelib qoldik, sabr qil," deb o'rniga o'girildi. Keldilar. Qandaydir qabriston edi. Feruza qabristonning eshigidagi yozuvni o'qishi bilan esxonasi chiqib ketdi. Onasiga qarab, "Oyi, amaliy qism deganingiz shumidi? Tezroq ketaylik, qo'rqib ketyapman," dedi. Onasi, "O'liklarni nimasidan qo'rqasan? Zarari yo'q-ku. Aslida tiriklardan qo'rqish kerak. Bu yer haqiqiy hayotni eslatadi," deb bismillah deya ichkariga kirdi. Qabrlarning orasida ikkita yonma-yon turgan qabrni yoniga o'tirdilar. Feruza nima bo'layotganiga tushunmas, lablari qo'rquvdan titrardi. Xuddi qabr atrofida arvohlar kezib, Feruzaga olayib qarayotgandek edi. Onasi duo qilib bo'lgandan so'ng qiziga qaradi. "Bu ikki qabrga yaxshilab razm sol," dedi. Feruza boshini ko'tarib qabrlarga nazar soldi. Biridan chechak ungan, tuprog'i namli, ikkinchi qabrning atrofi esa o't o'lan, tikanakdan iborat bo'lgan qabrlarga tushdi nigohi. Tuprog'i ham qurib yotgandi. Feruzaning xayolida turli savollar paydo bo'ldi. Qanaqasiga bitta mozor, bitta tuproq ikki xil hosil deb o'yladi. Qabristondan chiqishlari bilan onasiga, "Oyi, qanaqasiga bitta mozorda ikki xil manzara bo'lishi mumkin? Qabrdagilarni tanimaysizmi?" dedi. Onasi ko'zlari yoshlanib, "Taniyman. O'ng tarafdagi qabrda meni onam, ya'ni buving yotibdilar," dedi. Feruza, "Ana bu gul ochgan qabr ularnikimi?" dedi. "Ha, onamniki. Onajonimniki," dedi. "Yonidagi qabrchi," dedi Feruza. "Buvimning qabri," deb javob berdi onasi. "Nega ikki xil manzara deb taajjublanganingni sababini aytaymi? Ikkisining hayot yo'li ham farqli edi. Aqlimni tanibmanki, buvim onamga faqat zulm qilardi. Biror marotiba onamni inson o'rnida ko'rganini eslolmayman. Onamni doimo yerga urar, xizmatini qiladigan, faqat nasl qoldirishi uchungina kerak bo'lgan bir buyumdek ko'rardi," dedi ko'zlarining yoshini artib. Feruza, "Buvimchi, ular bu zulmlarga qarshi biror so'z aytmaganmilar?" dedi. "Yo'q, bir og'iz bo'lsin gap qaytarmas edilar. Sabr bilan yengardilar. Men, nega buvimga indolmaysiz? Nega qo'rqasiz ulardan?" derdim. Onam bo'lsa, "Men Allohdan o'zga hech kimdan qo'rqmayman. Qilayotgan xizmatim yolg'iz Alloh rizoligi uchun," derdilar. 12 yoshimda buvim og'irlashdilar. Onam ularga g'amxo'rlik qilib kasalxonada qolardilar. Bir kun o'lim soatlari yaqinlashdi buvimni. Hammamiz oldilariga yig'ildik. Jonlari shunaqangi azob bilan chiqdiki, nafaslari og'irlashdi. Ko'z oldimdan sira ketmaydi. Yillar o'tib men turmushga chiqdim. Sen dunyoga kelgan payting onam vafot etdilar. Tug'ruqxonada bo'lganim uchun janozalariga borolmadim. Ismingni buvingga atab Feruza qo'ydim. Oylar o'tib, qabrlariga kelganimda xuddi sen kabi ajablangan edim. Bir xil tuprog'u, ikki xil hosil deb. Keyin bildimki, hech kimning zulm qilishga haqqi yo'q. Hammamiz bir kun o'lim topamiz. Seni ham bu yerga shularni ko'rishing uchun olib keldim. Sen ham zulmkor bo'lma deb. Agar menga zulm qilayotgan payting o'lib qolsang, sendan chechak emas, tikanak unadi xolos. Fikr yurat, aqlli qizim," deb nim tabassum qilib qo'ydi. Feruzaning ichida esa qandaydir bo'shliq va qo'rquv paydo bo'lgandi. Feruza qabristondan kelgandan keyin atigi 3 soat o'lim haqida fikr yuritdi. Yana dunyo bilan ovindi. Onasi o'zgargandir deb telefonini berdi. Qisman o'zgargan edi. To'laqonli tavba qilmagandi. O'qigan kitoblari haqida maqtanib gapirar,
o'qiganlarining faqat nafsiga yoqqan tomonlarinigina amal qilardi. Onasi uni butun borlig'i bilan Allohga qaytishini xohlardi. Shuning uchun Feruzaning nafsiga yoqadigan tomondan islomga yaqinlashtirishni istadi. Bir kuni Feruzani hech kim kirmaydigan xonaga olib kirdi. Sen islomiy videolar ko'rishni yaxshi ko'rarding-a? Men ham senga bir video ko'rsataman. Faqat bundan keyin mazang qochib qolmasa bo'ldi dedi. Feruza islomiy video rohat beradi, mazam qochmaydi oyi dedi. Onasi videoni qo'ydi. Videoda teleboshlovchilar, sportchi va modellerlarning to'satdan o'lim topgan lavhalarini ko'rdi. Ularning yuzida ajal, jon chiqishidagi azob yaqqol ko'rinib, odamni qo'rqitib yuborardi. Shunchalik qo'rqinchli va azobli yuz qiyofalarida sovuqlik bor edi. Videoga Qof surasining 19-oyati qo'yilgan. Oyat o'qilganda Feruzaning yuragi tipirchilar, xuddi o'zining ham joni azob bilan chiqayotgandek edi. Oxirgacha ko'rishga bardoshi yetmadi. Qo'llari bilan ko'zlarini mahkam berkitib, "Bo'ldi, to'xtating, ko'ra olmayman" deya yig'lay boshladi. Onasi videoni o'chirib quyidagi oyatlarni o'qidi. O'limning masligi talvasasi haqida bo'lib ketdi. Sen qochib yurgan narsa shudir. Qof surasi 19-oyat. Sen eng mashhur bo'lgan ish ustida jon taslim qilarsan qizim. Agar namoz o'qiyotganingda, Qur'on tilovat qilayotganingda o'lsang, xotirjamman. Lekin telefon boshida vafot etib qolsang, Allohning huzurida senga yoshlikni qadrlashni o'rgatmaganim uchun men ham javob bera olmay qolishim mumkin. O'lim bo'lmasaydi, sen nafsing qurboni bo'larding dedi. Feruzaning tobi qochib yotib qoldi. Go'yo uning yoniga ham o'lim farishtasi keladi-yu, jonini azob bilan oladi. Qur'on o'qar, tinmay istig'for aytardi. Qof surasining 19-oyati uning eng sevimli oyatiga aylangan edi. Bir kuni bomdod namoziga turmadi. Onasi uning sochlarini silab, "Tur qizim, bomdod bo'ldi" dedi. Feruza, "Oyi, men o'lyapman. Tura olmayman" deb yig'ladi. Onasi, "Bomdod namozini o'qiganlar Rasululloh sollallohu alayhi va sallam aytganlardek, ko'kdagi oyni ko'rib turgandek, jannatda Allohning jamolini ko'radilar, qizim. Meni Allohning jamolini ko'radigan baxtli insonning onasi qil. Tur, tahorat ol, xushu bilan namoz o'qi, duo qil. Alloh azza va jallaning jamoliga ko'rmoqlikka erish. Tur", dedi yig'lab. Ko'z yoshlari Feruzaning yuziga tushdi. Turib tahorat oldi va namoz o'qidi. Duo qilarkan, "Allohim, meni mahbub bandalaring qatorida rohat bilan jonimni olgan, azob bilan o'lim topishdan o'zing asra" dedi. Telefonni qayerda ko'rsa nafrat bilan qaraydigan bo'ldi. Qur'on va istig'fordan boshini ko'tarmasdi. Onasi qizining ilmini yanada oshirish uchun uni Qur'on kursiga yozdirib qo'ydi. Feruzaning dadasi onasining harakatlarini xato deb baholadi. Qabristonga olib borgandan beri u ayoldan qattiq ranjigan. Hatto yosh qizni ham o'lim bilan qabriston bilan qo'rqitish yaxshimi? O'shandan beri ochilmaydi qizim deb qo'yaverdi. Onasi esa o'lim hammamizning boshimizda bor narsa. Hozirgi yoshlarni hattoki o'lim bilan ham qo'rqitib bo'lmaydi. Men qizimdan aslo xavotir olmayman. Mo'min uchun o'lim bu sevgilisining visoliga yetishmoqlikdir. Nima qilgan bo'lsam uning foydasini o'ylab qildim. Men eslatmasam ham bir kuni o'lishini biladi. Qizimizni o'zgarishiga sabab bo'lgan narsa o'lim qo'rquvi emas. So'nggi manzilga Robbining rizosiga erishib bormoqlikdir dedi. Dadasi boshqa gap aytmadi. Qizining ibodatga, tavbaga berilgandan u ham mamnun edi. Qur'on kursi ham boshlandi. Feruza yasanib o'tirishni xohlamadi. Bunga hojat ham yo'q edi. Tinimsiz tavba namozlari, istig'forlar uni go'zal qilib yuborgan edi. Yuzidagi nur va o'zgacha go'zallik ko'rganlarning tilidan "Mashalloh, go'zallarning go'zali" degan so'zlarni chiqarar. Feruza esa Alloh bergan bu nur va go'zallikni asrashni, uning ibodatlari va tavbalaridan Allohdan o'zga hech kim xabar topmasligini xohlar. Iloji boricha namozlarni yashirincha o'qir edi. Riyo qilmaslik, chiroyini ko'z-ko'z qilmaslik uchun qizlar davrasida kamdan-kam o'tirar, tanaffus paytlarida uydan olib kelgan kitoblarni o'qib o'tirardi. Ustozlarning ham e'tiborga tushgandi. Feruza o'lim talvasasi haqidagi video va oyat ta'sirida yurardi. Mening ham o'limim kelganda yuzim qanday ahvolda bo'lar ekan? Azobdan bujumayib ketadimi? Yoki gul misoli Allohga talpinib tabassum qilarmikan?
deb o'ylar, kundaligiga yozib qo'yardi. Mahshar maydonida amal daftari qo'liga berilmasdan oldin bu dunyoda qilgan amallarini yozadigan kundalik tugagandi. Gunohlari, tavbasi, muboh amallarining barchasini yozardi. Qur'on kursida bo'lgan paytlari ustozlarni diqqat bilan tinglar, ularga xolis muhabbat va itoatda bo'lardi. Ustozlari Feruzani maqtarkanlar, umrimda bunday tarbiyali qiz ko'rmaganman so'zlarini ko'p ishlatishardi. Payshanba kuni Qur'on imtihoni kuni bo'lar. Ustozlarga shogirdlar Qur'on o'qib berishar edi. Sinfga o'quv markazining direktori kirib, yangi kelgan Qur'on o'qituvchisini tanishtirdi. Bu sizlarning yangi Qur'on o'qituvchingiz, Munavvar muallimaning o'rniga kelgan. Ismingiz nima edi? Deb yangi ustozga qaradi. U tavoziy bilan Said dedi. Direktor, ustozingiz bilan tanishing. Ustoz Said, sizlarning guruhingizga Said Qur'ondan dars o'tadilar. Omadingiz bor ekan. Bu kishi hofizi Qur'on va 10 imom qiroatidan ijozalari bor. Jiddujat qilinglar dedi. U chiqib ketgandan so'ng nigohlar yangi kelgan muallimga qaratildi. Juda kelishgan, uzun bo'yli, viqorli yigit. Qizlar unga qarab qo'yib kulishardi. Said esa viqor bilan dars o'tishni boshladi. Sizlar bilan tanishganimdan xursandman. Alloh ilmingizni ziyoda va manfaatli qilsin. Bu yo'lda o'zi madadkori bo'lsin. Xo'p, endi mavzuga to'xtalamiz. Qur'ondan qaysi sura dedingiz? Deb o'quvchilarga qaradi. Qizlardan biri Bayina surasiga kelgandik dedi. Said o'rniga o'tirib, o'quvchilarning davomatini qilganimdan so'ng darsingizni o'qib topshirasiz dedi. Birin-ketin o'quvchilarning ismini o'qidi. Ahmed va Feruza dedi. Birinchi qatorda o'tirgan Feruza asta qo'lini ko'tarib, "Men" dedi. Said boshini ko'tarib Feruzaga qaradi, keyin ko'zlarini davomat daftariga qaratib, "Sal qattiqroq gapiring. Ahmed va Feruza sizmi?" dedi. Feruza, "Uzr ustoz. Ha, men Feruza" dedi barmoqlarini siqib. Davomatni qilib bo'lib Said, "Kim tayyor? Kim dars topshiradi?" deb o'quvchilarga qaradi. Feruzaning yonida o'tirgan qiz uni turtib pichirladi. "Siz birinchi bo'lib topshiring. Siz bo'lguningizcha biz tayyorlanib turamiz. Iltimos, faqat iloji boricha sekroq o'qishga harakat qiling. Bu ustoz qattiq qo'lga o'xshayaptilar. Ichimizda siz Qur'onni yaxshi bilasiz. Faqat yo'q demang" deb yalindi. Feruza uyalib, "Qanday bo'larkin-a? Ko'rdingiz-ku menga qanaqa gapirganlarini. Ochig'i men ham qo'rqayapman." deyishi bilan Said, "Kim topshiradi? Vaqt ketyapti" deb yana qo'rqitdi. Feruza ichida, "Bandasidan qo'rqma Feruza. Nima qilardi? Yeb qo'yarmidi? Xatoing bo'lsa to'g'irlab olasan" deb qo'lini ko'tardi. "Men tayyorman." Said, "Qani boshlang" deb Qur'onni ochdi. Feruza avvaliga rosa qo'rqdi. Yuragi qattiq ura boshladi. Said battar cho'chitib, "Boshlang" deyaverdi. Chuqur nafas olib o'qishni boshladi. Bismillahirrohmanirrohim. Lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitab wal mushrikin munfakkin hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima wa ma tafarraqa alladhina utul kitab illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. O'tirganlar xuddi o'zlari o'qigandek qaltirar edilar. Feruzaning ovozi biroz qo'rquv va hayajondan qaltirab chiqardi. Bilib turib matnni cho'zmadi. Hayajondan matlarni ham haqqini bermay o'qib keti boshlagan edi. Said to'xtatib, "Bu yerda mat harakati bor, ko'rdingizmi? Ahamiyat bering." Feruza xo'p degandagi bosh chayqadi. Biroq o'zi bilmagan holda yana xato o'qib qo'ydi. "Baraka topkur mat bor dedim-ku, cho'zing." Feruza yig'lab yubormaslik uchun zo'rg'a o'zini tiydi. O'qib bo'lgach Said, "Alloh oson qilsin. Juda yaxshi. Mahrajlaringiz toza. Ozgina mat bilan shug'ullanasiz" dedi.
Feruza joyiga o'tirib bo'lib, Allohga shukr deb nafas chiqardi. Yonidagi qiz rosa qo'rqitingiz-a dedi. Feruza qo'rquv bilinib qoldimi? Qiz kulib, ovozingizdan bilindi. Keyin qo'llaringiz ham dir-dir qaltiradi. Ustoz ham sezdilar buni, shuning uchun kulib yubordilar. Qaramadingizmi dedi. Feruza ovozining o'zidan qo'rqqan odam qanday qilib qarasin? Shundoq ham haligacha qo'rquvdan qaltirayapman dedi. Yonidagi qiz qayerdan keldi bu o'zi? Munavvar xonim yaxshi edilar dedi. Feruza ham ma'qullagandek jilmayib qo'ydi. Hamma o'quvchilar dars topshirgandan so'ng keyingi surani Said o'qib berdi. O'quvchilar uning qiroatiga mahliyo bo'lib o'tirardilar. Xonada pashsha qanot qoqsa eshitiladigan darajada sukunat cho'mdi. Saidning yo'g'on va go'zal qiroati qalblarga orom bag'ishlagandi. O'qib bo'lgach Said Qadr surasi uyga vazifa bo'ladi. Audio shaklini ham eshitib darsga tayyor bo'lib kelinglar deb darsni yakunladi. U chiqib ketgach, o'quvchilar narsalarini yig'ib ketishga tayyorlanishdi. Qizlardan biri doskaga chiqib, "Yangi kelgan ustoz kimga yoqdi? Juda kelishgan ekan. Ko'z-qoshlarini, timqoraligini. Umrimda bunday kelishgan yigitni ko'rmagandim," dedi. Hamma uni gapirar, qiroatini maqtar edi. Feruza esa Saiddan juda qo'rqqan edi. Uyiga bordi. Onasi, "Darsing qalay bo'ldi?" deb so'radi. "Bo'ladi, xatolar chiqdi. Uyalib ketdim," dedi. Onasi hayronlikla so'radi. "Sendan xato chiqdimi? Qaysi surada, qayerda xato qilding?" dedi. Feruza, "Bayina surasidagi madlarda," dedi. "Madlarni bilarding-ku," dedi. "Qaydam, bugun yangi ustoz kelgandi. Qur'ondan Munavvar xonimning o'rniga bizga dars o'tarkan. Shuning uchun menimcha hayajonlandim," dedi. Onasi, "Munavvar xonim kirmaydi menda. Yangi ustozning ayol kishimi?" Feruza, "Erkak kishi, qori ekan. 10 qiroatdan ijozasi bor," dedi. "Yaxshi, qori bo'lsa ancha ilmingiz mustahkam bo'ladi," dedi onasi. "Kiyimingni almashtir, ovqatlanamiz." Feruza xonasiga kirib ketdi. Ovqatdan so'ng daftariga bugungi kunini yozdi. Qur'ondan yangi ustoz keldi. "Allohim, men u insondan shunaqangi qo'rqdimki, lekin nega qo'rqqanimni bilmayman." Uning ovozi menga Umar ibn Xattobni eslatib yubordi. Yo'g'on va baland. U so'zlaganda Makka shahrida baralla musulmon bo'lganini hayqirgan o'sha mashhur Umar ibn Xattob yodimga keldi. Xuddi Umar bizning zamonamizga kelib qolgandek. Birinchi kundanoq uning savlati viqori meni cho'chitdi. "Ya Allohim, agar men bandangdan qo'rqqan bo'lsam, meni afv et. Men qalbimda sendan boshqa hech kimga nisbatan qo'rquv bo'lishini istamayman. Sen meni mendan yaxshi bilguvchisan." Feruza namozini o'qidi va uxladi. Tushida yana o'sha yo'g'on, dadil ovozni eshitdi. "O'qi, senga o'qi dedim," deb yo'g'on ohangda baqirganini ko'rdi. Uyg'onib ketib soatga qaradi. Bomdod vaqti edi. Masjidda azon aytilayotgan edi. Yopinchig'ini ustidan olib o'tirdi. "Allohga shukr. Tushim ekan," deya chuqur nafas oldi. Bomdodga tahorat olib namoz o'qidi. Qur'onini olib Qadr surasini o'qiy boshladi. Birinchi oyatida yo'q mad harakati bor edi. Kulib qo'ydi. O'qib bo'lib o'rniga yotdi. Ko'zlari yumila boshlayotgandi. Shunda ham Feruza, "Ko'zlarim yana bir bor quyosh zarralarini ko'ra olarmikan? Yana o'rnimdan tura olamanmi?" deya uxlab qoldi. Dars topshirish navbati Feruzaga keldi. Qo'rquvi yanada alangladi. O'rnidan turdi. Qo'llari titrardi. Qanchalik harakat qilmasin, barmoqlari qaltirar. Qur'onni mahkam tutib olgandi. Saidning yonidagi stolga o'tirdi. Said Qur'onni olib o'rnidan turdi va "Meni yo'q deb tasavvur qiling. Darsingizni o'qing," dedi. Feruza chuqur nafas oldi va ko'zlarini yumdi. Qadr surasini o'qiy boshladi. Xuddi sinfda undan boshqa hech kim yo'qdek. O'qib bo'lib ko'zlarini ochdi. Said, "Barakalloh," dedi. Yo'g'on ovozning birdan yekelganidan Feruza cho'chib tushdi. Sinfdagi hamma kulib yubordi. Said, "Mashalloh. Alloh oson qilsin. Joyingizga o'tiring," dedi. Feruza joyiga o'tirdi. O'zida yo'q xursand edi. Said, "Bugun Alaq surasini o'tamiz. Hamma bilsa kerak-a? Birinchi oyati nima deb boshlanardi? Iqro, ya'ni o'qi. Alloh taolo ilk vahiy etib tushirgan oyatlari o'qi xitobidir.
Alloh taoloning eng yaxshi ko'rgan ahli Qur'on ahlidir. Bu haqida Alloh, men Qur'on ahlining darajasini oshirdim. Men Qur'on ahlini yaxshi ko'rganchalik hech kimni yaxshi ko'rmadim deb marhamat qiladi. Qur'on o'quvchisini xursand qiluvchi xushxabarlar ko'p. Masalan, bir qo'rquv qabristondan ketayotsa, qabrlarning birida bir odam Qur'on o'qib o'tirgan ekan. Gorkoyga qarab, "Qiyomat boshlanmadimi?" debdi. Gorkoy qo'rqib ketib, "Yo'q" degan ekan. Qur'on bilan yashagan kishi qabrda ham Qur'on bilan bo'ladi. O'sha voqeadan keyin Gorkovning ancha tobi qochgan ekan. Bu misollarni nega keltiryapman? Chunki insonning joni u mashg'ul bo'lgan ish ustida olinadi. Qabrga qo'yilganimizdan so'ng ham Allohning kalomi, so'zini tilovat qilishimiz qanchalar buyuk baxt, dedi. Said Alaq surasining tafsirini tushuntirib bergandan so'ng qiroat ham qilib berdi. Dars tugashiga 5 daqiqa qolgandi. Said, 5 daqiqadan so'ng dars tugaydi. Dam olishingiz mumkin, dedi. Madina Firuzaga telefonidan go'zal nashid qo'yib, quloqining tagiga olib keldi. Eshitib ko'ring, menga rosa yoqdi, dedi. Firuzaga ham juda yoqdi. Juda go'zal nashid ekan. Kim aytgan? Men ham qidirib yurgan edim, dedi. Madina, Mahir Zayn degan nashidchi aytgan, dedi. Ikkisi mazza qilib eshitib o'tirgan paytda Said, musiqa qalbni o'ldiradi. Eshitishni maslahat bermayman, dedi. Madina hayronlikla, bu musiqa emas, nashid, dedi. Said, to'g'ri, bu nashid, ammo ohang bor. Qalbni o'ldirish bilan bir qatorda xotirani ham pasaytiradi, dedi. Madina telefonini o'chirib qo'ydi va tushunarli deb burnini tirishtirdi. Buni Firuza ko'rib qolib kuldi va "Zerikdingizmi? Keling kitob o'qiymiz. 3 daqiqa bo'lsa ham vaqtimiz bekor ketmasin", dedi. Madina, "Mayli, qanaqa kitob ekan?" dedi. Firuza kitobni olib ko'rsatdi. "Olam, odam va olam" degan kitob edi. Firuza, "Shu kitobni rossa yaxshi ko'raman. Takror-takror o'qisam ham to'ymayman. Birga o'qiymizmi?" dedi. Madina ham rozi bo'ldi. Birinchi betini o'qiy boshlashdi. Ojizona kuzatishlardan yerga o'zga sayyoraliklar tushdi. Nemislar. Bularning ilm va taraqqiyotidan qanday foydalansak bo'larkan? Ruslar. Bular yerga qanday yetib kelishdi? Fazoviy uchqichlari qanday ishlarkan? Amerikaliklar. Bular bilan qanday urushsa bo'larkan? Zaif nuqtalari qayerda ekan? Musulmonlar. Fazoviy mahluqlar nikohi joizmi, shayxim? Qizlar ovoz chiqarib kulib yubormaslik uchun o'zlarini zo'hri g'aytdilar. Firuza, bundan-da kulgilisi bor. Hozir, deb varaqni varoqlay boshladi. Mana topdim. Ba'zi ayollar beradigan eng ko'p savol va ularning javobi. O'zi hayotda haqiqiy erkaklar bormi? Ular bo'lsa qayerda? Nega men nuqul pastkash va eshaklarga yo'liqaman? Javoblar. Ha, haqiqiy erkaklar bor. Ular haqiqiy ayollar oldiga ketgan. Chunki qushlar ham o'ziga ham jinslar bilan parvoz qiladi. Bu satrlarni o'qigandan so'ng battar kulga tutdi. Firuzaning yuzlari kulmoqdan qizarib ketdi. Madina, bu bilan o'sha ayollarga o'zlarining qanday ekanliklarini bildirganda to'g'rimi? Dedi kulib. Firuza, ha, sen ham eshaksan degan javobning yengil turi deb ham atash mumkin, deb kuldi. Madina, kulgiliyu, lekin ayni haqiqatda, dedi. Firuza, ayni haqiqat deb Madinaning yuziga qarab yana kulib yubordi. Suv yo'qmi? Dedi Madina. Firuza, yo'q. Nima qilasiz? Dedi. Ichib oling, yuzingizni qizargani ketadi demoqchi edim, dedi. Firuzaning qop-qora ko'zlari kattardi. Yuzim qizarganmi? Dedi kitobi bilan yuzini berkitib. Bo'lmasam-chi? Xuddi qirmizi olmaga o'xshab qoldingiz, dedi Madina. Shu payt dars tugadi. Narsalarni yig'ishtirib uylariga ketdilar. Firuza shoshib narsalarini yig'ishtirib uyiga ketdi. Amallarini yozadigan kundalikni oldim deb o'ylab, Madinaning orqasidan chopib ketdi. Said sinfdan chiqib ketayotib, farrosh ayolning "Mana bu daftar sizning guruhingizniki emasmi?" degan so'zlarini eshitib qoldi. Daftarni oldi. Guruhimdagi o'quvchilardan so'rab ko'raman deb chiqib ketdi. O'quvchilarning hammasi tarqalib uy-uyiga ketib bo'lgan ekan. Said noiloj uyiga bordi.
kimning daftari ekanini bilmoqchi bo'lib uni asta ochdi. Bosh sahifasiga shunday so'zlar yozilgan edi. Iymonlarini qutqarmagunlaricha o'lmasinlar. Mahmud Xudoyi. Said qiziqib ketib o'qiy boshladi. Aslida niyati o'qish emas edi. Birovning kundaligini o'qiydigan odati ham yo'q edi. Ammo o'qidi. Inson bilsa edi qancha umr ko'rishini, qayerda o'lishini. Hech qachon gunoh ish qilmas, masiyatlarga berilib ketmagan bo'lardi. Qaniydi avvalroq bularni tushunib yetganimda. Mening gunohlarim ham kamaygan bo'larmidi. Vaqtni orqaga qaytarib bo'lganda telefonimdagi videolarni deb namozlarimni qazo qilmagan bo'lardim. Ammo iloji yo'q. Senga qayta olmadim o'sha paytlar, Robbim. Xuddi uzoq umr kechirib, o'limim keksayganimda keladigandek yashadim. Video tomosha qilgan paytimda sen ikki farishtangni yelkamga qo'yib, hayotimni suratga olayotganingni o'ylamadim, Robbim. Nafsimning xohishlariga shariatingni qurol qildim. Sajdaga borganda ham qalbimni dunyoga berib qo'ydim. Iymonimni sayqallamay, gunohimni toshirdim, Robbim. Sen Qur'on o'qish uchun bergan ko'zlarni 24 soat internetdagi nomahramlarga tikilish bilan band qildim. Bomdotimni qazo, xuftonimni qazo qilib qo'rqmay uxladim, Allohim. Sen esa xohlagan payting jonimni olishing mumkin edi. Xuftonimni qazo qilganimda ham, lekin menga imkoniyat berding. Garchi bunga arzimasam ham. Allohim, meni o'zing af et. Men sen bergan hech qaysi ne'matga munosib emasman. Bularni kim yozgan deya yana o'qiy boshladi. Men doim onamning namozingni o'qidingmi degan savollarni eshitmaslikka harakat qilardim. Bu savoldan ham onamning ovozidan ham nafratlanar edim. Qaniydi bu ovozni, shu savolni umuman eshitmasam, butun umr eshitmasam deb orzu qilardim. Qanchalar noshukur bo'lganman. Ammo bir kuni dugona Madina meni quchoqlab yig'lagandan so'ng bu orzu emas, xudbinlik ekanini tushundim. Madina meni quchoqlab, kimgadir aytmasam yorilib ketaman dedi. Men ham uning meni quchoqlab xo'ng-xo'ng yig'lashiga chidab tura olmadim. Hayotini eshitdim. Bilasizmi, Feruza, men aslida islomiy oilada katta bo'lmaganman. Hech kim menga Allohni tanitmagan. Hijob farz, namoz farz demagan. Shu kungacha men bular nima ekanini bilmay o'stim. O'rgatadigan odam ham yo'q edi. Maktabda ham ochiq yurardim. Bir kuni sinfimizga yangi qiz keldi. Hijobli, islomiy qiz edi. Men bilan birga o'tirar, islom dinini tushuntirardi. U bilan gaplashganimda qalbimning bo'shlig'i to'lar, huzur olardim. Menga Qur'on o'qishni ham o'rgatgandi. U tufayli qalbimda Allohga, islomga bo'lgan muhabbat uyg'ondi. Namoz o'qiy boshladim. Ota-onam eskichani nima qilasan, deyishdi. Namoz o'qishimga boshida qarshilik qilishdi, keyin indashmadi. Hijobga ham kirdim. Unda ham juda qattiq qarshilik qildilar. Qur'on o'qisam, Qur'onimni ham men yo'q paytda berkitib qo'yishardi. Men topib yana o'qirdim. Ular yana berkitishardi. Uydagi hamma uxlagan paytda o'qirdim. Ovozimni chiqarmay o'qirdim. Ular uyg'onib qolmasin deb pichirlab o'qirdim. Yana mendan Qur'onimni tortib olishmasin deb. Hijobimni ham yechasan deb turib olishgandi. Yo'q deb yig'layverib kasal bo'lib qoldim. Kasal bo'lib qolmasin deb menga tazyiq o'tkazishmadi. Qur'on kursiga borayotganimni ham ulardan yashirib yuribman. Bilib qolishmasin, meni Qur'ondan ayirishmasin deb aytmadim. Bu qilgan ishlarim shunchaki qullik xolos. Allohga banda sifatida bo'ysunish emasmi? Deb yig'ladi. Shunda men sen farz qilib yuborgan hijobga smartfon evaziga kirganim yodimga tushdi. Dunyo matohiga erishish uchun. Shu vaqtda men o'zimni hijobga munosib emasman deb o'yladim. Nimalarningdir evaziga o'ragan hijobimga Madina yolg'iz sening rizoing uchun kirgan. Allohim, o'zing meni iymonimni isloh qil. Said shularni o'qidi-yu, daftarni yopdi. Said kundalikni yopdi. Bu ish josuslik bo'lishi mumkinligidan qo'rqdi. Kundalik Feruzaniki ekanligini bilgach, boshqa o'qimaslikka qaror qildi. Iffati, hayosi bilan ustozlarga muhabbat va hurmat ko'rsatgan bir qizning ruxsatsiz shaxsiy kundaligini o'qishni joiz deb bilmadi. Xuftonni o'qib bo'lgach, erta uyquga yotdi.
Ertasi kuni Said Qur'on o'quv markaziga vaqtliroq bordi. Hech kim yo'q edi. Nima qilishni bilmay qo'liga yana o'sha kundalikni oldi. Sen menga har vaqt namozni eslatadigan ona berding. Iffatimni qo'riydigan ota berding. Ularning qalblarini islom uchun keng qilib qo'yding. Senga hamdlar bo'lsin. Men iymonimni qutqarmagunimcha jonimni olma. Sendan go'zal suratdagi o'limni so'rayman, Robbim. Said yana kundalikni yopdi. Bu ishing josuslik bo'ladi, Said, nimalar qilyapsan, dedi o'ziga o'zi. Birin-ketun o'quvchilar kela boshladi. Said esa Feruza o'tiradigan partaga kundalikni qo'yib qo'ydi. 5 daqiqadan so'ng Feruza va Madina kirib kelishdi. Feruza darhol partaning ustida turgan kundalikni yoniga borib, uni bag'riga bosdi. Seni yo'qotib qo'ydim deb qo'rqgan edim, deb xursand bo'ldi. Keyin yana Saidga salom bermagani yodiga tushib, uyalib yuzlari qizardi. Said o'quvchilarning darslarini olib, yangi surani o'qishni o'rgatdi. Dars tugashiga 10 daqiqa qolganda, qizlari yana kitob o'qish bilan mashg'ul edilar. O'quvchilardan biri: "Ustoz, sizning fikringizcha soliha ayol qanday bo'lishi kerak?" degan savolni berdi. Said birinchi partada o'tirgan Feruzaga: "Qo'lingizdagi kitobni berib turing," dedi. Feruza kitobni Saidga uzatdi. Said kitobni varaqlab topgach, o'qidi. Olimning qalb so'zlari. Bundan bir necha yillar avval Muhammad Said Ramazon Buti zavjalarining vafotlaridan so'ng o'zlarining Minal Fikri val Al Qalb deb nomlangan kitoblarida juda ta'sirli gaplarni yozib qoldirgan ekanlar. Sizlarning e'tiboringizga ushbu parchani keltirishni istadim. Ey Amira, sen yorug' dunyoni tark etganingdan keyin ham quyosh avvalgidek o'zining joyidan chiqyapti. Sen bilan men payg'ambar alayhissalomning hadislari haqida so'zlashib o'tiradigan uyimizning darchasidan o'sha yorug'lik hali hamon tushyapti. Biz yoz vaqtida salqin izlab chiqib, anorning soyasida o'tirardik. O'sha anor bu yil ham meva qildi. O'sha sen bilan men taniydigan odamlar hali ham bizning uyimizga kelib ketib turibdi. Sen bilan qarindosh bo'lgan odamlarning hammasi sen vafot qilganingdan keyin uy-uyiga qaytib ketdi-yu. Illo men o'zim g'arib bo'lib qoldim. Sening qoshuv kamoningdan ko'ra go'zalroq qoshuv kamonlarni ko'rdim. Sendan ko'ra chiroyliroq ayollar dunyoda borligi ham rost. Illo men tahajjudga turib ibodat qilganimda orqamda turib amin deyishlaringni sog'indim. Qur'on o'qiganimga orqamda yig'lab tinglashlaringni sog'indim. Senday ayolni endi topolmayman. Endi topolmayman deb qo'rqaman. Sen qachon gap boshlasang gapning avvalida ilohim, oxiratda ham ismingiz shunday bo'lsin derding. Said degani baxtli degani. Shu gaplaringni sog'indim. Ilohim, oxiratda ham ismingiz Said bo'lsin deyishdan hech qachon erinmasligingni sog'indim. Subhanalloh. Haqiqiy soliha ayol tahajjudlarda qoyim bo'ladi. Uning qalbi Qur'on ma'nolaridan to'lqinlanadi. Ko'zlari Allohning azobidan qo'rqib, ko'z yosh to'kadi. Hozirgi kundagi aksariyat musulmonlar bomdodga tursa ham katta gap. Ayol haqqi shunda itoatda bo'lishi kerak. Nafaqat ayol, barchamiz itoatda bo'lishimiz lozim. Bu tidek olim zotning qalblaridan, kitoblardan o'rin olgan amiradek bo'lishi lozim. Mening fikrim shu. Agar sizlar boshqa qizlardan farqimiz hijobda deb o'ylasangiz, ko'chadagi tahorat olishni ham bilmaydigan, moda uchun hijob kiygan qizlar borligini ham unutmang. Ulardan sizlarning farqingiz tahajjud namozingiz, Allohdan xavf qilishingiz, Qur'on va sunnatga ergashmog'ingizdir. Men fikrimni aytdim, dedi Said. Hamma unga tikilib turardi. Qo'lidagi soatga qarab, darsimiz tugadi. Ertaga uyga vazifani tayyorlab keling, dedi. O'rniga o'tirdi. Feruza narsalarini yig'ishtirib Saidning yoniga keldi. Ustoz, dedi past ovozda. Said boshini ko'tarib, nima xizmat, dedi. Kitobim, deb Saidning qo'lidagi kitobga ishora qildi. Said kitobni Feruzaga berib, uzr, berish esimdan chiqibdi, dedi. Feruza indamay eshik oldida uni kutib turgan Madina bilan sinfdan chiqib ketdi. Yo'lda Madina Saidning o'qib bergan satrlardan to'lqinlanib ketganini so'zlardi. Muhammad Said Ramazon Butini yaxshi ko'rib qoldim. Bir ayolga vafo, kuchli muhabbat qo'ygan ekanlar. Menga ayniqsa senday ayolni endi topa olmayman deb qo'rqaman degan so'zlari yoqdi. Naqadar buyuk muhabbat. Men ham Amiraga o'xshagan ayol bo'lishni
Jufti Muhammad Said Ramazon Butidek olim inson bo'lishini juda xohlayman, dedi ko'zlari chaqnab. Feruza, inshaalloh, Madina, siz ham mening qalbimda amiradek muhabbat qoldirdingiz. İstasangiz şu kitobni sizga bersam, meni duo qilib o'qing, deb kitobni Madinaga berdi. Madina ko'zlarida quvonch yoshlari bilan kitobni olib, rahmat Feruzam, Alloh jannati bilan mukofotlasin. Sizga ham Muhammad Said Ramazon Butidek juft nasib etsin, dedi. Feruza kulib qo'ydi. Inshaalloh. Men tavbalar tavbalarimga o'xshash inson uchratsam kerak. Madina, nimaga unday deyapsiz? Qanday gunohingiz borki unday fikrdasiz? Dedi. Onamni ko'p ranjitganman. Muslima bo'lishni faqat ro'molni go'zal o'rash deb o'ylaganman. Ko'p marta shu tufayli onam bilan otamni menga zulm qildilar deb nafratlanganman. Endi bildim. Allohni namozni eslatadigan ota-ona aslida har bir farzand uchun baxt ekan. Haqiqiy baxt, dedi xursinib Madina. Shuning uchun o'zingizni pokiza juftga munosib emasman deb o'ylayapsizmi? Muhimi boshingiz devorga urilibdi-ku. Yaxshi niyat qiling, dedi Feruza o'tib. Uyga borgandan keyin Feruza kundaligini ochib, har amiraning o'z sayidi bor. Mening ham deb yozib qo'ydi. Said Feruzaning kundaligini o'qigach, unga bo'lgan muhabbati yanada oshdi. Uni eslayverar, darsida hayosi ustozdan xavf qilishini unuta olmas edi. Kundaligidagi iymonlarni qutqarmagunlaricha o'lmasinlar degan satrlar aqlini band qilgan edi. Nahotki Feruzani yaxshi ko'rib qolgan bo'lsa. Buni qalbim buyurdimi yo nafsim, deb o'ziga savol beraverib, boshi yorlay derdi. Qur'on o'qiganda Feruzaning qiroati quloqida jaranglar. Qaltiragan qo'llari, kundaligidagi Allohga so'zlaganlari xuddi Feruzaning o'zi yonida turib so'zlayotgandek tuyular. Bu hislardan tezroq qutulishni xohlardi. Joy namozini solib 2 rakat namoz o'qidi. Qo'llarini samoga ko'tarib, Allohim, nafsim va qalbim o'rtasidagi arosatda qoldim. Meni o'zing qutqar. Harom sevgidan, harom o'ydan o'zing saqla. Qalbimga seni unutib o'zgisini kiritishinga yo'l qo'yma. Agar seni unutib birini sevsam, menga uni nasib etma, dedi. Feruzani sevishdan shu duoim saqlaydi deb o'yladi. Ertasi kuni yana o'quv markaziga bordi. Dars o'tdi. Ko'zlari o'zi bilmagan holda Feruzaning partasiga tushdi. Feruza yo'q edi. Kelmagandi. Xayrlisi shu ekan, dedi-da, jim qoldi. Ammo kunlar haftalarga ulandi. Feruza kelmayotgandi. Madinaning yuzidan avvalgidek tabassum kelmayotgandi. 4 hafta, 1 oy bo'ldi. O'sha go'zal tavba sohibasi yo'q edi. Iymonini qutqarmaguncha tavba qiladigan, ko'z yosh to'kadigan shaffof qalb sohibasi. Said davomat daftarini yana ochdi. Yana o'sha ism sharifni o'qidi. Yo'qligini bilsa ham, Ahmedova Feruza. Madina ko'zini yoshlardan zo'rg'a tuyib, "U endi kelmaydi ustoz." Hech qachon kelmas ekan, dedi. Said sukut qildi. Aqli savollarga to'ldi. Darsdan so'ng Madinadan sababini so'radi. Madina yuziga tushgan yoshlarni berkita olmay, hiqqillab yig'lab yubordi. Yura olmay qolibdi. Oyoqlari shol bo'lib qolibdi. Doktorlar butun umr yura olmaydi degan tashxis qo'yishibdi. Jahongir degan yigit bilan shu oyning 10-sida to'yi bo'lishi kerak edi. Shol bo'lganini eshitib tashlab ketibdi. Unashtiruvi buzilibdi. Hozir shifoxonada davolanyapti. Said, bularni sizga kim aytdi? Kecha telefon qilganimda Feruzaning onasi aytdi. O'zi hozir depressiyada ekan, gaplasha olmas ekan. Bechoraginam, deb yana yig'ladi va yana o'ziga kelib, onasi yig'lab aytib berdi. Hatto onasini ham ko'rgisi kelmayotgan ekan. Shifoxonadan chiqqach, nogironlar uyida yashamoqchi ekan. Ko'ngli xufton bo'lib, sinfdan yugurib chiqib ketdi Madina. Said bularni eshitar ekan qalbi yaralandi. Masjidga borib, Feruzaning shifo topishini so'rab duo qildi. Ko'zlariga yoshlar quyilar, sajdadan bosh ko'tarmas edi. So'ragani faqat Feruzaning oyoqqa turib ketishi edi. Feruza esa tavba qilardi. Onasiga qilgan yomon muomalasi ko'z o'ngidan o'tar. Onasini qanchalik sog'inmasin, onasining ko'zlariga qaray olmasdi. Shuning uchun telefonda ham u bilan suhbatlashmas, faqat yig'lardi. Onasining undan xavotir olishini bilib, maktub yozardi. Maktubni yozarkan ko'zlari yoshga to'lar, ichki kechinmalarni sezdirmas edi.
uning yagona dardkashi Alloh edi. Onasiga aytolmaganlarini kundaligiga bitardi. Allohim, men qulman. Sen sultonsan. Sen amr etding. Men itoat etdim. Otashda qolgan Ibrohim kabi. Qurbon bo'lishga tayyor Ismoil kabi. Zindonda kutgan Yusufin kabi. Xastalikda shikoyat etmagan Ayyubin kabi. Meni qutqar ya Rabbim. Tilimni shikoyatga burilishidan, shukringni va zikringni tark etishdan qutqar ey Rabbim. Men yengil muqtaman. Meni qutqar. Bilaman. Sen bir kun kelib meni sog'lig'imga qovushtirasan. Ammo tezroq. Tezroq Rabbim. Dadasi Feruzani ko'rgani shifoxonaga ketar ekan, o'ylardi. Allohim, sening qadaringga isyon qilgim yo'q. Bolamni dardini menga bergan. Unga o'zing shifoyi komil ato et. Ko'rmagandek bo'lib ketsin, deb tinmay duo qilardi. Qizil chiroq o'chib, yashil chiroq yonganini ham sezmay qoldi. Orqadagi mashinalarning signal chalaverishidan o'ziga keldi. Mashinasini o'ngga burdi. Shifoxonaning ichiga kirarkan har xil turdagi bemorlarni ko'rdi. Ichida Allohga hamdlar aytib, qizining bu bemorlardan ko'ra yengilroq dardga duch kelganiga ham shukrlar aytdi. Ikkinchi qavatga chiqa boshladi. Feruzaning kayfiyatini ko'tarish uchun yangi kitoblar sotib olgandi. Onasi ham u yaxshi ko'radigan shirinliklarni pishirib berib yuborgan edi. Qizining dardini ozaytirsin deya. Feruzaning palatasiga kirarkan, u mayus va o'ychan holda kundalikiga yozar, derazadagi manzarani tomosha qilib o'tirar edi. Dadasi uni kuzatib turar ekan, ko'zlari yoshlandi. O'zini qo'lga oldi. Axir ota edi. Qizi uchun kuchli bo'lish kerak edi. Bu dard Feruzani bir yoqqan bo'lsa, ota-onasini ming bora yog'ga qovurgan edi. Oppoq libosda ota ostonasini tark etib, baxt qasrini qurgani kechish kerak edi. Otasi bularni o'ylarkan, Feruzaning "Dadajon" degan so'ziga butun dardlari arigandek bo'ldi. Otasi: "Qizalog'im, yaxshimisan? Muolajalaringni olib bo'ldingmi? Qalay, qiynalmadingmi?" dedi tabassum bilan ko'z yoshlarini berkitib. Feruza: "O'zingiz yaxshimisiz? Uydagilar yaxshimi, oyimchi?" "Muolajalarimni olib bo'ldim. Dam olib o'tirgandim." "Yaxshi ham keldingiz," dedi kundalikini yopib. Otasi: "Men yaxshiman. Uydagilar ham yaxshi. Seni rosa sog'inishyapti. Salom aytib yuborishdi," dedi. Narsalarni joylashtirgach, stolga o'tirdi. "Oying, men ham boraman," deb turib oldi. "Arang qolishga ko'ndirdim." "Sen borsang yig'laysan, uni battar siqib qo'yasan," dedim. "Og'riqlaring yo'qmi? Avvalgidan tuzukmisan?" dedi. "Yo'q, alhamdulillah. Ko'nikib qoldim," dedi boshini egib. "Oyimni olib kelmay to'g'ri qilibsiz. Ishonasizmi, dadajon? Men zarracha bu dardga qalbimdan nega, nima uchun, nega aynan men degan savolni bermadim. Alloh buyurdi, qalb itoat etdi," dedim. "Siqilgan bo'lsam, siz va oyimni o'ylab siqildim," dedi. Otasi: "Nega ishonmay aqlli qizim meni? Sen hamma narsani yengib o'tasan. Kerak bo'lsa, eng zo'r klinikalarda, chet ellarda davolataman seni. Inshaalloh yana oyoqqa turib ketasan," dedi. "Qara, sen so'ragan hamma kitoblarni olib keldim. Sotib olgandan so'ng avval o'zim o'qib chiqdim. Mazza qildim. Imon halovatini sezdim. Sen menga kitob o'qitira olgan birinchi odamsan. Oldinlari faqat diniy kitoblarni o'qir edim. Badiiy kitobga qiziqmasdim. Badiiy kitoblarni nimasiga bunchalik qiziqarkin deb o'ylardim. Keyin o'zim ham qiziqib ketdim. Faqat oyinga o'qitira olmayapman. Yig'layverib ba'zida meni ham o'qitgandek qilmaydi," dedi kulib. Bu Feruzaning kayfiyatini ko'tardi. Kitoblarni olib sanadi. "Mana, sen yaxshi ko'rgan pahlava. Oying qildi. Pishkuncha o'zini ham pahlavadan farqi qolmadi," dedi yana kulib otasi. Feruza dadasining bu so'zlariga ovozini chiqarib, xandon otib kulib yubordi. "Nega yana pech o'chib qoldimi?" dedi. "Ha, o'chib qoldi. Bir amallab pishirib bo'lib, sovusin deb qo'yib qo'ysa, yarim soatning ichida Abdulhodi yarmini yeb qo'yibdi-da. Oyingni ko'rganing-da edi.
jahli chiqib ikki yuzi pahlavadek qizarib ketdi. Yarimini bo'lsa ham berib yubordi dedi. Feruza qotib-qotib kular, otasi esa qizining kulgulardan yuragi sevinchga to'ldi. Qizi bilan xayrlashib uyiga ketdi. Yo'lda ekan qizining Allohga go'zal itoatda bo'lganidan hamdlar aytib, ko'z yosh to'kardi. Feruzaning otasi uyga kirarkan, ostonada onasi "Feruza yaxshimi? Siqilmayaptimikan? Dorilarni vaqtida ichyaptimi?" dedi. "To'xtab tur, kirib olay, hech bo'lmasa kiyimlarimni alishtirib olay," dedi otasi. Uyga kirib nafas rostladi. "Onasi, qizing yaxshi. Xavotir olma. Kayfiyatlari chog', rangi ro'yi yaxshi." Onasi ro'molni ko'zlariga ishqaladi. "Muolajalarni ta'sirini sezyaptimikan?" "Bilmadim, ko'nikib qoldim," dedi. "Shifokorning gaplarini eshitding-ku," dedi ko'zi yoshlanib otasi. "Men ularni gapiga ishonmayman," deb yig'lab yubordi onasi. "Keyin, esingizdami, Shahnoza degan qo'shnimiz bo'lardi. Oyoq qo'li ishlamasdi-ku uni ham. Feruzani tahlil natijalarini boshqa klinikaga olib borgandim. O'sha yerda Shahnozani ko'rib qoldim. Sog'ayib ketibdi. Xola nima xizmat deb borganimdan navbat kuttirmay doktorning yoniga olib kirib ketdi. Klinikada yaxshi nevropatolog bor ekan. Shahnozani ham shu davolagan ekan. Shahnoza o'sha klinikada hamshira bo'lib ishlayotgan ekan. Hozir doktor Germaniyada ekan. 2 haftadan keyin bu yerga kelar ekan. Feruzani ham shu nevropatologga ko'rsataylik. Hamma narsa Allohdan dadasi. Balki qizimizning tuzalishiga sababchi bo'lib qolar. Otasi, mayli, ko'rsatib ko'raylikchi, balki tuzalib ketar. Otasi cho'ntagidan Feruzaning maktubini chiqarib, onasiga berdi. Onasi maktubni ochib o'qiy boshladi. "Assalomu alaykum, onajonim. Mehribonim, yaxshimisiz?" "Men alhamdulillah yaxshiman. Muolajalarimni olyapman. Mendan xavotir olishingizga hojat yo'q. Bu yerda meni yaxshi parvarish qilishyapti. Hamshiralar tinmay holimdan xabar olishadi. Bu yerda vaqtimni mutolaa bilan o'tkazyapman. Bilmagan narsalarimni kitoblardan o'rganmoqdaman. Siz mendan ranjimang. Iltimos, onajon. Men sizni juda-juda sog'inganman. Biroq meni bu ahvolda ko'rib, yuragingiz o'rtanishini xohlamayman. Qizimning boshida shu kunlar ham bormidi deb kuyinishingizga bardosh bera olmayman. Vaqtni orqaga qaytarib bo'lganda edi. Sizni quchib uzr so'rardim. Hozir harakatsiz oyog'im bilan yotar ekanman. Faqat bir narsani, soatlarcha yig'lashni xohlayman. Tanamga kirayotgan ignalar, og'riqlar, bir-biridan bemaza dorilar menga gunohlarimni eslatadi. Sizni bir bora bo'lsa-da ko'rishni xohlardim. Ammo ko'zingizga qaysi yuz bilan qarashni bilmayman. Siz uchun bomdodimni qoldirmayapman. Siz aytgan baxtli odamning onasi bo'lishingiz uchun. Qizingiz Feruza." Goh derazadagi manzaraga, goh kitobdagi she'rga qarab qo'yardi. She'rdan nihoyatda ta'sirlandiki, ko'zlari yoshlandi. Kundaligidan oldin bu she'rni qalbiga muhrladi. "Tog'lar ila, toshlar ila chaqirayin mavlom seni. Suv tubida mohi ila sahrolarda ohu ila. Devonadek yohu ila chaqirayin mavlom seni. Samo uzra Iso ila, turtog'ida Muso ila, qo'lidagi aso ila chaqirayin mavlom seni. Xasta quling Ayyub ila, ko'zi yoshli Yaqub ila, u Muhammad mahbub ila chaqirayin mavlom seni." Yunus Emro. Ko'zidagi yoshlar tizilib ketdi. "Robbim, meni Ayyub alayhissalomdek darajaga yetkazgin," dedi. Ko'zlarining yoshini artib yana yoza boshladi. "Qalbimda zikring, tilimda shukring. Yetkaz meni jamolingga. Kaftlardan havzi kafsar ichirgin ul Muhammad Mustafoni," deb o'zi ham misralar bitdi. Eshik taqilladi. "Kirsam bo'ladimi?" dedi. Feruza eshik tarafga qaradi. Ne ko'z bilan ko'rsa-ki, Madina edi. "Keling, Madinam," dedi yosh aralash kulib. Madina kirib narsalarni qo'yib Feruza bilan salomlashdi. "Nima qilardingiz ovora bo'lib, shuncha narsa olib kelib," dedi.
ovorisi yo'qda, dedi kulib qo'yib Feruza. Qanaqasiz? Kursda nima gaplar? Alhamdulillah, yaxshiman. Kursimiz ham yaxshi. Qur'on bo'yicha birinchida ketyapmiz, dedi Madina. Mashalloh, muncha yaxshi, ustozchi. Avvalgidek tanbihlar berib turibdimi, dedi Feruza. O'quv markazdan ketganlar. Yana Munavvar xonim kiryaptilar. Iya, nega? Ustalardan shikoyat tushdimi? Ayyo'g'a, o'zlari ishdan bo'shabdilar. Sababini hech kim bilmaydi. Oxirgi paytlar g'alati bo'lib qolgandilar. Juda o'ychan, mayustek ko'rinardilar. Munavvar xonim qaytgani yaxshi bo'libdi. Shifoxonadan chiqqach ko'rgani boraman inshaalloh, dedi Feruza. Feruza, siz nogironlar uyida yashayman demang, iltimos. Ota-onangizni ham istirobga solib qo'yasiz, dedi qo'llari bilan uning qo'llarini ushlab Madina. Feruza boshini egib, ularga og'irligim tushishini istamayman, dedi. Nega og'irligingiz tusharkan? Siz sog'lom qizsiz, oyoqlaringiz shol bo'lgan bo'lsa qalbingiz qotmagan-ku. Qiroatingiz, zakovatingiz bilan qancha odamni iymonga chorlashingiz mumkin. To'g'ri, hozir xastasiz. Lekin bu degani Alloh bergan iqtidoringizni ilm va iymon tarqatishingizda monilik qiladi degani emas-ku. O'zingiz aytardingiz-ku. Chukunlikning boshi ham, oxiri ham shaytondan deb. Depressiyadasiz. Lekin men o'zingizni qo'lga olishingizga ishonaman. Shaytonga mag'lub bo'lmang. Kurashing. Axir siz musulmon qizsiz. Hali hammaga buni isbotlaysiz, deya uning ruhini ko'tardi. Feruza Madinaning so'zlaridan so'ng qarordan qaytdi. Shifoxonadan chiqqach ota-onasining bag'riga. Onasi uning tahorat olishida ko'maklashar, otasi u uchun arava sotib keldi. Kayfiyatini ko'tarish uchun doim qayerga desa shu yerga olib borishardi. Bir kuni bomdodga turgan Feruza onasini bezovta qilgisi kelmay, o'zi tahorat olmoqchi bo'ldi. Qo'llarini, yuzlarini yuvdi. Ammo qancha harakat qilmasin, oyoqlarini yuva olmadi. Egildi, bukildi, tipirchiladi. Biroq foydasiz. Qo'llari bilan tizzalariga mushtlab, unsiz yig'lay boshladi. Na tilida, na qalbida shikoyat qila olar. Faqat oyoqlarini urib yig'lardi. Aravasining g'ildiraklarini kuchi bilan irg'itib, xonasiga kirib ketdi. Birgina iltijosi. Ya Robbim, meni bu g'arib holda boshqalar ko'rmasin, degan so'zi edi. Istig'for aytdi. Devordan tayammum olib, namozini o'qidi. Namozning ichida oyatlarning ta'siridan yig'lardi. O'qib bo'lgach, o'tirgan joyida ko'zlari uyquga ketdi. Tushida qorong'u bir joyga tushib qolganda, atrofni yoritadigan birgina ko'kdagi to'lin oy bor edi. Feruza uni ko'rib, izidan chopar, u yerda esa kimdir juda go'zal Qur'on tilovat qilardi. Ham oyning nurini, o'sha qiroat egasini qidirib yugurardi. Birdan uyg'onib ketdi. Har safar tushida kimdir Qur'on o'qiydi, Feruza esa u insonni qidiradi. Bu safar ham shunday bo'lgandi. Kim u? Deb katta sarlavha qo'ydi. Tushlarimda qiroat qilayotgan, tinmay yig'layotgan kim, Robbim? Kim? Buni o'zing menga bildirgin. Sen barcha narsani bilguvchidirsan. Birdan xayoliga Saidning qiroati keldi. Tushlardagi qiroatga juda o'xshar edi. Har safar Alaq surasini tushlarda o'qiydigan odam bilan Saidning ovozi juda o'xshash edi. Lekin nega? Nega o'qib bo'lgach yig'laydi? Nega ovozini ko'z yoshlarining tomchilarini eshitadi-yu, o'zini ko'ra olmaydi? Aqalli soyasini. Bu nimani anglatadi endi? Nega men o'sha yo'g'on, tiniq va qat'iyatli ovozning ortidan chopaman? Uni yo'qotganimdanmi? Degan savollarni bera boshladi. Keyin har bir narsada hikmat bor deb, onasini chaqirib, o'rniga yotishida ko'maklashishini so'radi. Onasi uni yotqizib, ustiga yopinchig'ini yopdi. Feruza, "Oyi, tushda to'lin oyni ko'rish nimani bildiradi?" dedi. "Bilmadim,
lekin yaxshilik alomati qizim. Agar tushda kimdir Qur'on o'qiganini tinmay ko'rsa-chi? Qur'onni tezroq his qilishing kerakligini bildiradi qizim, dedi onasi. Rostdanmi? Bilmayman qizim, shunchaki aytdim. Bu ham yaxshilik albatta. Men seni so'rib qolishingni, umidsiz bo'lib qolishingni istamaganim uchun aytdim. Qo'lingda imkoniyating bor. Aqling joyida, tiling joyida. Ko'zi ojizlar, zabonsizlar yodlayotgan Qur'onni sen ham yodlay olasan, dedi. Inshaalloh oyijon, yodlab o'rganib, avlodlarimga butun ummatga o'rgataman inshaalloh, dedi ko'zlarida yosh bilan. Onasi ham inshaalloh deb chiroqni o'chirib, xonadan chiqib ketdi. Feruza kunini kitob bilan o'tkazar, payg'ambarlar qissalari, ularga yuborilgan sinovlarni o'qirkan, ichida haqiqiy sinovlar nabiylar va avliyolarga berilgan. Mening sinovim ularning sinovlari yonida nima bo'libdi? Derdi. Qissalarning orasida Ayyub alayhissalomning hayot qissalarini yaxshi ko'rardi. Sinovlari bir-birinikiga o'xshagani uchundir balki. Kundaligini olib, yoza boshladi. Sahar uyg'ondim. O'ldim deb o'yladim. Men bilan malakul mavtning orasida masofa qolmagandek tuyuldi. Jonim juda qattiq og'ridiki, oyoqlarimni sezmadim. Miyam to'xtadi. Mening salomatligim, oyoqlarimning madori qani? Menimcha tush ko'ryapman. Hozir meni uyg'otishadi va hammasi tush bo'lib chiqadi deb o'yladim. Doktor oyoqlarimni yurmaydi dedi. Onamga qaradim. Tush bo'lsin deya qo'limni chimchiladim. Onamning qo'llaridan ushlab, "O'tinaman, tushding, uxlayapsan deng", dedim. Ko'ndim Robbim. Kalomingni qalbimda ko'tarib yuray Allohim. Menga muhlat bergin. Yer yuzida Qur'onni o'zim bilan olay. Vaqti kelganda o'z kalomingni o'zingdan tinglash uchun. Mahbubiy Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytganidek, sizlarning eng yaxshilaringiz Qur'onni o'rgangan va o'rgatganingizdir degan maqomga erishay. Ulug'liging, karaming haqqi. Men Qur'onni yaxshi ko'raman. Qur'onimni qalbimning bahori qilgan. Qullik eta olmagan Feruza. Xonasiga onasi kirib, "Qizim, yaxshi doktor topdik. Seni olib bormoqchimiz", dedi. "Borgim yo'q, oyi. Ignalar, dorilardan yuragim bezib ketdi. Kitoblarim olamida qolay. Yolg'iz qoldiring, iltimos", dedi. "Yaxshi bo'lishing uchun bular muhim, qizim. Faqat tekshiruvga boramiz. Xavotir olma. Ignalar olmaysan", dedi. Feruza onasi uchun rozi bo'ldi. Doktorning qabulga kirishganda ularni gavdali, semiz ko'zoynakli, xushchaqchaq bir odam kutib oldi. Feruzaga qarab qo'lini uzatdi. "Salom. Qalaysan?" dedi o'sha doktor. Feruza uyalib, "Assalomu alaykum", dedi, lekin qo'lini uzatmadi. Uyatdan yuzlari go'zal holatda qizarib ketdi. Doktor uning yuzlaridan erkalab chimchilab qo'ydi. "Umuman olganda, oldinda bir narsa deyish qiyin. Qizingizni yura oladi deb ham ayta olmayman, lekin tinimsiz muolaja va jismoniy mashqlar yordam berishi mumkin. Hamma narsa Allohdan", dedi doktor. "Demak, tuzalib ketishi mumkin-a?" dedi onasi ko'zi yoshlanib. 20% bizdan, 70% harakat o'zingizdan. Tuzalishni istasa, burnini yerga ishqab faqat harakat qiladi. Ular doktorning yonidan qalblarda umid bilan chiqib ketishdi. Feruzaning yangi hayotga umidi orta boshladi. Har kuni onasi ikkisi sport bilan shug'ullanar, jismoniy mashqlar qilardi. Onasi qizining bu harakatlarini yanada rag'batlantirib, Qur'on-i Karimni yodlattiradigan muallimaning yoniga doim o'zi olib borardi. 3 oy o'tdi. "Qur'onning qanchasini yod olding?" deb so'radi Feruzadan onasi. "Ozgina qoldi. Yodlab bo'lishimga ozgina." Necha pora yodlaganini lekin aytmasdi. Bir kuni ota-onasining yoniga chiqib, "Oyi, dada, men Qur'onni yodlab bo'ldim", dedi va yig'lab yubordi. Ota-onasi uni bag'riga bosib, Allohga hamdlar aytar, o'zlarida yo'q xursand edilar. Qiyomat kunida Qur'oni bilan shafoat qiladigan, jannatlarda ularning boshlariga toj kiydiradigan qizlari bor edi. Otasi, "Qizalog'im, ayt, nima istaysan?"
xohlaganingni olib beraman. Mening qoriya qizim, dedi sevinchli. Feruza, men kutgan asosiy sovg'amni oldim. Ustozim meni Qur'on kursiga ishga taklif qildilar, dedi. Onasi, yaxshi-ku, lekin qanday ishlaysan? Tuzalganing yo'q-ku. Qanday qilib dars berasan? Dedi. Feruza jilmayib, aravasidan sekin turdi va ohista bir ikki qadam tashlab yana o'tirib oldi. Ota-onasi Allohu akbar deya qo'llarini duoga ochdilar. Onasi qachondan beri seza boshlading, dedi. Allohning marhamati ila sog'ayotganimni sezyapman, oyi. Yana 3-4 oy mashq qilsam, inshaalloh yurib ketaman, dedi. Tillar shukr va hamdlarga, ko'ngil ixlos va umidga to'lib toshdi. Feruza bu darajaga yetib kelguncha bir on bo'lsin umidini so'ndirmadi. Qur'onini yodlash bilan birga tafsir bilan ham shug'ullandi. Qur'on unga kuch ham berdi, umidini ham kuchaytirdi. Men zehnim va qalbimni Qur'on to'ldirsin. Qalbimdagi Qur'on umidsiz musulmonlarga umidning yo'lini ko'rsatayin. Oyoqlarim ishlamasa-da, ilm olishim va o'rgata olishimni isbotlashim kerak, deb oldiga maqsad qo'ydi. Buyuk Allohning ismi ila buni uddaladi. 5 oydan so'ng Feruza sog'lig'iga qovushdi. Bir paytlar o'zi ta'lim olgan Qur'on markazida Qur'on o'qituvchisi bo'lib ishlay boshladi. Ayol qizlarga Qur'on va tafsirdan dars berardi. Ular ham uni yaxshi ko'rar, hurmat qilishardi. Uni yaxshi ko'rmay, hurmat qilmay bo'larmidi? Xulqi Qur'on, qalbi Qur'on bir qiz. Bir boqishda mehr muhabbatni uyg'otadigan, yer yuzida Qur'onni ko'tarib yuruvchi. Bir zamonlar nogiron, shol deya tashlab ketilib, hayotning zarbalariga duch kelgan bir qiz. Qaddini bukmay, Robbi tomon ildamlagan, Allohga qaytgan Afifa. Darsni doim bismillahdan boshlab, shukrulloh deya yakunlardi. Yoshi katta ayollarning unga nisbatan ustoz deya chaqirishlardan uyalar, yuzlari qizarardi. O'quvchilarning ichida bir ayol Feruzani boshqacha yaxshi ko'rar, muhabbat ko'rsatar edi. Bir kuni o'sha ayol Feruzaning yoniga keldi. Feruza boshini ko'tarib salomlashdi. Salomalikdan so'ng ayol, "Qizim, menga boshqatdan Sharh surasining tafsirini tushuntirib bering. Kecha darsda yaxshi tushuna olmadim." Feruza qo'lidagi soatga qarab qo'ydi va suraning tafsirini tushuntira boshladi. Bu sura qisqa, ammo ma'nolariga juda boy edi. Shuning uchun ma'nolarni tushuntirishga ko'p vaqt ketdi. Asr vaqtidan o'tib, shom kirar vaqti edi. Feruza narsalarini yig'ishtirib, u ayol bilan o'quv markazdan chiqdi. Haliga ayol uning qo'llaridan ushlab olgan edi. Bir mashina kelganda, u ayol mashinaga Feruzani ham taklif qildi. Feruza rozi bo'lmadi. Begona mashinaga o'tirishga tortinar edi. Ayol, "Qiz bola boshingiz bilan shom payti yolg'iz yurmaysiz-ku. Keyin men ham uyga yetib olguningizcha sizni o'ylayveraman. Namoz ham qazo bo'lmasin, yuring," deb qo'yarga qo'ymay mashinaga o'tqizdi. Ketishdi. "O'g'lim, boshlig'ing bilan gaplashdingmi?" dedi ayol ruldagi yigitga. Yigit chuqur nafas olib, "Yo'q, gaplasha olmadim. Meni ishdan bo'shatgisi yo'q. Sizdek malakali arab tili o'qituvchisini qayerdan topaman?" deb haligacha arizamni qabul qilmadi. "Tezroq hal bo'lganida men ham bemalol bo'lardim," deb javob qaytardi. Feruza bu ovozni eshitishi bilan Said yodiga tushdi. Qo'llari qo'rquvdan titrar. Shunchalik ham o'xshash ovoz bo'ladimi? Olgan nafasi ham bir xil, deb o'ylar edi. Ayol Feruzaning titrayotgan qo'llarini ushladi. "Sovqatdingizmi, qizim?" deb jilmaydi. Feruza ming bir xijolat bilan, "Yo'q, unday emas," deya oldi. Yigit onasiga, "Masjidga kirib shomni o'qib olay, sizlar kutib turinglar," deb mashinasini masjidning yonida to'xtatib, o'zi kirib ketdi. Ayol Feruzaning qo'llarini ushlagancha kulib, termulib o'tirar. "Sizdek qizim bo'lishini juda xohlardim. Tarbiya bergan ota-onangizga mingdan ming rahmat. Alloh rozi bo'lsin," deb minnatdorchilik bildirar. Feruza uyalgandan boshini ko'tarmay javob qaytarardi. "Bergan ilmim manfaat keltirgan bo'lsa xursandman. Haqqimga duo qilsangiz, shuning o'zi kifoya. Maqtaganingiz chalik emasman," deb kulib qo'ydi. Ayol Feruzani quchoqlab,
Go'zalim o'zimni, deb boshini silab qo'ydi. Feruza uyalar, o'zini hech qachon mukammal deb hisoblamas, kamtarlik qilardi. Masjid tomon qaradi. Kelishgan, keng yelkali, uzun bo'yli soqolli yigit masjiddan chiqib, ularning mashinasi tomon kela boshladi. Feruza uni qayerdadir ko'rgandek edi. Juda tanish tuyuldi bu yigit unga. Yaqinlashgach, tanidi. Bu Said edi. Qo'llar hayajon va qo'rquvdan kuchliroq qadray boshladi. Said esa mashinaga o'tirdi. Uyga yetib kelishganida mashinadan tushar ekan Feruzaga qo'shilib Saidning onasi ham tushdi. Feruzani quchoqlab xayrlashdi. Yaxshi qoling Feruzam. Ko'rishguncha uydagilarga salom ayting, dedi. Said ularni eshitib turardi. Feruzaning ortidan qarab qoldi. Uni yana ko'rganidan, sog'lom ekanidan bag'oyatda mamnun edi. Duolarini qabul etgani uchun Allohga hamdlar aytardi. Onasi mashinaga o'tirgach so'radi. Ona, bu qiz kim? Dedi hayajonini yashirib. Qur'on tafsiridan meni ustozim bo'ladi. Juda tarbiyali, ibodatli qiz. Rosa yaxshi ko'raman uni. Muloyim, biram yaxshi. Kelining bo'lsa shunday bo'lsa-da, deb javob berdi. Ma'qullagandek kulib qo'ydi Said. Onasi ilk bor o'g'lining kulganini ko'rdi. Albatta, Feruzani o'zim kelin qilaman deb qo'ydi ichida. Saidning onasi Feruzalarnikiga sovchilikka bordi. Oilalar bir-biriga to'g'ri kelgan edi. Unashtiruvni ham, to'yni ham cho'zib o'tirishmadi. Said ilk bor Feruza bilan yuzma-yuz suhbatlashish uchun onasi bilan Feruzaning uyiga bordi. Xona hozirlangan edi. Said xonaga kirdi. Nimalar deyishini o'ylab o'tirardi. Ko'zlari mehmonxonaning to'rida turgan kitob to'la javonga tushdi. Feruza kelmasdan oldin kitoblariga qaradi. Bu yerdagi ba'zi kitoblar Saidda yo'q edi. Asta jilmaydi. Juftim mendan-da taqvoliroq, mendan-da ilmliroq ekan-da deb suyundi. Birdan eshik ochildi. Feruza boshini egib xonaga kirib keldi. Saidning ro'parasidagi stolga o'tirdi. Assalomu alaykum dedi Feruza pastroq ovozda. Said va alaykum assalom dedi. Feruzaning qo'llari hamon qaldirardi. Bu holatda Said va Feruza bir-biriga kulib qaradi. Bo'ldi endi, qo'rqavermang. Sizni urishayotganim yo'q-ku. Shunday qilaversangiz, yaxshi odam ekanimga ishonmay qolaman. Feruza esa qo'llarini tushirib oldi. Gapni nimadan boshlashni bilmas edilar. Feruza Said deyishi bilan Saidning yuragi tez urib ketdi va "Labbay, qulog'im sizda", dedi. Feruza hayajonlanib qoldi. "Hech narsa", dedi kulib. "Sizni ilk ko'rgan kunimdanoq ayolim bo'lishingizni sezganman. Alloh bildirib qo'ygandi. Sizdan bir narsani so'rasam maylimi?" "Mayli", dedi boshini ko'tarmay Feruza. "Men bilan jannatlarga yetishmoq uchun yashashni istaysizmi?" Feruzaning ko'zlari yoshlandi. Saidning ko'ziga birinchi bor tik qarab, "Istayman. Siz ham dunyoga aldanib qolganimni ko'rsangiz, o'lim haq. Bir kun o'lasan. Allohga qayt", deya eslatib turasizmi? "Umrim yetganicha yoningizda iymonimni qutqaraman. Umrimizning so'ngiga qadar bir-birimizga Allohni eslatamiz", dedi Said. Ikki juftlikning turmushi islomni ravnaqi hamda islom ummatining bo'lajak yetakchilarini voyaga yetkazish, bir-birlarini Alloh rizosi uchun sevish asnosida qurildi. Ular baxtiyor edilar. Tahajjudda qoyim, Qur'on qiroati va tadabburda doimiy edilar. To'ng'ich farzandlari o'g'il bo'ldi. Ismini Muhammad qo'ydilar. Uni hamma yaxshi ko'rar, avayrab asrardilar. Muhammad 2 yoshga kirgach vafot etdi. Bu hammaning mag'zulligiga sabab bo'lgan edi. Gul misoli ochildi-yu, shu on so'ldi. Feruza matonatli edi. O'zini musibatda yo'qotib qo'ymadi. Go'zal sabr qila oldi. Said bilan birga musibatda dastak bo'lishdi. Isyon emas, juda buyuk sabr ko'rsatishdi. "Hammamiz Allohnikimiz va unga qaytamiz", dedilar.
Alloh o'zi bergan omonatini qaytarib oldi deyishdi. Qur'on va zikr bilan chalg'ishar, Allohdan solih-soliha farzandlar so'rashardi. Oradan bir yil o'tib, qiz farzandli bo'lishdi. Unga Fotima deya ism qo'ydilar. Fotima dardlariga malham, hayotlariga quvonch olib keldi. Fotimadan so'ng bir o'g'il ko'rdilar. Ismini Umar qo'ydilar. Umar ibn Xattob va Umar ibn Abdulazizlardek bo'lib yetishishini umid qildilar. Oila baxtiyor edi. Fotima endi birinchi sinfga chiqqan paytda Feruza qattiq betob bo'lib qolgan edi. Umarni yoniga o'tirg'izib, Qur'on o'qitar. Jajji Umar endigini harf tanishni bilsa-da, onasi uchun qiroat qilib berar. Feruza esa uni eshitib, yotib qalbi orom olardi. Umar Qur'on o'qirgan, Feruza uni tinglab uxlar. Uxlaganda yanada go'zallashib ketardi. Kundan kun Feruzaning dardi og'irlashardi. Doktorlar uzog'i 1-2 hafta umri qolganini aytishdi. Feruza shu kunlarni Umarga nasihat qilish, uni yupatish bilan o'tkazar edi. Xonadon ahliga bir og'ir musibat yetib keldi. U vafot etdi. Qaynona va qaynotasi qizlardek bo'lib qolgan kelinlaridan Said vafoli, mehribon va soliha ayolidan. Endigina maktabga chiqqan Fotima va har safar bog'chadan kelganida gul keltirib, "Oyjonim, bu gullar sizga" deb onasiga gul hadya qiladigan Umar onalardan ayrilgan edilar. Hamma chuqur istirobga cho'mdi. Marhumaning qilgan yaxshiliklarini bir-biriga aytib yig'lab o'tirardilar. Peshindan so'ng janoza namozi o'qildi. Uni so'nggi manzilga kuzatib, o'zlari birin-ketin qabristonni tark etdilar. Yaqin qarindoshlar hamdardlik uchun qolishdi. Mehribon buvi nabiralarini oldida olib o'tirmoqchi bo'ldi. Kichik nabirasi Umar yo'q edi. Yig'i ovozini yana yig'i ovozi tutdi. Said ko'zlarida yosh bilan Fotimadan so'radi. "Qizim, ukang qayerda?" Fotima mayus holda, "Onamning yoniga ketgan." Said xavotir olib, "Nega ukangni yolg'iz qoldirding? Shu yerda olib qolsang bo'lmasmidi? Men ham bormoqchi edim. Onam bilan yolg'iz uchrashmoqchiman. Siz otamning yonida qoling," dedi. Said tezlik bilan qabriston tomon yo'l oldi. Onasining qabrida qo'rqib yig'lab o'tirgandi. Onasining qabrida qo'rqib yig'lab o'tirgandir deb qadamini tezlashtirdi. Nihoyat qabristonga yetib keldi. Ko'zlari jovdirab Umarni qidirardi. Yig'i ovozi kelmadimi deya atrofga qarardi. O'g'lining ovozi yig'i bilan emas, Qur'on qiroati bilan eshitildi. Mashalloh. Buncha chiroyli o'qimasa o'g'lim. Ha, bunday o'qishni unga onasi o'rgatgan. Go'daklik chog'larida onasi unga shunday qiroat qilib berardi. Xuddi onasiga o'xshab o'qiyapti, deb shivirlab gapirdi o'ziga o'zi. Umarning yaqiniga kelib, "O'g'lim, o'g'lim," deya oldi xolos. Umar ko'rsatkich barmog'ini burniga qo'yib, jim ishorasini qildi. Atrofni jim-jitlik qopladi. Said qarasa o'g'lining qo'llari duoga ochildi. Said ham unga qo'shildi. O'g'li duosini tugatib bo'lgach, qo'llarini yuziga artdi. Otasiga ma'noli qarash bilan boqib, izohlashga gap boshladi. "Dadajon, oyim oxir betob paytlari uxlardilar. Juda ko'p uxlardilar. Shunday go'zal bo'lib ketar edilarki, uyg'otkim kelmasdi. Shunda men yonlarida o'tirib, to uyg'onmagunlaricha Qur'on o'qib berardim. Ular uyg'ongach peshonamdan o'pib, juda mazza qilib uxlab, yengil bo'lib turganlarini aytardilar. Bugun ham ular uxlaydilar.
yine yam gözelleşip uxlaydılar. Qaytib, uyg'onmas bo'lib uxlaydılar. O'zini yig'idan to'xtata olmagan ota, uyg'onmasligini bilsang nega uyg'onishi uchun tilovat qilding? Umar esa xotirjam tarzda, dadajon, ular uyg'onadilar. Faqat uyg'onganlarida ikki farishta huzurida ko'zlarini ochadilar. Onamning o'zlari bir farishtalar. Qur'on esa yuzlariga yanada nur qo'shadi. Bugun ham onam massa qilib uxlasinlar. Uyg'onganlarda tetik bo'lib uyg'onadilar. Agar tetik bo'lmasalar, farishtaning savollariga qanday javob beradilar axir? Mayli oyijonim. Mening farishtagina. Men har kuni sizga atab uyimizda Qur'on o'qiyman. Keyin Alloh sizga ovqat beradi-ya? Qo'rqmang oyijonim. Men sizni och qolmasligingiz uchun har kuni o'qiyman. Ota esa o'g'lini bag'riga bosib, qattiq quchoqladi. Ko'ryapsanmi onasi? Doim farzandlarimizni katta olim bo'lganini, qori bo'lganini ko'rishni orzu qilarding. Orzularing amalga oshibdi. O'g'limizning qalbi Qur'onga bog'lanibdi. Qabring nurga to'lsin, qalbim ardog'i. Sen meni sevganingchalik seni sevganimda edi. O'g'limdan oldin qabring ustida tilovatni men qilgan bo'lardim. Sendan ayrilganimga kuyibman. Firoqsiz sevgi jannatda bo'lishini unutibman. Alloh sening joyingni jannat bog'lardan bir bog' qilsin. Amin. Said ham Firuzaning qabri ustida tilovat qilib duo qildi. Ko'z yoshlari yuzlardan soqollariga, soqolidan Firuzaning tuprog'i ustiga tushardi. Uylariga qaytdilar. Said bolalarni uxlashdan oldin Firuzaning haqqiga duo qildirib yotqizdi. Ular uxlagach, Firuzaning xonasiga kirdi. Xonadan uning muattar bo'yi ketmagan hidi bo'lardi. Yana xo'ng-xo'ng yig'ladi. Kitoblarni ochib hidladi. Hammasi Firuzani eslatib turardi. Ko'zi Firuzaning o'sha kundaligiga tushdi. Olib, hidlab-hidlab bag'riga bosdi. Azizam, qadrligim, jannati juftam degan so'z chiqdi. Kundalikning oxirgi sahifasini ochdi. Ko'z yoshlari sahifalarini xo'l qilib yubordi. Unga quyidagi so'zlar bitilgan edi. Saidim, agar bu so'zlarni o'qiyotgan bo'lsangiz, men dunyo safarini tugatib, oxirat safariga ko'chgan bo'laman. Muhabbatimiz endi jannatlarga qoldi. O'limimdan so'ng Fatima va Umar sizga omonat. Ularni olim va qori qiling. Ularga onalari yo'qligini bildirmang. Uylaning. Yolg'izlik Allohning sifatidir. Mendan-da go'zal, mendan-da aqlli, soliha ayolga uylaning. Bolalarimni sizlarga, sizlarni esa Allohga omonat qildim. Ayolingiz farzandlarimni ursa, meni qo'lim bilan ursin. Bu sizga mening iltimosim va vasiyatim. Sizni sevuvchi va inshaalloh jannatga ham qo'llaringizdan tutib kiruvchi rafiqangiz. Menga bu voqeani bir necha yil ilgari opam so'zlab bergan edilar. Juda qattiq ta'sirlangan edim. Ularning hayotini badiylashtirib, to'ldirib e'tiboringizga havola qilmoqlik uchun shu hikoyani yozishga kirishdim. Bu yo'lda yaqindan yordam bergan barcha dindoshlarimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Manfaat topgan bo'lsangiz, Allohning bir marhamati, kamchiligi bo'lsa uzr so'rayman. O'tganlarning oxirati obod bo'lsin. Hamd olamlarni yaratgan Allohgadir. Alloh yeru osmonni, oyu quyoshni, tun bilan kunni, erkak-u ayolni bir-biriga juft qilib yaratdi. Tafakkur va shukr qilishlari uchun insonlarga aql in'om etdi.
o'zining muhabbati uchun sevadigan qalb berdi. Odam ato uchun momo havoni yaratdi va ulardan insonlarni tarqatdi. Har bir narsaning o'z jufti bor. Hayvonlarning, qushlarning va albatta insonlarning ham. Juft yiqilsang qo'lingdan tutadigan, unutsang eslatadigan, dardinga darmon bo'ladigan, qayg'uda ham, quvonchda ham sening yoningda turadigan yo'ldoshingdir. Juft bu bizning bir yarmimizdir. Uni Alloh rizosi uchun sevish, ardoqlash, vafo ko'rsatish bizning insoniylik burchimizdir. Tabiatga, jonzotlarga rasm solgan inson bu dunyoda hamma narsa o'zaro juft ekanini ko'radi. Alloh hammamizga o'z jannati tomon yetaklaydigan juft nasib etsin. Oradan bir yil o'tdi. Fasillar almashar, biroq qalbdagi istirob qorlari erimagan. Ko'ngillar avvalgi bahorni kutib yashardi. Feruza bu yorug' dunyoni tark etganiga ancha fursat bo'lgandi. U vafot topgani bilan hayot to'xtab, umidlar so'larmidi? U vafot etdi. Ammo qalblar, xayollar uni unutmadi, unuta olmadi. Doim tahajjud vaqti uyg'onadigan, bomdoddan so'ng Qur'on qiroati ila xushnud etadigan Feruza yo'q. Juftini xursand qiladigan, ezgu amallarga rag'batlantiradigan, qo'ng'iroq qilib jamoat bilan namoz o'qishini eslatadigan rafiqasi yo'q. Hayot to'xtagan joydan davom etar. Ammo ular uchun qadrli bo'lgan Feruza yetishmasdi. Har kuni kechqurun Umar uyqusida "Oyi, oyijon" deb alaqsirar. Fatima sochlarini tarab urib qo'yadigan onalarni qumsardilar. Feruza farzandlariga o'zidan Qur'onga ulug' muhabbatini tashlab ketgan edi. Endigina Qur'on o'qishni o'rgangan Fatima yoniga Umarni olib Qur'on o'qir. O'qib bo'lgach, onalari haqlariga duo qilishar edi. Ba'zida ovqat yeyishni unutsalar ham, tilovat va duoni qoldirmasdilar. Har kungidek Qur'on o'qib, duo qilishar ekan. Umarcha qo'llarini duoga ochib, "Allohim, iltimos, bir kecha onamni tushimda ko'ray. U go'zal chehralarga bir qarab to'yib olay. Ularni juda qattiq sog'indim. Juda-juda sog'indim. Onamni menga bir marta ko'rsat. Quchoqlab, hidlarini yana tutay. Amin." Xonaga kirmoqchi bo'lgan Said bu duolarni eshitarkan bardosh bera olmas. Ko'zlaridagi du-du yoshlar sekin oqa boshlardi. Yoshlarini berkitib, o'g'lining oldiga kirdi. Ularning yuz ko'zidan o'pib qo'ydi. Bugungi voqeadan Said juda ta'sirlangan edi. U ham Feruzani sog'ingan, qo'msayotgan edi. Kiyinib qabristonga ketdi. Yo'lda Umarning duolarini xayoldan ketkiza olmas edi. Qabristonga kelgach tilovat qilib duo qildi. Feruzaning tuprog'ini qo'llari bilan silab, ko'z yoshlarini tuta olmasdi. Onasi: "Men keldim. Eshitibsanmi? Ustingdagi tuprog'ing ham o'zingga o'xshaydi. Mayin va huzurbaxsh. Men sendan roziman. Alloh rozi bo'lsin sendan. Sen farzandlarimizga juda go'zal tarbiya beribsanki, murg'ak bo'lishlariga qaramay, mendan ko'ra sabrlilar. Qur'onni xuddi sendek sevadilar. Bu muhabbat oldida men ham o'zimdan uyalib qolaman ba'zan. Bilsang, Umar har kuni sen uchun Qur'on o'qiydi. Fatima esa ro'molini o'rab, besh vaqt namozni qazo qilmay duo qiladi. O'qib bo'lgach yonimga kelib, "Onamga o'xshadimmi?" deb kulib qaraydi. Har kuni tongda bomdod namoziga uyg'otar eding. Vafotingdan so'ng sal qolsa bomdodlarni qazo qilib qo'yay dedim. Yo'qligingni menga bomdodlar eslatadi. Sensiz qiynalyapman.
avvallari sen bilan suhbatlashib yengil tortardim. Menga ovozing shifo bo'lardi. Men o'sha ovozingni sog'indim. Qur'ondan dars tayyorlaganimizda urushmasam ham qaltiradigan qo'llaringni, jahl qilganimda go'zal sukutingni, g'amga botganimda aytib beradigan latifalaringni sog'indim. Seni butun borlig'im, qalbim bilan sog'indim. Esingdami? Sen sevgan kitobimda bir jumla bor edi. Men sendek ayolni endi topolmayman deb qo'rqaman. Men ham qo'rqaman, azizam. Qo'rqaman. Senga o'xshaganini topolarmikanman? Iymon etagidan mahkam tutgan, menga Allohni eslatadigan ayol yana uchramasligidan qo'rqaman. Said yig'i aralash jilmayib. Seni ham charchatdimmi? Said qabristondan uzoqlashar ekan, ayoli uni jannatlarda kutayotganini bilardi. Sabr va duo etar, farzandlarga ko'proq vaqt ajratishga harakat qilardi. Bolalarga ko'ngli yarim ekanligini bildirmas edilar. Har kuni tongdan bobo va buvilari, dadasi ularni o'pib, erkalab, ularni ranjitmaslikka, ko'ngillarini olishga, quvonch hadiya ichishga bel bog'lar edilar. Baribir onaning o'rni bo'lakcha. Biroq yetimlarni o'z farzandidek ko'radigan, zulm qilmaydigan ona bo'lsa boshqa gap. Afsuski, hozir bunday yaxshi o'g'il onalar barmoq bilan sanarlidi. Saidni ham shu savollar qiynardi. Agar uylansam, u ayol bolalarimga zulm o'tkazmasmikan? Bolalarim o'g'il onani qanday qabul qilarkan? Hozirgi zamonda qarindoshlar bir-biriga yoqmaydi-ku. Mening malaklarimning holi nima bo'ladi? Uylanmasam, Allohning oldida qanday javob beraman? Feruzaning vasiyatiga zid ish qilgan bo'lmaymanmi? Degan o'ylar bilan ich etini yerdi Said. Uyiga bordi. Ota-onasi uni kutib o'tirishgan ekan. Saidning onasi: "O'g'lim, gaplashib olamizmi? Maslahatli ish bor edi." Said mashinaning kaltini stolga qo'yib, onasining yoniga o'tirdi. Onasi: "Bir yildan oshiq vaqt o'tdi. Endi uylansang ham bo'ladi. Biz ham qarib qoldik. Bugun bormas, ertaga Alloh biluvchi. Yo'q bo'lishimiz mumkin. Ko'zimiz ochiqligida senga, nabiralarimizga g'amxo'rlik qiladigan birorta ayolga uylantirib qo'ysak" degandik. Keyin biz ham xotirjam omonatimizni haqqa topshirar edik-da. Said barmoqlarini stolga og'zida urib, "Keliningizni ham vasiyati shu ona. Ammo bolalarimni o'z bolasidek ko'radigan, zulm qilmaydigan ayol qidiryapman. Bilasiz, erkak kishi ko'chaning odami. Har doim ham Umar bilan Fatimaning yonida bo'la olmayman. Ishim bor, sizlarga ishonganim uchun ko'nglim tinch. Hozir uylanishim jiddiy masala. Allohni taniydigan, yetimlarning haqqidan qo'rqadigan ayol izlayapman. Faqatgina bolalarim uchun shunday qilishga majburman. Xato qilib qo'yishdan qo'rqayapman. Hozir aka-uka bir-biriga yoqmaydigan, meni bolalarimga o'z onasidek qaraydigan ayol topa olaman deb o'ylayapmanmi? Yo'q. Men aynan shundan qo'rqayapman" dedi. Onasi: "Bu gaping ham to'g'ri. Juda jiddiy masala. Hamma o'g'il onalar ham yaxshi bo'lavermaydi, to'g'ri. Shularni o'ylasam, meni ham yuragim og'riydi. Onasi bo'lganda bunday qiynalib yurmasdik. Joyi jannatda bo'lsin" deya yig'lab yubordi. Otasi: "Modomiki shunda yuraverar ekansiz, ertaga bolalar katta bo'lganda bundan-da og'irroq qiynalasiz. Kichiklarida yo'q, uylanmasang, keyin ularni ham ko'nikishi qiyin bo'ladi. Oqibatda zulm degan narsa yuziga keladi. Kech bo'lmay, harakatingni qil" dedi Saidga qarab. Said: "Inshaalloh qilaman" deya xonasiga kirib ketdi. O'ylay boshladi. Uylandim ham deylik, u ayoldan Feruzadagi xislatlarni qidirsam nima bo'ladi? Yoki tunda adashib uning yonida Feruzaning ismini chaqirsamchi? Alamini bolalardan olsa nima qilaman? Dedi ichida. Namozini o'qib, Feruzaning kundaligini olib ochdi va
o'qishni boshladi. Xuddi kundalik Feruza bo'lib gapirayotgandek edi. Said Feruzaning kundaligini yana o'qiy boshladi. Birinchi bor uchrashgandagi hayajonini o'qib, kulib, so'ng yig'lab yubordi. Onam, mehmonxonada kuyov bola kutib turibdi. Tezroq kir, dedilar. Hayajon va qo'rquvdan yuragim yorilib ketay dedi. Xayolimga har xil narsalar kela boshladi. Mehmonxonaning eshigini ochmasdan oldim men. Mening sevganim bor. Uzr, sizga turmushga chiqolmayman desamchi? Yo'q, yo'q. Yuzim fosh bo'lib qoladi. Yolg'on gapirishni bilmayman-ku. Uddalay olmayman. Bekorga qovun tushirib qo'yganim qoladi. Sekin eshikni ochdim. Yuzlarga ham qaramay, stolga tez o'tirib, shoshilib salom berdim. Sotqin qo'llarim yana qaltiradi. Undan qo'rqmasligimni bilsin. Yonida buqorim, hurmatim bo'lsin degandim. Ammo o'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deganlaridek, yana qo'lim qaltiradi. O'zi qo'rqinchli odam emas. Bilmayman. Quloqlarim uning ovozini eshitishi bilan qo'llarim qaltiraydi. O'tirdim. Salom berdim. Nima bo'lsa bo'lsin deb, birinchi men uning ismini aytdim. U labbay deb meni shoshirib qo'ydi. Undan bunday ochiq muomalani kutmagan edim. U menga men bilan jannatlarga yetishmoq uchun yashashni istaysizmi deganida, u men kutgan, duolarimda so'ragan inson ekanini bildim. Menga puch va'dalar berib umidvor qilmadi. Ikki dunyodagi istagim jannatni va'da qildi. Yo Rabbim, meni shunga munosib ko'rdingmi? Men mukofotingga munosibmidim? Senga ulug'liging adadicha hamd va sanolar bo'lsin. Men uni sening rizoying uchun sevdim. Jannatingda ikkimizga joy bergin, Allohim. Amin. Said keyingi varoqni ochib o'qidi. Yoshlar yana tinmay oqardi. Nikohimiz o'qildi. Alhamdulillah. Kutganimdan ziyoda ekan mening juftim. Meni asrab avaylaydi. Oshxonadagi yumushlarimga ham qarashadi. Tasavvur qilganimdan deb baxtliman, Allohim. Senga hamdlar aytib tolmasam deyman. Qaynonam va qaynotam xuddi otam va onamdek, qizlaridek ko'radilar meni. Hurmat qilishadi. Erim men gapirsam, go'yoki ulamoni tinglagandek tinglaydi. Mehr bilan qarashlardan ba'zida uyalib ketaman. Senga hamdlar aytaman, Allohim. O'g'illik bo'ldik va nihoyat biz oylar sanab kutgan kunlar keldi. Muhammad dunyoga keldi. Uni hammamiz juda yaxshi ko'ramiz. Kelajakda qori bo'lib yetishtiraman inshaalloh. Jannatda men va otasining boshiga sharaf tojini taqadi inshaalloh. Mening eng katta orzuim bu farzandlarimning olam qori bo'lishini ko'rishdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga haqiqiy ummat bo'lishlari Qur'on bilan men g'aribni shafoat qilishsa, men islom oldidagi o'z burchimni bajargan bo'laman. Alloh amr etdi. Qalb itoat etdi. Bashariyatga yuborilgan Habibimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni ham bu dunyodan o'lim ayirgan kabi bizning ham hayotimiz mozorda tamom bo'lgan. Biz Allohnikimiz va albatta unga qaytamiz. Bismillahirrahmanirrahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Firoq har bir oshiqning sinovidir. Mening sinovim ham o'g'lim Muhammad ekan. Alloh rahmat aylasin bolajonim.
Cennetlerde bizni kutib olgin toychog'im. Men bu dunyoda barcha narsaga Mavlonning marhamati ila sabr etdim. Farzand dog'i naqadar og'riqli alam ekanki. Men Saidning ko'z yoshlarga sabab bo'lgan o'sha alamni ko'rdim. Shunga qaramay u menga dalda berdi. U ikkimizni jannatning eshigi yonida kutib turibdi, deb ko'zlarimning yoshini artdi. Allohim, sabrimizga yarasha mukofotlantirgin. Said bu so'zlarni o'qirkan, ko'zlardan sizib oqayotgan yoshlarni artib, kundalikni yopdi. Men sensizlikka qanday chiday? Ya Alloh, o'zing sabr ber, deb yana bolalardan xabar olgani chiqdi. Fatima o'z xonasida uxlar, Umar esa hali hamon uxlamagandi. Said uning xonasiga kirib, "O'g'lim, nega uxlamading?" dedi. Umar osmondagi oyga ishora qilib, "Oyimni bu safar ham tushimda ko'rmaslikdan qo'rqaman. Shuning uchun uxlamadim." Said uning sochlarini silab, "Birga duo qilib uxlaymiz, xo'p? Keyin albatta tushimizga kiradi." Umarning ko'zlari uyquga ketdi. Said esa uning sochlarini hidlab yotar, uyqusi kelmasdi. Umar unga Feruzani eslatardi. Said derazadan ko'rinib turgan hilol oyga termolar ekan, ko'zlari asta uyquga ketdi. Tushida sharsharalar, oqib turgan go'zal suvlar, u go'zal bog'da edi. Gullarning iforini nafaslarda seza boshladi. Oppoq va uzun ko'ylak va oppoq ro'molda Feruza unga go'zal tabassum qilib turardi. Bomdod bo'ldi Said. Turing, g'aflatda qolmang. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizni bomdod namoziga imomlik qilishga chaqirmoqdalar. Said cho'chib uyg'ondi. Bomdodga azon aytilayotgan edi. Allohu akbar, Allohu akbar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. Ko'zlari yoshlardan hech to'xtamasdi. O'ziga kelib o'rniga qaradi. Yonida Umar yo'q. O'rnidan turib Umarni qidira boshladi. Umar, Umar, qayerdasan? Ko'zlari joynamozning ustida yig'lab duo qilib o'tirgan Umarga tushdi. Yoniga sekin bordi. Umar otasiga o'girilib, "Tushimda onamni ko'rdim. Ular naqadar go'zal bo'lib ketibdilar," dedi Said uni bag'riga bosib. Bomdodga tahorat olib bomdod o'qidilar. Bomdoddan so'ng zikr qilib, nonushtaga o'tirdilar. Umar otasidan ko'rgan tushlarini hech kimga aytmaslikni iltimos qildi. Said hamon ikki o't orasida sarson edi. Farzandlari uchun uylanishi, yangi hayot boshlashi kerak edi. Ammo u juda qo'rqardi. Bolalarning zulm ko'rishidan, ularning ishonchini yo'qotishidan va Feruzaning vasiyatini bajara olmasligidan qo'rqar edi. Qanday bajarsin? Qanday qilib bajara olsin? Yuragining bir qismida Feruza hali ham yashayapti-ku. Uni o'ylab turib, boshqasi bilan qanday yashay olsin? Lekin birgina unuta olmaganligi sabab farzandlarining istiqbolidan yuz o'girmaydi-ku. Feruzaning eng katta orzusi bu bolalarni olim va qori qilib yetishtirish emasmidi? Said yolg'iz o'zi ularni qanday qori qilsin? Bu xayollar uni gangitib yubordi. Telefonni olib, do'sti Qosimga qo'ng'iroq qilib, u bilan bir masalada suhbatlashib olmoqchiligini aytdi. Bir joyda o'tirib uchrashdilar. Said o'zini qiynayotgan bor narsalarni unga aytdi. "Qozim, shunaqa gaplar degin, lekin men ham ota-onangning gaplariga qo'shilaman. Bolalaring yoshligida uylansak ham ularga oson bo'ladi. Tez ko'nikishadi. Agar vaqtni boy bersang, jabriga o'zing va bolalaring qolasan. Hozir uylansang, o'zingga ham yaxshi, ota-onangga ham qarilik g'ashtini surishadi. Bolalaringga esa qaraydigan odam bo'ladi."
Said. To'g'ri-ku ya. Lekin yetimlarning haqqidan qo'rqadigan ayol bo'lsa yaxshi edi. Zulm qilmasin deyman. Bunday ayollar hozir kamda axir. Keyin qancha harakat qilmay Feruzani unuta olmayapman. Unga o'xshashini topolmayapman. U yuragimda o'z izini o'yib yozgandek. Bir yil bo'ldi uni yo'qotganimga. Ammo hali ham ko'nika olmadim. U o'xshashi yo'q ayol edi. Hech kimga o'xshamas edi. Ko'zim chuqur nafas olib, so'ng yana o'xshashi yo'q zot faqat Allohdir Said, istig'for ayt. Sen yaratganning sifatini maxluqqa ishlatib qo'yding. Taqdiringda undan ayrilish bor ekan. Rozi bo'lmay iloging yo'q. O'lim o'rtangizga taloq qo'ygan. Sen ham ko'nik. Endi u senga nomahram. Bilaman, unutish oson emas. Ammo faqatgina xotira bilan yashay olmaysan-ku. Bolalaringni ham o'ylashing kerak-ku. Ularni tarbiyasida onaning o'rni muhim. Hozir bilmasligi mumkin. Ulg'aygach, albatta ta'siri bilinadi. Alloh xayrlisini ko'rsatsin. Deya asta chuqur nafas oldi Said. Said Kozim bilan xayrlashib o'quv markaziga bordi. U yerda o'quvchilarga dars o'tib, o'rniga o'tirdi. Ko'zlar beixtiyor Feruza o'tiradigan partaga tushdi. Bo'sh partaga daqiqalar chitkilab turardi. Tanaffus bo'lgandan so'ng xayollari bo'lindi. U endi yo'q. Qalbim, eshitdingmi? Endi yo'q. Firoqning azobi tirnayapti qalbimni. Ichimdan bir ses unut deydi. Qalbim esa uni yod etaveryapti. Unuta olmayapti, dedi ichida. Firoq Alloh tomonidan oshiqqa berilgan sinovdir. Bularni o'qirgan bir necha yil oldin qilgan duolari yodiga tushdi. Allohim, men seni unutib boshqasini sevsam, uni menga nasib etma. Ko'zlari yana yoshlandi. Feruzadan ayrilganining sababi shu deb o'yladi va ichida Allohim, men sendan ortiq birini sevmadim. Yaralmishni sendan ortiq ko'rmadim. Uni ham, meni ham o'zing mag'firat qil. Azoblama. Ko'z yoshlarini artib istig'for aytdi. Men sensiz bo'lgan qanotsiz qushman. Ko'chalarda darbadar devona durman. Ishqing arosati qilar qalbimni yaro. Robbim, rahim aylasin qilmasin gado. Yolg'izlardan juftlari haqida so'rang. Ular go'yo yarmini yo'qotgan jism kabidirlar. Sevganlardan ishqning totini so'rang. O'zini unutgan hayronadurlar. Said uyiga bordi. Oila davrasida ovqatlanib o'tirishar edi. Said Umarga qaradi. Umar juda mayus va xorg'in ko'rinar edi. Unga qarab, "Nima bo'ldi, o'g'lim? Ovqat yemayapsan? Qara, buving sen yaxshi ko'radigan ovqatni qilibdilar. Yemasang xafa bo'ladilar." Umar qoshiq bilan ovqatni aralashtirib, "Yegim yo'q. Kimdir seni xafa qildimi?" dedi Said. Umar yo'q degandek boshini qimirlatdi. "Buvisi, yemasa majburlama," dedi Umarga kulib. Umar buvisini xafa qilmaslik uchun ovqatni yeya boshladi. Ertasi kuni bomdoddan so'ng Said Qur'on o'qib o'tirar. Umar uning yoniga kelib, sekingina tizzasiga o'tirdi. O'qib bo'lgach Umar, "Dadajon, men Qur'onni eshitishni sog'indim. Meni o'zingiz bilan ishga olib keting." Said unga mo'ltirab qarab turgan Umarning sochlarini siladi. "O'g'lim siqilib qolibdi. Mayli, bir aylanib kelsin," dedi. Qur'on o'quv markaziga ketdilar. Ichkariga kirdilar. Said xonasiga Umarni olib kirdi. Birga o'tirgan edilar hamki, xonaning eshigi taqilladi. "Ustoz, o'zingiz ishchilarning maoshini taqsimlab berar ekansiz. Sizni chaqirishyapti." Said Umarga qarab, "Agar zeriksang, tashqariga chiqishing mumkin. Men tezda qaytaman, ishimni bitirib olay, xo'p?" deb chiqib ketdi. Umar bir pas xonada o'tirgach, toqati tamom bo'ldi. Eshikni ochib, koridorni aylanib yurar. Derazadagi manzarani tomosha qilar. Koridorda qo'llarini bir-biriga ishqalab aylanib yurardi. Birdan Qof surasini bir ayol o'qiyotganini eshitib qoldi. Bismillahirrohmanirrohim. بل عجبوا أن جاءهم
onasiga o'xshab tilovat qilayotgan ovoz tomon chopa boshladi. "Oyi, oyjonim, onam!" deb chopib ketardi. Ovoz kelgan xonaga kirdi. U yerda boshqa ayolni ko'rgach, xursinib qo'ydi. Umar qizga qarab, "Siz mening onamga o'xshab Qur'on o'qir ekansiz. Lekin mening onajonim sizdan-da go'zal o'qir edilar," dedi erkalanib. Qiz unga qarab jilmayib qo'ydi. "Menga Qur'on o'qishni o'rgatasizmi? Men onajonimga Qur'onni o'qishni o'rganaman deb va'da bergandim. Onam menga harflarni o'rgatgan. Hozir u Allohning yoniga ketgan. Men va'damni bajarishim kerak. Menga Qur'onni o'rgating," dedi Umar. Qiz kulib uning yuzlaridan erkalab o'pib qo'ydi va yoniga olib o'qishni o'rgata boshladi. U bilan maroq bilan dars qildi. U ayolning o'ragan hijobi, ro'molidan chiqib qolgan tola sochlari Umarga onasini eslatib yubordi. Ichida "Men o'zimga yangi ona topdim" deb o'yladi. Qiz devorga osilgan soatga qarab, "Endi men boray. Kech bo'lib qoldi. Sen bilan dushanba, chorshanba va juma kunlari shu yerda dars o'tamiz, xo'pmi?" deb Umar bilan xayrlashdi. Umar ham otasining yoniga qaytdi. Qalbi esa u qizni yana ko'rish umidi bilan jo'shqin quvonchga to'la edi. Oqshom hamma ovqatlanib o'tirar ekan, Umar u qiz bilan bo'lgan voqeani oilasiga xursand bo'lib aytib berdi. "Men bugun o'zimga yangi farishta topdim. Ular menga juda yoqdilar. Bug'doy rang, qoshlari siyrak va uzun. Yuzlarida kulgichlari bor ekan. Ro'mollarining ichidan oyimga o'xshab tola sochlari chiqib qolar ekan." Umar u qizni ta'riflar ekan, xuddi Feruzani ta'riflayotganga o'xshardi. Oila a'zolari hayron bo'lib uni eshitardilar. Said ichida, "O'g'lim rosa onasini sog'inganga o'xshaydi. Xayolparast bo'lib qolibdi. Xayolini hayot deb o'ylayapti," deb kuyindi. Umarning oxirgi gapi uni juda tashvishga solib qo'ydi. "Umar, u ayol menga Qur'on o'rgatyapti." Saidning xavotiri bu gapni eshitishi bilan kuchaydi. Ko'zlariga onasi ko'rinyapti shekilli deb ovqatdan so'ng Said, "Umar, kel, dam solib qo'yaman senga," deb oyatil kursini, uchta qulhulloh ahadni o'qib dam soldi. Bo'lgach Umarga qarab, "Yaxshimisan? Xayolingdagi narsalar ko'rinmayaptimi?" dedi. Butun oila a'zolari uning javobini kutib o'tirardilar. Umar, "Bugungi ayol xayolim emas, u chindan ham bor. Dushanba kuni uning yoniga boraman," deb javob berdi. Said unga uzluksiz dam solar, uni xayolparastligi tufayli shunday so'zlarni so'zlayapti degan o'yda edi. Ammo Umar rost aytgan edi. Umarning gap so'zlari Saidni g'amkin qilib qo'ygan, o'zini aybdor deb sezardi. Onasi ko'ziga ko'rinadigan bo'lib qolibdi. "Hammasiga men aybdorman," deb o'zini esardi. Umarga dam solar, Qur'on duolar qilardi. Dushanba kuni ham kelgan, Umar ostonada dadasiga yalinardi. "Dadajon, jon," dedi. "Men ham ishga olib keting." Said uning ahvolini o'ylab, "Ishim ko'p. Sen u yerda zerikib qolasan." Umar unga mo'ltirab turib, yig'lab yubordi. "Meni Qur'ondan mahrum etmang, dadajon. Iltimos, Qur'onning yoniga boray," dedi. Said ham yig'lab yuboray deb rozi bo'ldi. O'quv markazga kelishdi. Har doimgidek Said ish bilan band bo'lgani uchun Umar yana yolg'iz qoldi. Oyoqlari koridor tomon o'sha xonanga shoshardi. Chopib u xonani topdi. U yerda uni o'sha qiz ochiq chehra bilan kutib oldi. Kulganda yuzida paydo bo'ladigan kulgichlari, o'ziga yarashgan pushti ro'moli Umarga onasini eslatib yubordi. Ko'zlarini ishqilab yig'lagudek bo'ldi. Qiz Umarning yoniga borib, bo'yi barobarida o'tirdi. "Nima bo'ldi, jonim? Nega yig'layapsan?" Umar ko'zlarini berkitib, "Yig'layotganim yo'q. Ko'zimga nimadir kirdi. Boshingni ko'tarchi, bir ko'ray," dedi qiz. Umar boshini ko'tardi. Ko'zlaridan injuv-injuv yoshlar tomchilardi. Ayol Umarning dahanidan asta ushlab, ko'ziga puflay boshladi. Umar uning nafasida o'zining onasini ko'rdi. "Qiz, endi ko'zing yaxshimi?" "Ha, yaxshi," dedi Umar. "Xo'sh, unda darsni boshlaymiz," deb tabassum qildi qiz. Tabassum qilganda porlagan oppoq tishlari yuzidan taralayotgan nurni yanada yorishtirgan edi. Yuzining bir chetida paydo bo'lgan chuqurcha Umarni ham yuziga
tabassum olib kirdi. Umar, mening onamning ham chap yuzida ham siznikiga o'xshagan chuqurcha bor edi. Qiz uni bag'riga bosdi. Umarning ko'zlaridagi yosh izlarini artib, Qur'on o'rgatishni boshladi. Qara, sen bilan Ixlos surasini o'qishni o'rganamiz. Men bu surani yodlaganman. Onam bilan har kuni jannatdan qasr qurish uchun o'qir edik, dedi Umar. Qiz İhlos surasini Umarga tilovat qilib berdi. Uning jajji barmoqlarini mushafning ustiga qo'yib, o'qishni o'rgatdi. Umarning uzun va qalin kipriklari mushaf tomon pastga qaragan, g'unchadek lablari harakatlanib, juda go'zal o'qirdi. O'qib bo'lgach, qo'llarini duoga ochib, nimalardir deb pichirlab duo qildi. Qiz Umarning berilib qilgan duolariga qiziqib so'radi. "Duolaringda nimani so'rading?" dedi. Umar Alloh Qur'on yodlagan va unga amal qilgan odamga jannatini berarkan. Men o'sha jannatni so'radim, dedi. Jannatda nima qilasan? Dedi qiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan uchrashaman. So'y onam bilan, deb javob berdi. Bu javobdan so'ng ayol yig'lab yubordi. Bir yosh bola sevganchalik, mushtoq bo'lganchalik Rasulullohga mushtoq bo'lmadik. Biz qanday ummat bo'ldik? Dedi ichida. Umar o'rnidan turib koridorga chiqdi. Men yana albatta kelaman, deya qiz bilan xayrlashdi. Qiz Umarni to'xtatib, sochlarini siladi va bag'riga bosdi. Umar xursand bo'ldi, lekin ozgina uyaldi ham. Qiz Umarning gaplaridan ta'sirlangan edi. Uyi tomon ketarkan, mening onam Allohning yoniga ketgan, degan so'zlarini eslarkan, xursinib qo'ydi. Bu bolaning onasi kim bo'lsa ham qalbiga Qur'on muhabbatini muhrlab ketibdi. Jajji jism, biroq ulkan muhabbat sohibi. Qo'limda bo'lganda edi, o'zim unga onalik qilardim, dedi ichida. Eshigini taqillatdi, onasi ichkaridan eshikni ochdi. Keldingmi qizim, xavotir olib o'tirgan edim, dedi. Qiz tabassum bilan, nega xavotir olasiz? O'quv markazi uyimizga yaqin-ku. Keyin Alloh meni sizning duolaringiz bilan muhofaza qilar ekan, menga hech kim zarar bera olmaydi, deb ichkariga kirdi. Xonasiga kirib oynaga qaradi. Xayolidan Umarning ko'z yoshlari ketmasdi. Oh, Mittiboy, sen o'lim xabarini go'zal anglabsan. Qaniydi, qaniydi insonlarning hammasi ham sendek go'zal anglasalar edi, deb o'ylardi. Onasi uni ovqatga chaqirganini ham eshitmay qoldi. Ovqatiga e'tibor ham bermay, nimalarnidir o'ylayotganini ko'rib, qizning onasi "Laylo!" deb chaqirdi. Laylo cho'chib boshini ko'tarib, "Labbay, ovqating sovib qoladi. Nimalarni o'ylayapsan?" dedi onasi. "Oyi, sizga aytsam, o'quv markazida bir bola bilan tanishdim. Qur'onga juda muhabbatli bolacha. Menga Qur'on o'qishni o'rgating deb iltimos qilgandi. U bolani juda yaxshi ko'rib qoldim. Meni onamga o'xshab o'qirgansiz. Hozir u Allohning yoniga ketgan," dedi. Mening yuragim uni ko'rib quvnab ketdi. "Meni onamga Qur'on o'qishni o'rganaman deb va'da bergandim," dedi. "Qarang, hali maktabga chiqmagan bola qanchalar zaki. Onasiga bergan so'zining ustidan chiqmoqchi. Yonimga kelib, muhabbat bilan Qur'on o'rganyapti. Bugun onasini sog'inib yig'ladi. Lekin menga bildirmaslikka urindi. Uning qiyofasi ko'z o'ngimdan sira ketmayapti. Onasi yo'q bola degin, lekin Qur'on o'rganyapti. Mashalloh, kapkatta odamlar o'rganishga qunt qilmagan bir paytda Qur'onni o'rgansa-ya,
Hiç kim orasından ayrılmasın, dedi onası. Leylo, kolumdan kelgende uzun unga onalik kılgan bolardım. Bu gaplarını eşitken onasının yüzü özgerdi. Kızım, yakşı niyet kıl. Yaş kız yetimge onalik kıl olmaydı. Hoxlaysan mı yok mu barbar bir kun zulüm kılıp koyasan. Oson iş emas bu, dedi onası. Leylo, nega axir? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ham yetim bo'lganlar ku. Yetimge yakşilik kılış musulmanın burcu ku. Doğru, lekin yetim koza asrasan ağzı burnun moy bulur, yetim bola asrasan ağzı burnun kan bulur deyen gap bor. Oyi, qayoqdagi maqolni deb Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge koşunu bolishdek şerefni qo'ldan boy beramiz mı? İslomda yetimlarga siylay rahim qilish buyurilgan ku. Odamlarga ham ba'zida hayron qolamanda. Xuddi yetimlar arpasini xom urgandek shu maqolni peshlashadi. Bilmaydilarki, gapini tugatmasdan onasi meni oldimda boshqa bu mavzu ochilmasin. Laylo qoshig'ini likopchasiga urib, "Amin. To'ydim. Darsimni qilay" deb turib ketdi. Xonasiga kirib, "Ya Allohim, o'sha yetim bolaga onalik qila oladigan mehri daryo sabrli onani yo'liqdir" deb duo qildi. Umar bu oqshom ham yangi farishtani aytib o'tdi. Bugun farishtam bilan Ixlos surasini o'rgandik. Men endi Ixlos surasini o'qishni bilaman, dedi. Said yana undan xavotir ola boshlab dedi. Bo'ldi. Xayollaringni bas qil. Umar labi cho'chayib qovog'ini uydi. Men xayol surayotganim yo'q. U rostdan ham bor, dedi. Said qo'lini musht qilib yig'di. Men senga bas qil dedim. Agar yana shu haqda aytadigan bo'lsang, seni ishga olib bormayman. Umar xafa bo'lib o'rnidan turdi. Aytaveraman. U rostdan ham bor. Men u bilan Qur'on o'rganyapman. Siz olib bormasangiz ham, o'zim uning yoniga boraman, deb ichkariga jahl bilan kirib ketdi. Said endi uning orqasidan bormoqchi edi, onasi to'xtatib qoldi. O'zingni bos bo'lam. Ko'ngli yarimda Umarni. Shuning uchun ham shunaqa xayolparast bo'lib qolgan. Hech bo'lmasa, xayolida u bilan o'vinsin. Said, men uni bu holda ko'rib qanday bardosh beray, ona? Onasiga bo'lgan sog'inch uni shu ahvolga soldi. Men unga biror narsa bo'lishdan qo'rqaman, dedi ko'zi yoshlanib. Fatima ham otasining yoshlarini ko'rib, uni yoniga yaqin kelib quchoqladi. Yig'lamang, dadajon, iltimos. Said uni peshonasidan o'pib, xo'p qizalog'im, yig'lamayman. Sen ham xonangga bor, darsingni tayyorla, dedi. Fatima ham xonasiga ketdi. U ham, ukam haqiqatdan ham o'sha ayol bilan uchrashyaptimikan deb o'yladi. Tirsagini tizzasiga qo'yib, boshini egib, g'amgin o'tirgan Umarning yoniga keldi. Umar, sen rostdan ham farishta bilan Qur'on o'rganyapsanmi? Dedi. Umar, siz ham ishonmadingizmi? Dedi boshini ko'tarmay. Yo'q, men senga ishonaman. Farishtangni qanaqaligini tasavvur qila olmayapman. Undan oppoq nur taraladimi? Katta va bahaybat qanotlari bormi? Dedi Fatima. Umar kulib boshini ko'tardi. U juda nurli va go'zal. Lekin qanotlari yo'q. Kulganda yuzida oyimnikiga o'xshab kulgi chiqadi. Yuzlari ham oyjonimga juda o'xshab ketadi. Qur'onni o'qishi ham, ovozlari ham. Shunga ularni yangi farishtam deb atadim, dedi. Fatima ham Umarning bu so'zlariga chin yurakdan ishondi. Said Umarning gaplarini har gal xayolparastlikka yo'yar, unga qo'rquvdan saqlovchi duolar bilan dam solardi. Chorshanba kuni edi. Umar har kungidek dadasi bilan ishga ketmoqchi bo'ldi. Ammo Said unga buni taqiqlab, "Endi men bilan birga bormaysan. Uyda qolasan. Men endi xayollaringni hayot deb o'ylashingga yo'l qo'ymayman", dedi. Umar indamadi va boshini egib qolaverdi. Kunlar shunday o'tar. Umar endi farishtasining yoniga bora olmayotgan edi. Bu uning jajji qalbini g'ash qilib qo'yar. U qizdan Qur'on o'rgana olmayotganiga bir necha kun siqilib yurdi. "Dadam olib bormasa, unda o'zim boraman", deb ahd qildi va bir kuni uyda o'tirgan buvisiga "Ko'chada o'ynab kelay", deb chiqib ketdi. Laylo Umarning ko'rinmay qolganidan xavotir oldi. Chunki Umar dars qoldirmay har kun kelardi. Ammo bir hafta bo'lsa ham kelmagan edi.
va muallim xonimdan so'rashga qaror qildi. Kitoblarni varoqlab, jurnal yozish bilan band bo'lgan muallimaning yoniga bordi. "Ustoz, bu yerga bir bola kelib yurardi, ko'rmayapsizmi?" dedi. Muallim ayol qo'lini dahaniga qo'yib, "Bola? Ha, Umarmi?" dedi. "Uni taniysizmi?" dedi Laylo. "Ha, taniyman. Nimaga so'rayapsan?" "Har haftaning 3 kuni Qur'ondan dars o'tayotgan edim. Bir necha haftadan beri darsga kelmayapti. Sababini bilmaysizmi?" "Bilmayman, ammo dadasidan so'rashim mumkin. Dadasi shu o'quv markazining direktori. U bilsa kerak." "Qur'ondan juda yaxshi ketayotgan edi-da. To'xtab qolmasin," dedim. "Dadasi bilan gaplashib ko'ring, balki beto bo'lib qolgandir. Unga men dars o'tayotganimni ham ayting, iltimos." "Inshaalloh aytaman," dedi muallima ayol. Keyin jurnalni ko'tarib o'rnidan turib koridorga chiqib ketdi. Yurib Saidning xonasining eshigini taqillatdi. "Ustoz, kiraveraymi?" dedi. "Keling, Ozodapa, ustoz deb xijolat qilmang. Mana, siz so'ragan dars jadvali jurnali," deb qo'lidagi jurnalni unga berdi. "Bu yerda hamma darslar ro'yxati yozilganmi?" dedi Said. "Ha, tuzatishlar kiritdim. Yana tekshirib ko'rarsiz." "A, haligi talaba qizlardan biri Umarga Qur'on o'rgatayotgan ekan. U qiz Umarning nega kelmayotganini so'radi," dedi. Said turgan joyida qotib qolgandi. Demak, Umar yolg'on gapirmayotgan ekan-da. Qanday qilib unga ishonmadim? "O'g'ilginam, sen doim rost gapirarding. Bolajonim, men senga nimalar qilib qo'ydim-a?" der edi ichida. Ozoda muallimaning so'zlaridan o'ziga keldi. "Umarning sog'ligi yaxshimi? Ko'rinmay qoldi. Biz ham unga o'rganib qolgan edik." "Yaxshi, alhamdulillah. Darslarga yana keladi inshaalloh," dedi. "Ha, yaxshi bo'lsin. Unda men boray," dedi Ozoda. "Ozodapa?" deb chaqirdi Said. "Ha?" "Men Umarning o'qituvchisi bilan uchrashmoqchi edim. Vaqti bormi?" "Tushlikdan so'ng ular bilan to'garagimiz bor. Undan keyin uchrashsangiz bo'ladi. Unga ham aytib qo'yaman." Said o'zini yana ham aybdor his qilar. Umarni xayolparast deb o'ylab, uning qalbiga ozor berganidan istirob edi. Tushlik vaqti ham o'tdi. Said Umarning ustozi bilan uchrashish uchun xonasidan koridor tomon yura boshladi. U to'garak xonasiga yaqin kelganda telefoni jiringladi. Saidning onasi edi. "Bolam, Umar yo'q. Yo'qolib qoldi." dedi yig'lab. Said yugurib uyi tomon yo'l oldi. Laylo bilan uchrasha olmadi. "Nega ham ishonmadim senga, o'g'lim? Meni kechir, bolam, kechir. Yo Alloh, o'zing uni hifz-i himoyangda asra. Unga hech narsa bo'lmasin," deb duo qilardi uyiga yetib borguncha. Said uyiga yetib keldi. Eshikdan shoshib kirib ichkarida yig'lab o'tirgan onasiga ko'zi tushdi. "Qanday qilib yo'qolib qoldi? Yaxshilab qidirdingizmi?" dedi Said. "Voy, qidirmagan joyimiz qolmadi. Hech qayerda yo'q," dedi ko'zlarini ro'moli bilan artib onasi. Said ham stolga qo'lini urib, "Hamma ayb o'zimda. Hamma ayb menda. Unga ishonishim kerak edi. Qayerga ketganini aytmadimi? Ko'chada o'ynab kelay degandi. Qo'shni bolalar bilan ko'chada o'ynab chalg'ir debman. Ko'chaga izlab chiqsam, yo'q. Bolalardan so'rasam, ular bilan o'ynamay qayergadir ketibdi," dedi onasi. "Balki uzoqroq joydagi yaqin maydonga ketgandir. U yerni ham qaradik. Yo'q," dedi onasi. "Ya Alloh, endi nima qilaman?" deb boshini changallab o'tirib oldi Said. "Ko'chada har xil odam, yosh bola bir o'zi nima qildi ekan, ha?" dedi onasi. Said bir bo'siga, bir Saidga qarab hayron turgan Fatimaga qaradi. "Qizim, ukang qayerga ketdi?" Fatima "Bilmayman" degandek yelkasini siqdi. Saidning xayoliga bir yil avvalgi voqea tushdi. Umar o'shanda ham yo'qolib qolgandi. Zudlik bilan uydan chiqdi. Qabristonning ichiga kirdi. Ko'zlar yana Umarni izladi. Bu safar ham Umar Feruzaning qabri ustida tilovat qilib o'tirar edi.
Sayit uni asta kuzatdi. Duo qilib bo'lgach, kichik kaftlari bilan Ferozaning tuprog'ini ushlab, qabrini quchoqladi. Oyjonim mening, yaxshimisiz? Sizni rosa sog'indim. Meni bag'ringizga bosishingizni juda xohlardim. Shirin hidingizni, tilovatingizni juda sog'indim. Siz och qolmadingizmi? Alloh sizga men o'qigan suralardan ovqat berayapti-ya. Men qori yigit bo'laman albatta, oyjon. Sizni keyin nurlar ichida ko'raman. Bilasizmi, menga yangi farishta kelgan. Qur'onni o'qishni o'rgatadi. U sizga juda o'xshaydi. Ovozi ham, qiroati ham. Lekin sizchalik go'zal o'qimaydi. U menga sizni eslatadi. Allohning yoniga ketganingizda u bilan gaplashdingiz-a? Dadam, menga ishonsinlar, ayting. Meni uning yoniga olib borsinlar. Men yana Qur'on o'qiy, deb boshini qabrini ustiga erkalanib qo'ydi. Umar qabrini quchar-kan Said ko'zlaridagi yoshni ushlab tura olmasdi. Juda qattiq yig'laganidan boshi aylanib yerga tizzalab o'tirib oldi. Umar boshini ko'tarib Said tomonga qaradi. Undan arazlaganga o'xshab yana boshini qabrning ustiga qo'ydi. Said uning yoniga borib mahkam quchoqlab oldi. Kechir bolam. Men ahmoq dadayni kechir. Senga ishonmaganim uchun kechir. Umar dadasining yuzlariga tushgan ko'z yoshlarini barmoqchalari bilan artib, "Yig'lamang, dadajon. Siz yig'lasangiz men chidolmayman", deb Saidni qattiq quchoqladi. Said ko'z yoshlarini artarkan, "Bu qanday go'zal ishq suyukligim. Qanday go'zal muhabbat shakli. Qara, Umarning qalbini to'ldirgan Qur'on ishqini. Sen naqadar solih farzand berib ketibsan menga, yuragimning ardog'i. Men esa bu omonatni saqlay olmabman. Senga Allohning rahmati yog'ilsin, ko'zim nuri, qabring guliston bo'lsin. Va'da beraman. Va'da beraman onasi. Farzandlarimiz dunyo va oxiratda buyuk darajali hofizi Qur'on bo'lishadi. Men va seni yetaklab jannat darvozalariga olib borishadi inshaalloh. Sen orom ol, xavotir olma ulardan. Qabristondan chiqishdi. Said qo'ng'iroq qilib uydagilarni tinchlantirdi. Ko'chada ketarkanlar Umar, "Dada, menga endi ishonasizmi?" "Albatta ishonaman bolajonim. Keyingi safar darsingga o'zim olib boraman inshaalloh", dedi. Umar juda xursand edi. Said Umardan nega qabristonga so'roqsiz ketib qolganini so'radi. Umar ko'chadagi bog'dan bir gul uzib, sababini ayta boshladi. "Oldin oyijonimga hamma dardlarimni aytardim. Ular meni quchoqlab ovutardilar. Hozir ham ular bilan ovungim keldi. Shuning uchun bordim." Said uning qo'llarini erkalab ushladi. "Qabristonning mahallaga yaqin ekanligini qayerdan bilarding? Adashib qolishing mumkin edi-ku", dedi. Umar kattalardek nigohlar va ohang bilan, "Alloh o'z farishtasini nurdan yaratadi. Men ham onam tomon shu nur orqali bordim." Said har galgidek ko'z yoshlarini tutib tura olmadi. Uylariga qaytdilar. Hamma Umarning topilgandan bag'oyatda mamnun edi. Saidning ota-onasi kechki payt yana uylanish mavzusini ko'tardilar. "Bugun nima bo'lganini ko'rding. Hammamizning yuragimiz yorlay", dedi. "Uylansang, bolalardan boxabar bo'ladigan onalari bo'ladi. Bugunku topdik. Ertaga yana yo'qolib qolsa qayerdan topishni bilmay qolmaylik yana. O'z Umar xayolparastroq. Buni o'zing yaxshi bilasan." Said boshini ko'tarib, "Umar yolg'on gapirmayotgan ekan. O'quv markazida talaba qizdan Qur'on o'rganayotgan ekan. Biz o'zimiz uni xayolparastga chiqaribmiz. Bugungi voqeaga ham aslida men sababchiman. Unga ishonmabman." Juma kuni ham kelganda, Umar dadasi bilan ertalabdan ishga ketdi. Yo'lda ekanlar, o'qituvchisini tinmay maqtab, quvonchdan sakrab ketardi. Said va Umar o'quv markaziga bordilar. Umar quvonchdan tezroq farishtasining yoniga borish uchun shoshar. Xonadan darhol chiqib, koridor bo'ylab yugura ketdi. Said uni to'xtatish uchun orqasidan yurdi. "Umar, shoshma.
Umar senga yetib olay, buncha tez chopmasang, dedi kulib. Umar to'xtab, tezroq bo'ling dadajon, ularni ko'rgim kelyapti, dedi. Koridor tomon o'sha xonaga kirdi. Xonada Laylo Qur'on o'qib o'tirgan edi. Umar, "Farishtam," dedi. Laylo Qur'onni yopib, boshini ko'tardi. U ham Umarni ko'rib turganidan xursand edi. Tabassum qildi. "Keldingmi, jonim?" dedi. O'rnidan turib, uni bag'riga bosdi. Umarning ortidan Said kelib, bu manzaradan hayron bo'lib turardi. Laylo sekin Umarning qo'llarini ushlab, Saidga salom berdi. Said alik olgandan so'ng, "Umarni xayolparast deb o'ylab, darslarga yubormayotgan edim. Shuning uchun darslaringizga kela olmadi. Buning ustiga ismingizni ham aytmay, Nuqul Farishtam deganiga alaqsirayapti deb o'ylabman," dedi. Laylo qo'llarini ushlab olgan Umarga qarab jilmaydi. "Yosh bo'ladi endi. Qanday tushuntirishni bilmagan. Ismimni bilmasmiding, Umar?" dedi kulib. "Yo'q. Sizga ko'proq Farishta degan nom yarashadi," dedi Umar. "Said, bo'lmasa sizlarga xalaqit bermay, darsingizni o'tavering," deb xonasi tomon ketdi. Said o'rniga o'tirib, boyagi manzarani esladi. Umar onasidan o'zga ayolni bag'riga otilganini birinchi bor ko'rishi edi. U ayol ham qaysi durjihati bilan Feruzaga o'xshab ketardi. Ovozi, bo'ybasti, tashqi qiyofasiga qarolmagan edi Said. Chunki u nomahram. Unga qarashga haqqi yo'q edi. Bir yildan beri Feruzaga o'xshagan ayolni qidirardi. Unga bunchalik o'xshash ayolni uchrataman deb hech o'ylamagan edi. Bu xayollarni unutib, yana ishiga sho'ng'ib ketdi. Said ish vaqti tugagach Umarni olib uylariga ravona bo'lishdi. Umar uyga har kungidan ko'ra xursand bo'lib keldi. Dasturxon boshida o'tirarkanlar ovqatini ishtaha bilan yeya boshladi. Buni ko'rgan buvisi o'zida yo'q xursand edi. "Umar, asalim, shoshmasdan ye, ovqat bor yana. Oshqozoning og'rib qoladi-ya," dedi. Umar bo'lsa, nonni bo'lib buvisiga tabassum qildi. "Bugun darsimiz ko'p bo'ldi. Men juda ko'p Qur'on o'qidim. Shunga qornim ochib ketdi-da. Osh bo'lsin, bolajonim. Ye. Ibodatga quvvat bo'lsin. Senga bodringdan ham solib beraymi?" Umar ha deb boshini qimirlatdi. Buvisi, "O'zingga shukr, Allohim. Shu bolani ishtaha bilan ovqat yeganiga shukr. Anchadan beri cho'qilab, tayli narsa yemayotgandi." Said ham Umarga kulib qarab qo'ydi. Qo'li bilan boshini erkalab siladi. "Farishtangning ismi nima ekan?" dedi Said. Umar qoshig'ini qo'yib ko'zlarini katta-katta qildi. "Laylo ekan. Bugun menga kulib, esingdan chiqarma deb aytdilar." Said ham tabassum qilib yubordi. Bu tabassumni ko'rgan onasi o'g'liga ma'noli qarash bilan boqdi. Ovqatdan so'ng onasi va otasi Saidni chaqirdilar. "Gapni cho'zib o'tirish niyatimiz yo'q. Gapni ochig'i, rozilik bersang, onang kelin qidirishga tushadi," dedi. "Said, roziman, ammo qanday bo'larkan?" Onasi bu gapiga kuldi. "Bolam, yoshing 30 dan oshdi. Agar qanday bo'larkan deb yuraversang, sochingga oq tushadi. Temirni qizig'ida bosish kerak," dedi. Said, "Mening muddaoyimni bilasiz-ku, ona. Menga faqat bolalarimga onalik qila oladigan ayol kerak. Ertaga ularni zulm chekkan holda ko'rsam, o'zimni aslo kechirmayman. Bugungi ayolcha Umarning Qur'on o'qituvchisi. U bo'lmaydimi?" dedi onasi. Said onasiga tikilib turib, "Qiziqmisiz, ona? U hali yosh qiz bo'lsa, turmushga chiqmagan. Keyin mendan ancha kichik," dedi. "U qiz haqida o'zi bilasanmi?" dedi onasi. "O'quv markazining direktori bo'lsam. Bilaman-da, u talabalardan biri bo'lsa, menimcha qiz ham, oilasi ham rozi bo'lmasa kerak. Men uylangan, ikkita bolaning otasi bo'lsam," deb javob berdi. "Erkak kishiga buning uyatli joyi yo'q. Nega bundan xijolat bo'lishing kerak?" dedi onasi. "Avval uylangan bo'la turib qanday yosh qizga sovchi jo'nataman, ona? Bu adolatsizlik emasmi? Meni shu qizga ko'nglim isadi. So'rab ko'raylik-chi, balki yaxshilikka bo'lar. Umarni ko'rding-ku,
qanchalar o'zgarganini. Men ular uchun harakat qilmoqchiman xolos, dedi onasi. Meni shu qizga ko'nglim isidi. So'rab ko'raylik-chi, balki yaxshilikka bo'lar. Umarni ko'rding-ku, qanchalik o'zgarganini. Men ular uchun harakat qilmoqchiman xolos, dedi onasi. Onasining gaplarini o'ylab xayollarga cho'mdi Said. Umarning Laylo tomon qanday shoshganini, quchog'iga otilganini eslab, Said ham bunga umid bog'ladi. Lekin qalbida ikki taraf jang qilayotgan edi. Bir taraf Feruza desa, bir taraf Laylo derdi. Feruza uning go'zal o'tmishi, Laylo esa farzandlarining kelajagi edi. Feruzaning xonasiga kirib, kitoblarni, narsalarini ko'zdan kechirdi. Qaniydi, qaniydi hozir tirik bo'lganingda. Holimni ko'rib, rahming kelgan bo'lardi, dedi mayus ohangda. Joy namozi, ro'moli, tasbehi, hamma narsasi uni eslatar. Uning yelkasiga bosh qo'yib, ichidagi bor gaplarni aytib dardlashgisi kelardi. Undan yolg'iz shirin xotiralar qolgan xolos. Har doimgidek uning kundaligini ochib o'qidi. Go'yo u bilan suhbatlashayotgandek edi. Alhamdulillah, musibatga ko'nikishimiz oson bo'ldi. Robbim, Alloh bizni farzand dog'i bilan sinadi. Lekin shunga yarasha sabr, qanoat berdi ham. Ya Alloh, sen mendan rozi bo'lsang, dunyoda chekkan hech bir zahmatim menga azor bera olmaydi. Xuddi Toifda toshbo'ron etilib, yuzi qonga belangan Muhammad sallallohu alayhi va sallam kabi men ham qalbimga yetgan azorlardan hech qo'rqmayman. Men sendan yolg'iz o'zingni so'radim, Allohim. Kim jannatga mushtoq bo'lsa, jannat unga mushtoqdir. Kim Allohga mushtoq bo'lsa, Alloh unga mushtoqdir. Allohim, mening ruhim sen mendan rozi bo'lgan holda, men esa sendan rozi bo'lgan holda senga qaytsin. Oradan bir yil o'tdi. Sabr va qanoatimiz mukofoti, jannatimiz rayhoni Fatima dunyoga keldi. U juda ham shirin. Sen qanday go'zal, mukammal zotsan, Allohim. Fatima bizning quvonchimiz bo'ldi. Mag'zunliklarimizni u tufayli unuttirding. Allohim, o'zingga hamdlar bo'lsin. Said kundalikning oxirgi sahifalariga kela boshladi. Ko'zlari yana misoli dengizdek yosh to'kardi. Har bir banda oxiratga ketar chog'ida uning yoniga ikki farishta kelib o'limidan xabar beradi. Mening ham yonimga nur taratib ikki farishta keldi. Ular meni tinchlantirib, jannatdagi o'rnimni ko'rsatishdi. Allohim, senga bo'lgan ishq safarim bitmoqda. Visolingga yetishmoqning arafasida turibman. Senga bo'lgan ishqim ruhim bilandir. Aql to'xtar sevishdan. Yurak ham urushdan to'xtar. Balki bir kun hammasi unut bo'lar. Biroq qalb va ruh bilan sevgan oshiqning ishqi unutilmas. Said ichida yana pichirlab, ishqing abadi bo'lsin. Mening farishtam, deb qo'ydi. Said xufton namozini o'qib uyquga ketdi. Ichida qaniydi ertalab ko'zimni ochsam, hammasi tush bo'lib chiqsa. Feruza ham yashayotgan bo'lsa, uni yana ko'rsam edi, dedi. Tong otdi. Tushlikdan keyin onasi Layloni surishtirishga tushib ketdi. Eng birinchi Umarning qo'liga shokolad berib, yoniga o'tirg'izdi. Sekin undan Laylo haqida so'radi. "Farishtang qanaqa, Umar?" dedi. Umar shokoladni ochib buvisiga tabassum qilib qaradi. "Juda go'zal buvijon, xuddi oyimga o'xshaydi. Ovozlari ham, Qur'on tilovatlari ham, ayniqsa meni jonim deb atashlari yoqadi," dedi. Buvisi uning sochlarini silab o'pdi. "Farishtangni uyimizga olib kelsam, xursand bo'lasanmi? Biz bilan yashasachi?" dedi. Umar ma'qullab, "Albatta kelsin," dedi. Buvisi telefonidan raqam terib, singlisiga qo'ng'iroq qilib, Layloning qayerda turishini surishtirishni aytdi. Oradan bir hafta o'tgandan so'ng onasi Saidni arang Layloga sovchi qo'yishga ko'ndirdi. Said onasi va xolasini Laylolarning uyiga tashlab, ularning chiqishini mashinada kutib o'tirardi. Ikkilanar, uning qalbi bezovtalanar edi.
ichkarida nima haqida gaplashayotgan ekan-a, deb o'ylardi. Layloning onasi mehmonlarni ochiq chehra bilan kutib oldi. Duo qilib bo'lib, salom alikdan so'ng Saidning onasi: "Qizingizga sovchilikka keldik. Shunday odobli, tarbiyali qizingiz borligini eshitdik. Nasib bo'lsa, kelinimiz bo'lar inshaalloh", dedik. "Sir bo'lmasa, o'g'lingiz nima ish qiladilar?" deb so'radi Layloning onasi. "Qizingiz o'qiydigan Qur'on o'quv markazining direktori", dedi Saidning onasi. Layloning onasi unga choy uzatdi. Saidning onasi choyni olib, "Taqdir ekan. Bundan bir yil oldin kelinim og'ir kasal bo'lib vafot topdi. Undan ikki norasida bolalar qolgan. Qizingiz kichik nabiramga Qur'on o'rgatayotgan ekan. Nabiramdagi o'zgarishni ko'rib quvonchdan yig'lab yuboray dedim. Qizingiz unga yaxshi ta'sir ko'rsatibdi. Shunga o'g'limga so'rab keldim", dedi. Layloning onasining yuzi o'zgardi. "Qizimiz yosh, buning ustiga xo'jayinim ham rozi bo'lmaydilar", dedi ochiqchasiga. Saidning onasi: "Erkak kishiga bunday holat xijolatchilik bo'lmaydi. Men faqat nabiralarimni o'ylab keldim bu yerga. O'ylab ko'ring, o'g'lim iymonli, taqvodor yigit. Qizingizga bir ko'cha yoki munofiq yigit uchragandan ko'ra, deyman-da, o'zingiz aqlli ayolga o'xshaysiz. O'ylab ko'ring. Xo'jayiningiz bilan gaplashing, jon singlim", dedi. Layloning onasi: "Bizning uyda dadamiz nima desa shu. Men oldindan hech narsa deya olmayman", dedi. Keyin mehmonlarni kuzatish uchun darvozadan chiqdi. Mashinada o'tirgan Saidga bir qarab qo'yib, mehmonlar bilan xayrlashib kirib ketdi. Mashinaga o'tirishgandan so'ng onasiga qaradi. Onasi indamadi. Xolasi uning o'rniga javob berdi. "Rozi emasga o'xshayapti. Onasining tusi o'zgarganidan bildim", dedi. "Baribir rozi qilaman. Agar bu qizni kelin qilmasam, ismimni boshqa qo'yaman", dedi onasi achchiq bilan. Saidning xolasi bo'lsa: "Ey, qo'ying shuni, opa. Qadringizni yerga urmang. Ko'rdingiz-ku, ayolning yuzini bunga rozi emasligi shundoq bilinib turibdi." Ularni kuzatib uyga kirarkan Layloning onasi asabiylashib, o'ziga o'zi gapirardi. 19 yil o'stirgan qizimni ikki bolali erkakka berarkanmanmi? Tova, derdi. Kechki payt Layloning onasi otasiga sovchilar haqida gap ochdi. "Bugun uyimizga sovchilar kelishdi. Kimdan ekan?" "Laylo o'qiydigan o'quv markazining direktoridan ekan. Faqat xotini o'lgan, ikki bolasi bor ekan. Xo'jayiningiz bilan bir gaplashib ko'ring", deyishdi", dedi zo'rg'a erining nigohlariga qarab. Layloning otasini jahli chiqib: "Hech qanday gaplashadigan gap yo'q. Darrov ayt. Kelib ovora bo'lishmasin. Xo'jayinim yo'q dedilar degan. Men nima? Guldek qizimni beva erkakka berarkanmanmi?" dedi do'ng'illab. Onasi: "Men ham shuni aytdim", deb erini tinchlantirgach, Layloga ham bugungi sovchilar haqida aytdi. Laylo ham biroz g'alati bo'ldi. 19 yosh bo'la turib 30 yosh. Buning ustiga ikki bolali kishidan sovchi kelganini eshitib u ham norozi edi. Kimga ham oson tuyulardi axir. 10 gulidan bir guli ochilmagan qiz ikki bolali erkakka turmushga chiqishi. Bolalarning qoshqovog'iga qarasinmi yoki qari ota-onasigami? Bu Layloni qattiq ranjitdi. O'quv markaziga ham bormaslikka qaror qildi. Laylo kelgan sovchilardan xushlanmagan, yuragi g'ash edi. O'zini nima ish bilan chalg'itishni bilmasdi. Ko'z oldiga Umarning o'sha sog'inchli boqishlari kelaverardi. Ammo g'ururi Said bilan turmush qurishga yo'l bermayotgan edi. Qalbi bunchalik notich bo'lmagandi hali beri. Arosatda qolgandi. Nima bilan o'zini chalg'itishni o'ylar, dugonasiga qo'ng'iroq qildi. Dugonasi ham uning uyiga kelib, u bilan suhbatlashib o'tirdi. "Bilasanmi, dugonajon? O'sha insondan sovchi kelgandan beri halovatim yo'q. O'zim ham tushunmaydigan notinchlik bor qalbimda", dugonasi: "Nega qalbing notinch? U yigit sovchi qo'ygani bilan ota-onang unga qo'sh qo'llab seni berib qo'yarmidiki notinch bo'lasan", dedi. Laylo: "Yo'q, undan xavotir olmayman. Lekin Mitti Umarning qanchalik ona mehriga zor nigohlarini eslasam yuragim bo'shab ketadi", dedi.
Unda nega rozi bo'lmading? Dedi dugonasi. G'ururim yo'l qo'ymadi. U inson o'quv markazining direktori. U haqida eshitganman. Ayolini juda qattiq sevgan. Tushunyapsanmi? Ertaga mendan ayolni qidirish mumkin. Eng katta masala shu. Mendan oldin boshqasini sevgan inson bilan qanday yashayman? Bolalarga ham onalik qilishga yoshlik qilaman hali. Hamma qizda bo'lgani kabi, menda ham orzu havas bor. Laylo dugonasining so'zlarini o'ylab ko'rdi. Haqiqatan ham Umarga bog'lanib qolgandi. O'yladi. Agar menga dindor oiladan juft topilmasa, unda o'sha insonga turmushga chiqaman. Saidning onasi ham Laylolarning ostonasiga mahkam o'rnashib olgan, 4-5 marta sovchi bo'lib rad javob olib qaytib kelardi. Oxirgi safar borganda u Layloning og'zidan yo'q degan javobni eshitdi. Mehmonxonada bunday so'zlarni eshitarkan, Layloning qo'llaridan ushlab, "Mayli qizim, lekin o'g'lim bilan bir marta uchrashib ko'ring", deb uchrashuvga ko'ndirdi. Laylo bo'lsa unga ham rad javobi berish uchun bunga rozi bo'ldi. Ertasi kuni Said Laylolarning mehmonxonasida kutib o'tirardi. Javobi tayin, albatta rozi bo'lmaydi. Onam ham qiziq, nega shu qizga yopishib oldilar, deb o'ylardi ichida. Mehmonxonaning eshigi ochilib, uzun, kum-ko'k libos kiygan, kum-ko'k ro'mol o'ragan go'zal qiz kirib keldi. Eshik ochilishi bilan Said boshini ko'tardi. Ko'tardi-yu, ko'zlar bir-biri bilan to'qinashdi. Shunday holda uzoq turganlarini bilmay qoldilar. Laylo ham Saidga o'zi bilmagan holda tikilib qolgandi. Naqadar ko'rkam, naqadar kelishgan inson. Qora qoshu ko'zlari chimirilgan yoy kabi betakror edi. Soqolining qalinligi, yuzidan tarilayotgan nur, ozgina oq oralagan sochlari uni yanada ko'rkam ko'rsatayotgan edi. Ko'zlarini bir-biridan zo'rg'a olib qochdilar. Laylo o'tirdi. Suhbatlashib o'tirishga tortindilar. Said gapni cho'zib o'tirishni yalinishni xohlamadi. Sizga sovchi jo'natishimning asosiy maqsadi Qur'onni bilganingiz va Umarga o'rgatganingizdir. O'g'limga bergan ilmingiz edi. Marhum rafiqam Soliha ayol edi. Uning vasiyati uylanib, farzandlarimni olim va qori qilish edi. Shu tufayli sizga sovchi qo'ygandim. Bu ishimda zarracha nafsimning hirsi yo'q. Farzandlarimga faqat osh-ovqat qilib beradigan ayolni emas, dunyo va oxirat saodatini o'rgatadigan ayol kerak bo'lgani uchun ko'ngandim, dedi. Laylo bir og'iz so'z aytmasdi, aytolmasdi. Chunki yuragida ilk bor kimgadir muhabbat uyg'ongandi. Naqadar shirin tuyg'u bo'lmasa bu. Hozir u yonimda o'tiribdi. Menga so'zlayapti. Quloqlarimga uning so'zlari yoqiyaptiki. Ya Alloh, aqldan ozishdan o'zing asra, derdi ichida. Said so'zlarini yakunlab, sizni bezor qilib yuborgan bo'lsak, Alloh uchun bizni kechiring. Laylo bo'lsa, men Umarning Qur'onga bo'lgan muhabbatidan to'g'risi lol qoldim. Beg'ubor qalbiga Qur'on ishqi tushibdi. Onasidan ham Alloh rozi bo'lsin, Said kuldi. Amin, aytganingiz kelsin. Qo'lidagi soatga qarab, qimmatli vaqtingizni ayamaganingiz uchun tashakkur, deya tik yurib mehmonxonadan chiqdi. Laylo uning ortidan qarab qoldi. Allohim, bu qanday go'zal inson. Senga yaqin insonligi ko'rinib turib, men bu ko'rni ko'rolmabman. Kibr qilibman. O'zing mag'firat qil, deb yig'lab yubordi. Saidning onasi esa o'g'lidan Laylo haqida so'radi. Qalay, qiz yoqdimi? Go'zal ekanmi? Feruzaxonga ham o'xshab ketadi-ya? Menga yuzining ahamiyati yo'q. Qalbi Qur'on bo'lsa, Allohdan, yetimlar haqqidan qo'rqsa bo'ldi, dedi Said. Ammo ko'zlar to'qnashdi. Qalblarga muhabbat alangasi tushdi. Said ham Laylo ham bir-birlari haqida xayol sura boshladilar. Said, Allohim, sen naqadar buyuk zotsan. Shunchalik ham o'xshashlik bo'ladimi? Musavvirliging naqadar go'zal, derdi. Feruzaning ko'zlaridagi xotirjamlik va sakinatni Layloning ko'zlarida ham ko'rgan edi. Ammo ko'zlar to'qnashdi. Qalblarga muhabbat alangasi tushdi. Said ham Laylo ham bir-birlari haqida xayol sura boshladilar. Said, Allohim, sen naqadar buyuk zotsan. Shunchalik ham o'xshashlik bo'ladimi? Musavvirliging naqadar go'zal, derdi. Feruzaning ko'zlaridagi xotirjamlik va sakinatni Layloning ko'zlarida ham ko'rgan edi. Feruzaning kundaligini ochdi. Qo'liga ruchka olib yoza boshladi.
ko'nglim osmonini yoritgan hilolam. Farzandlarim onasi. Iymonimning yarmi rafiqam. Bugun sening kundaligingga yozgim keldi. Senga ayta olmaganlarimni yozay dedim. Bilaman. Bilaman dastxatim xunuk. Lekin senga aytar qalb so'zlarim to'g'on bo'lib toshmoqda. Sendan o'zga ayolni seva olmayman derdim. Ammo Allohning rejasi oldida biz kimmiz? Sendan Alloh rozi bo'lsin halolim. Seni o'ylasam jannat tomon shoshib qolaman. Bir kun kelib sening yoningga hofizi Qur'onlarning otasi bo'lib boraman. Ko'zlaringga, visolingga takror boqib va'damni bajardim deyman inshaalloh. Seni sevuvchi baxtli deb yozib qo'ydi. Har bir jon unga qaytguchidir. Saytni ko'rgan Layloning fikri tubdan o'zgardi. Ko'zlarini yumarkan Saytning chehrasi gavdalanar edi. Bir necha bor istixora qilib tushida faqat Saytni ko'rardi. Axiri onasiga aytishga urinib ko'rmoqchi bo'ldi. O'rindig'iga suyanib o'tirgan onasining yoniga sekin bordi. Qarshilik qilishini taxmin qilgan bo'lsa ham qarorini aytmoqchi bo'ldi. Onasining yoniga borgach gapini qisqa qildi. "Oyi, men o'ylab ko'rdim," dedi. Onasi o'qiyotgan gazetasini yopib qiziga qaradi. "Nimani?" dedi ko'z oynagini yechib. "Men o'sha insonga turmushga chiqmoqchiman." Onasining tusi o'zgarib, bo'g'ziga havo tiqildi. "Anavi ikki bolali kishigami? Sen qiz aqldan ozibsan. Nima deyotganingni tushunyapsanmi? Odamlar nima deydi-a? Shuhrat aka maqtagan qizini ikki bolali odamga beribdi deyishmaydimi? O'zingni o'ylamasang ham dadang bilan meni o'ylasang bo'lardi. Tilimiz qisqmadiki seni shunga bersak," dedi jahl bilan. Laylo ham, "Oyi, qo'ying shu odamlarni iltimos. Nima? Ular gapiradi deb bir munofiq yigitga turmushga chiqamanmi? Bilasiz, o'zim xohlagandek islomiy yigit chiqmadi. Nima bo'libdi Sayit yaxshi-ku? Aybi bolalarimi? Turmush qurishda eng muhimi din va axloq. Ertaga dinsiz oilaga tushsam, men baxtsiz bo'laman. Menga qo'shilib sizlar ham." Onasining jahli yanada chiqib, uning tirsagidan mahkam siqdi. "Menga qara. Dadang hayotda bunga rozi bo'lmaydi, tushundingmi? Yo ota-onangni norozi qilib turmushga chiqmoqchimisan? Bilib qo'y, agar shunday qilsang, umuman baxting ochilmaydi. Ota rozi, Xudo rozi deydilar. Senga buni farqi yo'qmi?" dedi baqirib. Laylo miq etmay ko'z yosh to'kardi. Onasi uning ko'zlariga qarab, "Uchrashganingda seni boshingni nimadirlar deb aylantirdimi? Avval bunday demayotgan eding?" Laylo "Yo'q" deb boshini silkidi. Onasi ishonmadi. "Sodda qizey, koshki men undaylarni bilmasam. Aniq seni avraganu," dedi. Laylo tirsagini onasining qo'lidan uzib, "Men avragani yo'q. Men o'zim xohlayapman. Keyin Umarni yaxshi ko'raman," dedi. Onasi, "Og'rimagan boshimni og'ritding. Dadang buni qanday qabul qilarkan, a? Es xushingni yig' ey qiz. Men dadangni bilaman. Aslo rozi bo'lmaydi," dedi boshini ushlab. Laylo esa indamay xonasiga kirib ketdi. Layloning oilasi Saidga ro'yxushlik bermayotgan edi. Layloga islomiy oiladan sovchi chiqmasdi. Bir qarasi biznesmen, bir qarasi harbiy, bir qarasi benamoz yigitlardan ko'p sovchi kelardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam diniga qarab turmush qurishni buyurganlaridek turmush qurishni xohlardi. Bir kuni uyiga hijobli qarroq ayol keldi. Darvozadan onasi kutib olgach, mehmonxonaga taklif qildi. Onasi mehmonning yoniga dasturxon tuzagach, u ayol, "Qizingiz bilan yolg'iz gaplashsak bo'ladimi?" dedi jilmayib. Onasi Layloni mehmonxonaga chaqirdi. Eshikdan kirmay turib onasiga, "Bu ayol kim ekan, oyi? Menda nima ishi bor?" deya onasiga pichirladi. Onasi, "Eshigimizga kelibdi. Qaytarishga uyaldim. O'quv markazidagi tanish ayollardan bo'lsa kerak. Gaplashib ko'rchi, keyin bilamiz. Faqat ortiqcha gapirib qo'yma," dedi. Laylo mehmonxonaga kirishi bilan u ayol yig'lab yubordi. O'rnidan turib so'rashdi. Laylo dovdirab qoldi. "Nega unday qilyapsiz, xola, yig'lamang," dedi. U Feruzaning onasi edi. O'tirishgach, Feruzaning onasi ko'z yoshlarini ro'molchasi bilan artdi. Sumkasidan rasmlarni olib, Layloga ko'rsata boshladi. "Bu mening rahmatli qizim Feruza. Saidning ayoli. Umarning onasi. Qarang," deb qo'lidagi suratni Layloga berdi. Laylo rasmga qaradi. Juda go'zal ayol edi. Qayerdir Umarga ham juda o'xshardi.
Feruzaning onasi Umar biznikiga kelganda sizni farishtam degandi. Onamga juda o'xshaydi derdi. Qudamdan sizni uyingizni so'rab keldim. Rostdan ham qizimga o'xshar ekansiz. Ilohim umringiz o'xshamasin. Bu dunyoda yana bir marta qizimni ko'rish nasib qildi. Allohga hamdlar bo'lsin, deb yig'lab yubordi. Laylo rasmlarini ko'rdi. Feruzaning onasi bilan suhbatlashib o'tirdi. Feruzaning onasi, nabiralarimga onalik qiladigan yaxshi ayol topilsa, qizimning ham ruhi xotirjam bo'lardi, dedi. Laylo indamay boshini egdi. Feruzaning onasi, menga endi qizimsiz, Laylo. Qizimni eslatdingiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Ilohim qo'shganingiz bilan qo'shiqaring, deb duo qilib o'rnidan turdi. Laylo, xolajon, mana bu rasmni o'zimda olib qolsam bo'ladimi? Umarning Qur'onga bo'lgan muhabbatini ko'rib, uning onasini ko'rgim kelgandi, dedi rasmni olib. Feruzaning onasi yig'lab, mayli oling, bu eng chiroyli tushgan surati edi qizimning, deb yana duo qildi. Laylo bilan quchoqlashib xayrlashdi. Xonasiga kirib suratni bag'riga bosdi. Va'da beraman, ularga o'zim onalik qilaman. Siz bezovta bo'lmang. Va'da beraman, ularni o'zim qori qilaman, inshaalloh, dedi yig'lab. Laylo Saidga turmushga chiqishga ota-onasini ko'ndirmoqchi bo'lib rosa harakat qildi. Bu safar ham ota-onasi bilan o'tirarkan Said haqida so'z ochdi. Otasi qiziga qarab, "Biz tanlaganga turmushga chiqmas ekansan, bilib qo'y, sendek qizimiz yo'q," dedi qat'iyan. Laylo ham, "Sizlar nima desangiz shu," deb Saiddan umidini uzdi. Otasining rizosisiz qurilgan turmushni xayrsiz bo'lishidan qo'rqdi. Yana rad javobi berilib, Saidning onasi ortiga qaytib ketdi. Laylo sabr etar, Saidni eslamaslikka urinardi. Oradan vaqt o'tib, o'ziga to'q, badavlat yigitdan sovchi keldi. Sovchilikka kelgan ayollardan biri, "O'g'limiz juda taqvodor yigit, haj qilib kelgan, Allohdan qo'rqadigan yigit. Davlati bor desangiz, shunday yigitga beribsiz-da qizingizni," deb ko'ndirishdi. Layloning esa hech ko'ngli yorishmas edi. Bunday taqvodorlik ortida shubhali narsa bordek tuyulardi. Biroq ota-onasi shu yigitni yaxshi ko'rgani uchun rozi bo'ldi. Istixora qilarkan qo'rqinch tushlar ko'rardi, ammo quvonchdan ko'zlari porlagan ota-onasiga bu haqda ayta olmadi. Unashtiruv zudlik bilan o'tkazilib to'y bo'ldi. Laylo qalbidan Said va Umarni yulib, oppoq libosda o'zga xonadonga kelin bo'ldi. Va'dasida tura olmadi, afsuski. Layloning turmush qurganiga bir oy vaqt bo'lgan edi. Avvaliga hammasi joyidagidek tuyulardi. Alhamdulillah, o'ylagan barcha o'ylarim o'rinsiz bo'lib chiqdi, der, baxtli his qilardi o'zini. Eri, qaynota qaynotasini hurmat qilar, ularni juda taqvodor, ilmli va ma'rifatli deb o'ylardi. Shunday qilib kunlar o'tar. Laylo o'tmishdagi Umar va Saidning o'rni ular bilan to'lgan edi. Bir kuni erining kiyimlarini yuvish uchun kiyimini olganida cho'ntagidan sigaret qutisi chiqdi. Laylo uni sekin yerdan oldi. "Bu nima?" deb eriga qaradi Laylo. Eri ham duduqlanib qolganga o'xshab, "Bir o'rtog'imniki, chekishni tashlamagandi, olib qo'ygandim," dedi. Laylo hayron bo'ldi. Qo'lidan sigaret qutisini olgan eriga tikilib qoldi. "O'rtog'imniki deyaptilar. Yaxshi gumonda bo'lishim kerak. U juda taqvodor inson," dedi ichida. Laylo ota uyiga bordi. Ota-onasini ko'rib bahri dili ochilgandi. Ancha vaqt o'tirgach eriga qo'ng'iroq qildi. "Uyga o'zingiz olib ketasizmi?" dedi. Eri, "Uyga dadang tashlab qo'ysinlar, ishim chiqib qoldi," deb javob berdi. Laylo "xo'p," dedi-da qo'ng'iroqni yakunladi. Onasi bilan suhbatlashdi. "Qo'shni mahallada bir folbin bor ekan. Odamlar ham o'sha folbinning eshigida parvona," dedi. Laylo ham, "Tavba, Alloh asrasin. Folbinning yoniga borishdan. Dinimizda man etilgan kufolga ishonish." Dadasi kelgach mashinada uyiga ketdilar. Yo'lda ketarkanlar ikkita begona ayol bilan qaynonasini ko'rib qoldi. "Bu yerda nima ishlar bor ekan? Qarindoshlarimizdan bu yerda turadiganlari yo'q-ku," dedi ichida. Qaynonasining folbinni eshigiga kirib ketganini ko'rgach xafa bo'lib qoldi. Laylo uyiga bordi. Kechki tomon qaynonasi ham keldi. Salom alik qilib so'rashgandan so'ng Laylo uning o'sha mahallada nima qilganini so'rash uchun, "Oyjon, haliga," deyishi bilan qaynonasi, "Bugun singlimnikiga bordim. Massa qilib o'tirdik. Vaqt o'tganini ham payqamabmiz," dedi. Laylo yanada hayratda edi.
Xolajon, umuman boshqa joyda yashasa aldagani qanday botindilar? Koshki edi folbinning uyiga kirib ketganlarini ko'rmagan bo'lsam, dedi. Bu o'y-xayollar boshini band etdi. Qaynonasiga qancha samimiy munosabatda bo'lishga urinmasin, qo'lidan kelmasdi. Avvalgidek qaynonasiga nisbatan qalbida hurmat, mehr yo'q edi. Bir kuni kechqurun Laylo oshxonaga suv olish uchun chiqdi. Suvni olib bo'lib ortga qaytayotganida qaynonasining eshigi qiya ochiq, qaynopasi bilan telefonda suhbatlashayotgan edi. Laylo bexosdan ularning suhbatini eshitib qoldi. Qaynonasi: "Folbin bergan anavi damlamani tinmay qaynonangga ichirsang, 1-2 oyda tinchiydi. Qutilasan keyin, qizim." "Faqat uzluksiz damlab bergin." Bularni eshitganda Layloning qo'rquvdan lablari titrardi. "Ya Alloh, o'zing asra," derdi. Xonasiga kirib suvni qo'ydi. Qalbi esa isyon etar. "Tavba, qizi bilan bir bo'lib qilishgan ekanda, Allohdan qo'rqmaydilarmi? Ularning xavfi faqat tilida-yu, amalida emasmi?" derdi. Sekin boshini yostiqqa qo'yib, ichidagi isyonni bostirdi. Ertasi kuni qaynonasini bu yo'ldan qaytarmoqchi bo'lib, rosa urindi. Qaynonasiga folbinlarga ishonish, sehr islom dinida qoralanganini tushuntirib berish, bu gunoh ekanligini eslatmoqchi bo'lib, bu haqda so'z boshladi. "Oyjon, bizning qo'shni mahallada bir folbin paydo bo'libdi. Oyim aytsalar g'alati bo'ldim. Ko'p ayollar unga ishonayotgan ekan. Allohdan o'zga g'aybni bilguvchi bormi? Folbinning huzuriga ishonmay borgan odamning 40 yillik ibodati kuyar ekan. 40 yil savob qiladimi, yo'qmi, yana bor savobini ham boy beradi. Yaqinda bir kitobda o'qigandim. Folbinning eshigini ko'rsatib yuborgan odam ham jahannamdan qachon chiqishini bilmas ekan. Alloh taolo o'ziga kufr keltiruvchi bandalarni azoblashni bilmasalar." Yana gapini tugatmasdan qaynonasi unga qaradi. "Kelin, siz bu yerga menga aql o'rgatish uchun kelmagansiz. Haddingizni biling. Siz bilgan, o'qigan kitoblarni men ham bilaman. Siz xizmatingizni qiling. Vazifangiz shu. Aql o'rgatmang menga, tushundingizmi?" deb jerkib berdi. Laylo: "Oyjon, meni noto'g'ri tushundingiz. Men hech kimga aql o'rgatganim yo'q. Shunchaki eslatdim xolos. Eslatma mu'min uchun foydalidir," dedi. Qaynonasi jerkib: "Yana gap qaytarishini buni," dedi baland ovozda. Oshxonaga qaynotasi ham kirib: "Bu nima to'polon? Tinchlikmi?" dedi. Qaynonasi yuzini burdi. "Keliningizni tili chiqib qolibdi. Menga aql o'rgatyaptilar o'zlaricha. Bilsangiz, kelin men siz bilgan narsalarni bilib bo'lganman. Kechagina tuxumdan chiqqan jo'ja bo'la turib menga aql o'rgatmaysiz. Tushundingizmi?" dedi achchiqlanib. Qaynotasi ham qaynonasidan qolishmadi. "Menga qarang, kelin. Hamma o'z o'rnida bilsin. Aql o'rgatish sizga qolgani yo'q. Biz dindor oilamiz. Sizning ishingiz bizning xizmatimizni qilish. Xudoga ming karra shukr. Men ham oyjoningiz bilan dinni yaxshi bilamiz. Bizga o'rgatadigan odam shart emas," deb u ham do'ng'illab berdi. Laylo esa ularga gapning foydasi yo'qligini tushunib, boshqa so'z aytmadi. Ichi yana g'alayon qilardi. Dindor oila shu mahali. Birgina eslatmam uchun itdek qopib tashlashdi. Endi mening hayotim shular bilan o'tar ekanda. Dindorliklari faqat xo'ja ko'rsinkami? Alhamdulillah, erim ulardek emas. Meni hurmat qiladi. Shukr va sabr qilay. Inshaalloh hammasi iziga tushib ketadi," dedi. Hozirgi kunda bunday taqvodor oilalar ko'payib ketdi. Dimog'idan nari yotmaydigan bunday dindorlikni kimga foydasi bor? Alloh hammamizni isloh qilsin. Said o'ta irodali ota edi. Farzandlari uchun kuchli va qat'iyatli bo'lishga hissiyotlarga erk bermaslikka, ularni islom yo'lida sobit qori va olimlar bo'lib yetishishi uchun qo'lidan kelgan ishni qilardi. Bir kuni do'sti Kozim bilan suhbatlashgisi keldi. Bir joy tayin qilib o'tirishdi. Feruzadan keyin Kozim uning yaqin maslahatchisi edi. Unga ikki dunyoda foydali maslahat berardi. "Bilasanmi do'stim, men Allohni seva olmabman. Senga bera oladigan yagona tavsiyam bu dunyoga qalbingni bog'lama. Xohu mol-mulk bo'lsin, xoh ayol. Qalbingga ehtiyot bo'l. Agar Alloh qalbing bilan imtihon qilsa chidolmaysan, do'stam. Masalan, men birini sevdim. Uni yo'qotishdan qo'rqqanimchalik hech narsadan qo'rqmadim. Nimani yo'qotishdan qo'rqsang,
Alloh u bilan sinarkan. Oqibati nima bo'ldi? Qo'rqqanim bo'ldi. Uni yo'qotdim. Vaqt o'tsa-da unuta olmadim. Tushundimki, qalbing Allohga oshno bo'lsa, faqatgina u qalbingda ekan. Dunyoda yo'qotganlaring arzimas matoh. Kozim ham Saidning gapiga qo'shildi. To'g'ri, bir xilda qalbing Allohdan o'zgiga bog'lanib qolganini sezmas ekansan. Mashoyiqlar ham qalb o'ladi, lekin egasi buni sezmaydi deyishgan. Said, Allohning huzuriga faqat uning sevgisi ila qaytaylik. Bu gunohkor qalb bilan uning huzuriga qaytishdan qo'rqaman. Bu qanday qalbki Allohni unutib bandasini sevsa. Allohim, qalbimni isloh et. Men zolimlardan bo'lib qoldim. Kozim, men bilgan Said hech qachon qalbini Allohdan o'zgaga bo'shatib qo'ymaydi. Bir rivoyat bor, eshitganmisan? Aytib beraman. Shoyat yanada kuchli bo'lsang. Sen metin irodali inson va otasan. Seni irodangni ko'rib, men ham quvvatlanaman, do'stim. İnşallah maqsading farzandlaringni qori qilishga erishasan deb uni ruhlantirdi. Laylo yangi xonadondagilarning niqoblari yechilgandan so'ng hayratda qolgandi. Hamma narsa ko'ringanidek emas deyilganidek, ular ham o'zlari aytgandek taqvodor emasdilar. Hatto yomon oilalar ham o'zgi ziyoli ayolni kelin qilishni istaydi. Laylo esa ularning niqobdagi soxta yuzlariga aldangandek his qilardi o'zini. Erining cho'ntagidan sigaret qutisi topilgandan so'ng ichiga gumon tushgandi. Qaynonasining asl yuzi ochilgandan keyin birgina umidi eridan edi. Allohim, o'tinaman. Erim yaxshi inson bo'lsin, deb duo qilar, sabr qilardi. Bir kuni yana ota uyiga bordi. Onasiga bor gapni aytib berdi. Bizni aldashdi oyi. Ular o'zlari maqtangandek dindor emas ekan, dedi. Onasi, nima qilarding endi qizim? Ular oqni qora desa qora, qorani oq desa oq deysan. Sabr qilasan, insof berib qolar, dedi. Laylo, nega oyi? Ayting nega? Menda fikr bo'lishi mumkin emasmi? Nega haqni aytishdan uyalishim kerak? Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, haqni aytishdan to'xtamayman. Mayli, mayli bir marta inkor qilishar, balki ko'p marta. Baribir bir kun tushunishadi, dedi. Onasi, menga qara qizim. Qaynonang senga men emas, haq deb gapingga kirib ketadigan. Oila o'yinmas qizim. Shunday qilaversang, ajrashtirib yuboradi qaynonang seni, dedi. Laylo, Allohdan o'zga dardkashim yo'q. Bandalardan qo'rqib haqni gapira olmasam, oilam buzilmasin deb dinim uchun hech narsa qilmayman. Agar kurashmasam, yillar o'tib ulardek bo'laman axir. Sizga dardimni aytgandim, dedi yig'lab. Onasi, nega tushunmaysan? Bizda haq bo'lmaydi. Bo'yningni egishingga to'g'ri keladi, dedi. Laylo, boshim og'ridi. Xonamga kiray deb xonasiga kirib ketdi. Kitoblari orasidan Feruzaning suratini olib siladi. Birgina siz meni e'tirozsiz tinglaysiz. Alloh sizni dunyo fitnasidan omonda qilibdi. Qaniydi meni ham ustimga tuproq tortilsa, dedi. Laylo Feruzaning suratiga tikila-tikila uxlab qoldi. Koshkiydi. Koshkiydi uyqu barcha narsani ortga qaytarganda. O'sha munofiq xonadon uning uchun umuman begona bo'lganda. Ular haqida bilmasaydi. Lekin ular bilan yashashga, nima desa ko'nishga, itoat qilishga majbur. Faqatgina xizmati va bo'lajak bolalarni dunyoga keltirish uchungina yashayotganini bilish, rozi bo'lish qanchalar og'ir. Faqatgina xizmati va bo'lajak bolalarni dunyoga keltirish uchungina yashayotganingni bilish, rozi bo'lish qanchalar og'ir. Dindorlikni niqob qilganlar bilan niqobsiz yashash. Dam olib o'ziga keldi. Derazadan qaradi. Kech tushgan mahal. Xuddi daraxtdan to'kilayotgan barglar bardam bo'l deb dalda berayotgandek edi. Shu mahal kichik bola Laylolarning uyi yonidan o'tayotgandi. Laylonning ko'zlari yoshlandi. Dam kular. Umar. Umar jonim. Umar. Umar jonim, deya o'rnidan turib hovli tomon yugurdi. Oyoq yalang chiqib ketganini ham sezmadi. Orqasidan onasi hayron. Laylo, deb qolaverdi. Ko'chaga otildi. Bola g'oyib bo'lgandi. Onasi ketidan yetib borib, "Nima bo'ldi qizim? Ahvoling joyidami?"
Yomon chukurdingmi bolam? Dedi ustiga narsa tashlab. Laylo yig'lab, bittasiga o'xshatdim, dedi. Onasi, unaqa qo'rqitma qizim. Ketganingdan keyin o'y xayolim senda bo'ladi, dedi. Ichkariga kirdilar. Soatga qaradi. Uyga ketar vaqt bo'lganda. Ichida xayr, tiniq osmonim. Salom g'urbatga oshonam. Meni kut, ketayapman, dedi. Bu safar ham eriga qo'ng'iroq qilib olib ketishini so'radi. Javob esa, ishim ko'payib ketdi. Bugun ham dadang tashlab qo'ysinlar, iltimos, dedi. Uyga borgach, yarim soatlardan keyin erining mashinasi keldi. Laylo oshxonadagi yumushlarni tugatgach, uning yoniga chiqdi. Eshikni endi ochmoqchi bo'lganida, quloqlari tuygan so'zlarga ishonmasdi. Erining, "Ozgina sabr qil. Shunchasiga chidading-ku. Xotinimni sevmayman. Shunchaki yashab yuribman. Bilasan, seni o'rningni mingta ayol bosolmaydi. Doim va'damni bajarganman. Yana qancha isbotlashim kerak senga?" Laylo ko'zlarini yumdi. Ochgach yuzlarini injuvlar qopladi. "Yaxshi gumon qiluvchi bo'l," dedi o'ziga o'zi. Go'zal gumon bilan o'zini ovutib yashardi Laylo. Badavlat hoji, taqvodor yigit deya ta'riflangan eri sigaret chekib, nomahram ayollar bilan yuradigan niqobli taqvodor ekanini bilmagandi. Ota-onasining hurmati uchun shu xonadonda yashashda davom etardi. Bir kuni erining telefoniga xabar keldi. Ayol kishidan edi. "Sizni sog'indim. Bugun ham uchrashamizmi?" deb yozilgan edi. Qo'llar qaltirardi. Yoshlar tomchilardi. Eshikdan otilib chiqdi. Qaynonasi va eri o'tirgan xonaga kirdi. Ko'zlarida yosh bilan telefonga ishora qildi. "Nima bu? Sizning hojiligingiz shumi hali? Taqvodor suratiga bu ahvolda kirishga uyalmadingizmi?" dedi. Eri telefonni olib, "Men xohlasam 10tasi bilan yuraman. Nima ishing bor? O'zingcha ro'mol o'rab 4ta kitob o'qiganingga aqllilik qilasan? Yoqmasa 4 tomoning qibla." Qaynonasi ham iljayib indamay tomosha qilib turardi. Laylo yig'lab, "Alloh jazoingizni bersin. Yolg'on bilan erishgan barcha narsangiz bir kun boshingizga to'qmoq bo'lib urilsin," dedi jahl bilan. Laylo yuziga kelib tushgan qattiq darsakini his qilmay qoldi. Jahl bilan xonasiga kirib, narsalarini yig'ishtira boshladi. Keyin tizzalab o'tirib oldi. O'yladi. Tahorat olib namoz o'qidi. Sabr tiladi. Hidoyatga chorlab to'g'ri yo'lga boshlay olaman deb o'yladi. Sabr etdi. Ot aylanib qozig'ini topar, dedi ichida. Qaynonasi ham Layloni uyiga jo'natmay qo'ygandi. Gullab qo'ymasin degan xavotirda edi. Oradan 3 hafta o'tdi. Layloning onasi qizidan tashvishlanardi. Uning oyoq yalang ko'chaga chiqib ketgani ko'z oldida jonlanardi. Uyga kelmayotganidan undan-da ko'proq xavotir ola boshlab, o'zi Layloning uyiga bordi. Darvozani quda sochdi. Salom alikdan so'ng Laylo mehmonxonaga choy bilan kirib keldi. Ona qizini ko'rib, nimadir bo'lganini sezdi. Qudasi bilan gaplashib o'tirarkan, darvoza qattiq taqilladi. Xuddi eshikni buzib yuboray, derdi. Laylo, "Hozir!" deya darvozani ochdi. Bir ayol darvozadan kirishi bilan Layloga tirmashib ketdi. Hovliga onasi ham chiqib, qizini uni qo'ldan ajratib bag'riga bosdi. "Kimsiz? Nega shallaqilik qilyapsiz?" dedi. Ayol, "Qizingga aytib qo'y, erimdan uzoq tursin." Ona hayron bo'lib qudasiga qaradi. Qudasi, "O'chir ovozingni. Nima deyapsan? Qanaqa yer?" dedi u ayolga. Ayol, "O'zingizni go'llikka solmang. O'g'lingizda erim," dedi. Qudasi, "Hozir hammasini tushuntirib beraman," deb alanglardi. "Hech narsani tushuntirishingizni hojati yo'q. Hammasini tushundim. Ketki qizim, yig' narsalaringni. Bu yerni endi yelkangni chuquri ko'rsin. Ko'zingni yoshlama, bolam," dedi qudasiga qarab. Qudasi bo'lsa, "Jon quda, qo'ni qo'shni, qarindosh urug' nima deydi? Sal o'zingizni bosing, keling o'tirib gaplashaylik," dedi. Onasi, "Men sizga gaplashadigan gapim yo'q," dedim. "Endi bildim qizimni yubormayotganingizni. Insof ham kerak odamga. Namozxonmiz, taqvodormiz deb o'zingizni ko'pirtirishni bilasiz.
İslomiy oila bo'lganingizda ko'zlari yosh to'kmasdi. Uyati, Alloh insof bersin sizlarga, dedi va Layloni olib ketdi. Layloning otasi ham bu haqda eshitib ajrashtirmoqchi edi. Layloning onasi tinmay, o'zi hammasiga siz aybdorsiz. Tanlaganimga tegasan, bo'lmasa sendek qizim yo'q deb turib olmaganingizda bular bo'lmasdi, deb otasi bilan janjallashardi. Otasi ham o'sha payt shu aqling qayerda edi? Boy ekan, namozxon ekan, falon falon deb o'zingni ham tiling burroy edi. Yaxshiya senga faqat meni ayblash, derdi. Laylo esa bu janjallardan to'yib ketgandi. Axiri portladi. Bo'ldi, yetar. Yetar bas. Ortiq Allohning qadarini muhokama qilmanglar. Nima bo'lsa xayrli bo'ldi. Vaqt ortga qaytmaydi endi. Janjal qilganinglar bilan baxtli bo'lib qolarmidim? Allohning hikmatini ko'rmayapsizlarmi? Boylik, mansabga aldanganimizning oqibati bu, dedi. Ota-onasi lom-lom deyishmadi. Boylikka va soxta taqvodorlikka uchgan ularning o'zi edi. Otasi o'zini aybdor deb hisoblar, umrida ilk bor afsusdan yig'ladi. Kechir bolam. Men seni faqatgina yaxshiligingni o'ylagan edim. Ularga aldanganimni bilmabman, dedi. Laylo otasini bu holda ko'rib chiday olmadi. O'zingizni ayblamang, dedi jon. Men baxtliman. Ularning qo'lidan qutqardingiz meni. Bundan boshqa baxt bo'lishi mumkinmi? Deb otasining dardiga malham bo'ldi. Laylo tezda oyoqqa turishga bardam bo'lishga harakat qilardi. O'tmishni unutishga, kelajagini qaytadan qurishga tirishardi. Kitoblar bilan shug'ullanar, ilm bilan band bo'lar. Yomon xotiralarni eslamaslik uchun qo'lidan kelgan ishni bajarardi. Bu yo'lda Qur'on unga kuch bag'ish etardi. Bir kuni kitob o'qib o'tirarkan, onasining nimalardir deb nola qilayotganini eshitib qoldi. Hoji bo'lmay ketgur. Kashanda, bo'yniginang uzilgur. Seni hajga rahmon emas, shayton chaqirgan. Boy bo'lmay, har balo bo'l iloyo. Guldek qizimni baxtsiz qilding, turqing qursin, deya o'ziga o'zi gapirib qarg'anardi. Laylo onasiga qarab kuldi. Oyi, bo'ldi, asabilashmang. Qarg'amang. Men hozir baxtliman, alhamdulillah. Oyi, Alloh hammani jufti bilan yaratgan. U meni juftim emas ekan. Xohlaysizmi sizga tarixdan misol keltiraman? Alloh insonni chin jufti bilan birga bo'lguncha kimningdir qo'liga omonat qilib qo'yadi. Masalan, Yusuf alayhissalomning dunyo va oxiratdagi juftlari Zulayxodir. Yusuf alayhissalomdan oldin Zulayxo Misr azizining nikohida omonatda bo'lgan. Sahih raviylarga ko'ra, Alloh Zulayxoni Yusuf alayhissalom uchun pok saqlagan. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning juftlari Xadija onamiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan nikohlanishlaridan oldin ikki erlarning omonatida bo'lganlar. Men ham chin juftim bor, oyi. Uni uchratgunimcha men ham omonatda bo'lganman, demak. Siqilmang. Hali shunday juftim bo'ladiki, ko'rib ko'zingiz quvnaydi inshaalloh, dedi. Onasi bularni eshitarkan suyundi. Laylo jilmayib, oyi, bugun yaqin dugonam bilan aylanib kelmoqchi edim. Havodan nafas olib kelaman, maylimi? Dedi. Onasidan ruxsat olgach, dugonasi bilan sayr qildilar. Layloning qarindoshlari uning turmushi buzilishini istashmadi. Birgina shu sabab ajrashish to'g'ri yo'l bo'lmasdi. Otasining hamyoniga fikrdan qaytarish uchun ko'p qarindoshlari kelar, ajrim yechim emasligini aytib maslahat berishardi. Shunday kunlarning birida otasining yoniga amakisi keldi. Bilasan, buni umr savdosi deydilar. Kuyovingni xotini deb qizingni oilasi buzilmasin. Oila muqaddas dargohdir. Taloq Allohga xush kelmaydigan ishdir. Arshni larzaga keltirmanglar. Laylo ham yana o'ylab ko'rsin. Ko'nikish imkonsizdek ko'rinadi boshida. Ammo sabr qilinglar. Hoji bo'lsa kuyoving ehson qilsa, buning ustiga kimsan falonchiga qiz berdim deb aytgan bo'lsang, o'zing keyin nima qilasan? Layloning taqdiri nima bo'ladi? Shularni hech o'yladingmi? Dedi. Otasi, kundoshli uyda kunda janjal deydilar. Qizimni kundoshli uyda ko'ra olmayman. Rayimga qarshi bormay turmush qurdi. Men aybimni yuzimga solgani yo'q. Uni bilaman. Agar men yarash desam yarashadi. Lekin men otaman. Uni o'ylashim zarur. Amakisi, Laylo uchun ham oilani saqlab qolishing zarur. Ajrashgan taqdirda ham boshqasiga ham ikkinchi xotin bo'lib uzatasanmi? Mayli oylar qiynalar, yillar qiynalar. Lekin bir kun ko'nadi. Yaxshilab o'ylab ko'ring.
butun boshli insonni hayotini bunday oson hal qilib bo'lmaydi dedi. Ammo otasi xohlamasdi. Amakisining so'zlaridan keyin o'yladi. Kuyovining ham ajrashishni istasa ajrashaman, ko'naman desa yashayman degan so'zlarini ham esladi. Juda katta mashmasha yuziga kelgan. Hamma ikkilanardi. Layloning otasi qizining turmushini saqlab qolish mumkin deb o'yladi. Biroq bir kuni tongda onasi eshikni yopib qolib, Bomdodga ketyapman dedi. Ayoli darvozadan erini kuzatarkan ikkisini ham ko'zi tong saharlab ostonasiga qandaydir suv sepayotgan ayol qudalariga tushdi. Layloning otasi qattiq qo'rqib ketgandi. O'sha kundan beri Layloda ham holsizlik, bosh og'rig'idan yotib qolish kuzatilgandi. Har kuni og'irlashar, boshi tinmay og'rirdi. Otasi esa buning sababi nima ekanini bilmasdi. Shunday xavotirlar ichida ekanlar, qo'shnisining ayol quda haqidagi haqiqatlari Layloning ahvoliga aloqador ekanini bilishdi. Qo'shnisi ularga, "Guldek qizingizni u oilaga ravo ko'rganingizga hayronman. Ayol qudangiz meni qarindoshim bo'ladi. Yoshligidan bilaman, kimdandir qo'l olgan. Folsiz, folbinsiz tura olmaydi. Bir necha kun oldin ham ostonangizga suv sepayotganini ko'rgandim. Bir narsani boshlagan bu degandim. Shundan keyin siz Layloni tobi yo'q, shifokorlar sog'-salomat deyishyapti dedingiz. Issiq sovuq qilsa ham shunday bo'ladi. Ehtiyot bo'linglar, dam solib yuringlar dedi. Laylo yanada ko'p zikr, tahorat, namozlar va Qur'on tilovati bilan yengdi bu og'riqlarni. Uni o'sha xonadonga qaytib borish cho'chitardi. Otasining rangi bo'g'ilib kirib keldi va onasiga qaradi. Men ularni yarashtiraman deb yursam, ayol quda qizimizni o'g'ri deb gap tarqatibdi dedi. Onasi, "Nima? O'g'ri debmi?" Otasi, "Bugun eshitib qoldim. Butun mahallasiga kelinimning qo'li egri chiqdi. Uyimizni tunab, yana o'zimizni o'g'limizni yomon nomga bulg'ab ketdi. Ko'rmaganni ko'rgani qursin. Kelinimni ko'zi och ekan deb hammaga yomonlabdi. Men hali shularga qizimni beramanmi? Folchi, tuhmatchi oilaga-ya? Ularga endi itimni ham ravo ko'rmayman. Tuhmat qildilar oilamizga. Bunday qudani, kuyovni, qarindoshlikni boridan yo'g'i yaxshi," dedi. Layloni yarashtirish ajrim bilan tugadi. Kimdirlar uchun ajrim yomon xotima edi. Biroq Laylo uchun bu osodlik edi. Munofiqlik va johillik kishanidan uzilish bo'ldi. Said bilan endi oralarida farq yo'q edi. Bir vaqtlar oilali, ikki bolali deb uni o'ziga mos ko'rmagandi. Alloh uni nimaga munosib ko'rganini o'ylardi. Umarni sog'ingandi. Uning kichik qalbidagi buyuk Qur'on muhabbati unga bo'lgan sog'inchni oshirardi. "To'yim bo'lyapti, Umar. Kel, kutaman," deganida Umarning mo'ltirab yoshlangan ko'zlari yodiga tusharkan, o'zini ham ko'zlari injiq sochardi. "Men kechir, Umar. Va'damda tura olmadim. Sen bilan bo'la olmadim. Farishtang bo'la olmadim," derdi. Ramkaga solib qo'ygan Feruzaning suratini qo'liga oldi. Nur taratgan yuzlarini siladi. "Siz ummatga kerak edingiz, ey qalbi Furqon. Bu ummatning umrlari sizsiz qoldi," dedi suratni bag'riga bosib. Onasi xonasiga kirdi. "Jonim qizim, o'zimni siqilma. Oyni 15 qorong'u bo'lsa, 15 yorug'. Yoshsan, baxting ochilib ketadi inshaalloh," dedi boshini silab. "Asl baxt nima o'zi, oyi? Bilasizmi?" dedi Laylo. "Allohning huzuriga go'zal xotima bilan qaytish." ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. من ortga qolgan o'tmish uchun o'kinmayman, oyi. Buni Alloh tomonidan berilgan go'zal nasihat deb qabul qildim. Saiddan sovchi kelganda mensimagandik. Alloh bizni g'arib qildi. Biz mukammal deb o'ylagan bandalar bilan sinaldik. Alloh kalomini jo qilgan qalbli insonni boylikka ko'milgan munofiqqa alishdik. Menimcha bu Robbimning oq qorani ajratishimiz uchun ko'rsatgan hikmati, dedi. Onasi, "O'sha bolaga hech kimga qaramay berishim kerak edi seni. Dadangni ham ko'ndirgan bo'lardim. U bilan baxtli bo'larmiding?" dedi. Laylo ham kulib, ham yig'i bilan hukm o'qildi. Taqdirni yozuvchi qalamlar to'xtadi. Siyohlar quridi. Sahifalar bitdi.
Baxt Rabbimning qadaridir. Men baxtliman, alhamdulillah, dedi. Onasi ham yig'lab xonadan chiqdi. Ota-ona uchun farzandining qalbiga yetgan tikanchalik azor ularga xanjardek botadi. Agar farzandining yoshlariga o'zlarini sababchi deb bilsalar. Kunlar shu zaylda o'tar. Laylo esa Qur'ondan kuch olardi. Umarni o'ylardi. Jajjigina barmog'i mushafning ustida, kipriklari, chimirilgan qoshlari, oyatlarni tajvidli o'qigan lablari. Uni sog'inmaslikni iloji yo'q edi. Shunday o'ylar bilan o'quv markaziga yo'l oldi. U yerdagina Robbisining kalomini dunyoga aralashmay qiroat qila olardi. Yana o'sha xonaga kirdi. Laylo uchun go'yo bu xona faqat Qur'on xonasi edi. Qur'onini ochib o'qiy boshladi. Baqara surasi 286-oyatini ajib qiroat va tadabbur bilan go'zal qiroat qilardiki, koridor tomondan qadam tovushlari quloqqa chalinar, o'qishda davom etardi. Qur'ondan boshini ko'tarib eshik tarafga qaradi. Xayollar nahot hayotga ko'chgan bo'lsa-da, qarshisida yoshlar bilan kichik Umar turardi. Laylo yosh boladek uning yoniga shoshildi. Allohga hamdlar bo'lsin, Umar, senmisan? Tush ko'rmayapman-a? Dedi. Umar kulib, "Ha, farishtam, men Umarman," dedi. Laylo o'zini tutib turmadi. Umarni bag'riga to'yib-to'yib bosdi. Sochlarini siladi, yonidan ketishini istamasdi. Laylo, "Nima gaplar endi, Umar? Qur'on o'qiyapsanmi?" dedi. Umar, "Ha, alhamdulillah. Har kuni dadam bilan o'qiymiz. Ko'p suralarni yodlab oldim. Ertaga farishtamga ham o'qib beraman," dedi. Laylo uning yoniga shirinliklarni qo'yib, "Mashalloh. Menga ham o'qib ber, Umar," dedi. Umar xo'p deb tik turdi. Qiroatdan oldin duo qilib, qiroat qilishni boshladi. Shunday go'zal darajada qiroat qilardiki, mahliyo bo'lmaslik imkonsiz. Shu bola o'qiganchalik kalomga muhabbat va hurmatni ba'zi katta odamlarda ham topolmaysiz. O'qib bo'lgach, qo'llar duoga ochildi. Pichirlab, nimalarnidir so'rardi. Laylo unga tikilib turardi. Bo'lgach Umar, "Men endi boray, dadam qidirib yurgandir. Albatta yana kelaman, maylimi?" deb Laylo bilan xayrlashdi. Ortidan Laylo, "Kel, kutaman Umar. Mendek tashlab ketma meni," dedi. Qur'on insonni dunyo va oxiratda saodatga yetaklaydi. Umarning qalbiga esa Qur'onning bir cho'g'i tushgan. U har kun Allohning marhamati bilan yonib turadi. Unga onasi Feruzadan meros edi bu muhabbat. Qur'on qalblarga nur, tanaga salomatlik olib keladi. Qur'onga muhabbatli, shavqli bo'lgan inson vafot etsa-da, uni yer yuzida eslovchilar ko'p bo'ladi. Qur'on ila Alloh aziz etgan insonlar odamlarning qalbi va duolarida yashaydilar. Feruzaning ham eng katta orzusi Allohning huzuriga ummatga Qur'onni o'rgatib qaytish edi. Ummatlarga ibrat bo'lgan muallim, qalblarda Qur'onning ishqini yoygan ayol bo'ldi. Qur'on bilan bo'ldi. O'zga ayollar kabi qasrlarda yashash, go'zal liboslar kiyish, badavlat bo'lish uning uchun maqsad bo'lmadi. U butun ummatga Qur'on muallimasi bo'lishni maqsad qildi. Butun ummatga o'rgata olmagan bo'lsa-da, ummatga yetakchi bo'ladigan Umarning qalbiga Qur'on ishqini muhrlab ketdi. Haqiqiy ummat muallimasi bo'ldi. Uni qora tuproq bag'riga oldi, ammo Qur'on ishqi Umarning qalbiga ko'mildi. Ko'pchilikka berilmaydigan sharaf berildi. Umar nasibasi kesilib, amallari to'xtagan paytda ortidan Qur'onni ochib, haqqiga tilovat qiluvchi farzandlari bor. Yana qadamlar mozorda to'xtadi. Umar yana butun qabristonni tutgan qiroatda onasining qabri ustida o'tirardi. Qo'llar duoga ochildi. Bo'lgach Umar Feruzaning qabrini quchdi. "Onajonim, onam, bilaman hozir juda go'zal bo'lib uxlayapsiz. Qiroatim yoqdimi? Men qori bola bo'laman, oyi. Keyin siz meni tabassum bilan jannatda kutib olasiz. Jannat qanday ekan, oyijon? U yerda ham Qur'on o'qiyapsiz-a? Men sizni yaxshi ko'raman. Men yana kelaman, oyi. Har safar yodlagan suralarimni sizga o'qib beraman. Men farishtam, go'zal oyijonim," dedi. Said ham Umardan so'ng tilovat qildi. Duo qilib qabristondan chiqdilar. Umar, "Dada, oyim jannatlarda-ya?" Said, "Ha, bolam, jannatlarda," dedi. Umar, "Biz qachon jannatlarga ketamiz?" dedi. Said, "Alloh xohlagan kun. Jannatga kirish uchun yaxshi amallarni ko'p qilish kerak," dedi. Umar,
Unda oyim ham yaxshi amallarni juda ko'p qilgan ekanlar-da. Men ham qilaman. Keyin Alloh meni jannatiga kiritadi-ya dedi. Inshaalloh kiritadi. Sen uni yaxshi ko'rsang, Qur'onni yodlasang, amal qilsang albatta kiritadi inshaalloh dedi. Umar, men Allohni juda yaxshi ko'raman. Qur'on yodlayman. Yaxshi amallar qilaman. Alloh meni ham yaxshi ko'radi, shunda to'g'rimi? Dedi kulib. Said Umarning boshini siladi. Alloh hamma bandasini yaxshi ko'radi. Seni ham, u hamma bandasini yaxshi ko'radi. Bandalar esa buni bilmaydi, dedi kulib. Alloh barcha bandalarni yaxshi ko'radi. Bandalar buni bilmaydi. Gar o'lsam ortimdan Qur'on o'qigan, ruhim orom topib so'ylasin dilim. Alloh, Alloh deya yashnasin jon. Umar Qur'onga yanada sho'ng'ib ketdi. Uyqusida ham oyatlarni aytib chiqardi. Said esa unga har kuni yangi sovg'alar olib kelib rag'batlantirardi. Qur'oniy qissalarni eshitmagunicha Umarning uyqusi kelmasdi. Kechalarning birida Umar yana qissa tinglash uchun otasini yoniga borib yotdi. Soqollarini erkalab, jajji barmoqlari bilan siypaladi. "Dada jonim, menga yangi qissa aytib berasiz-a?" dedi. Said uning yuzidan o'pib, "Mayli, hozir topishmoq aytaman. Sen esa qaysi qissani aytishimni topasan, bo'ptimi?" dedi. Umar qo'llarini o'ynatib, "Yangisidan ayting, hammasini eshitib bo'ldim. Iltimos, iltimos!" dedi. Saidning boshi qotdi. Haqiqatdan ham barcha Qur'oniy qissalarni Umarga aytib berib bo'lgandi. Said, "Yangi qissani Alloh xohlasa ertaga kechqurun aytib beraman. Hozir senga bir bola haqida aytib beraman. Eshitasanmi?" Umar, "Ha!" dedi quvonch bilan. Said, "Bir bor ekan, bir yo'q ekan, bir bola bo'lgan ekan. Uning ismi Umar ekan. U juda aqlli bola ekan" deyishi bilan, "Iya, bu men-ku?" dedi dadasiga kulib. Said ham bosh chayqab, "Ha!" deb davom etibdi. Umar Allohning karomini har kuni o'qar ekan. Alloh uning yoniga qanotlari katta farishtalarni yo'ldosh qilib qo'ygan ekan. Qur'on o'qigani sayin qalbi va yuzi nurga to'lib borar ekan. "Oyimga o'xshabmi?" dedi ko'zlarini Saidga tikib. "U yana ko'p sura yodlasa, qori yigit bo'lar ekan. Ota-onasining boshiga toj kiydirar ekan" dedi Said va to'xtab qoldi. "Umarni farishtasi haqida ham aytib beringda-da. Qur'onni o'rgatgandan keyin uyquga ketgan farishtasi haqida" deb turib oldi Umar. Uning yoniga Fatima ham qo'shildi. Ikki go'dak onalarini juda sog'ingandilar. "Iltimos" deya mo'ltirab turgan ko'zlarga boqib, Said o'zini tiydi va bir farishta bo'lgan ekan. U shunday go'zal farishta ekanki, ko'kdagi oydek nur sochar ekan. U Qur'onni juda-juda sevarkan. Farishtaning ismi Feruza ekan. U hammaga Qur'onni o'rgatishni xohlarkan. U farishta Allohning yer yuziga tushirgan ne'mati ekan. Qanotsiz, lekin buyuk farishta ekan. U farishta o'ziga o'xshagan ikki farishtani onasi ekan, deb bag'rida yotgan Fatima va Umarga qaradi. Ular ham, "Bittasiniki Fatima, bittasiniki Umar," dedilar kulib. Said bu yog'iga qanday davom etishni bilmasdi. Ularning yaralarini yangilashni istamasdi. Fatima esa jimib qolgan Saidga, "Yana aytingda da iltimos," deya yalinardi. Ammo tillar to'xtagan, qalb istirobdan siyoh edi. Shunda Umar, keyin u farishta bolalariga suralar yodlatibdi. So'ng farishta kasal bo'lib qolibdi. Chunki Alloh uni sog'inib qolgan ekan. Farishta ko'p o'tmay Allohning yoniga ketibdi. Qolgan farishtalarni esa Qur'on o'rgatishi uchun tashlab ketibdi. Hozir farishta jannatda yashayotgan ekan. Qolgan farishtalarni u yerda kutayotgan ekan deb tugatib qo'ydi. U farishtadan Alloh rozi bo'lsin. Said bolalarni uxlatib o'zining xonasiga kirdi. Qur'on o'qidi. Qur'on o'qiganda yana qalbi taskin topardi. Qur'onni xatm etar, har kecha shunday o'tardi. Navbat Qof surasining 19. oyatiga kelgandi. O'lim talvasasi haqidagi oyatni qiroat qilarkan to'xtadi. Ko'z oldiga Feruzaning jon taslim qilar chog'i keldi. O'shanda so'nggi bor Saidning qo'llaridan mahkam tutib, "La ilaha illalloh" degandi. "Go'zal xotimaga erishib ketding-a?" dedi Said. Yana o'qidi. Oyatlarning tafsiriga tosh qalblar yig'lamay tura olardi xolos. Qay ishda mashg'ul bo'lsang, o'sha ish ustida o'lasan. Qanday o'lsang, shunday hashar.
qayta qurilish qilinasan. Amallarimizga xushyor bo'laylik. Inshaalloh dunyodan ketar choqda go'zal xotima ila ketsak. O'quv markazida soatlab kitob o'qib o'tirgan Saidning yoniga muallima ayol keldi. Qanday kitob ekan ustoz? Dedi kirishga izin berilgandan keyin. Said boshini kitobdan ko'tarib, "Ozodapa, sizga necha marta aytdim, meni ustoz demang", deb xijolat qilmang. Ozoda muallim, "Ustozni ustoz demay nima deydi?" deb kuldi. "Ertalabdan beri xonangizdan chiqmaysiz. Hayron bo'ldim, nima qilayotgan ekan?" deb. "Qanaqa kitob o'qiyapsiz o'zi?" dedi. Said, "Umarga Qur'oniy qissalarni aytib berayotgandim. Tugatdik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ham ko'p bor aytib berganman. Sahobiylarni ham yaxshi biladi. Endi tobiylarning hayotlaridan ham aytib bermoqchiman. Juda tez ilg'a bo'ladi. Shuning uchun o'qiyapman. Aytib beraman inshaalloh", dedi. Ozoda muallima, "Mashalloh, juda zehqilli bo'ladi Umar. Inshaalloh Umar ibn Xattob, Umar ibn Abdulazizdek bo'ladi. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Bolalaringizni rohatini ko'ring", dedi. Said, "Ilohim aytganingiz kelsin", dedi. "Ha, uylanishni ham o'ylangandi Said. Bolalar ulg'ayapti", dedi Ozoda muallima. Said, "Oson ish emas ekan Ozoda opa. O'gaylik qilishidan qo'rqaman. Baribir o'z bolasidek ko'radigan ayollar kam. Uyda ham shu gap. Odam juda charchadi", dedi. Ozoda muallima, "Ha, Alloh oson qilsin. Layloch u bo'lmaydimi?" dedi. Said sukut saqlab qolib, "Turmushga chiqib ketgan-ku", dedi. Ozoda muallima, "Hali eshitmadingizmi?" "Xullas", deyishi bilan, "Darsga chaqirishyapti ustoz", deyishgani uchun u yerdan ketdi. Dunyoga kelish ham, ketish ham bor. Said ichida Ozoda muallimaning gaplarini o'ylardi va "Tavba, hammaga men bekorchilikdan uylanmayotgandek ko'rinayapman chog'i. Ular aytgandek uylanish oson bo'lganda edi, unutish oson bo'lganda edi. Hamma ayol ham farzandlarimni olim o'qori qilganda edi. Men ummatga munosib kuchli onani qidirayotganimni bilishganda edi. Bunday deyishmasmidi? Ha, bo'ldi, ko'p o'ylab yubordim", dedi va kitobiga qaytdi. Laylo o'quv markazida dars tayyorlar, dars o'tar, dardlar ancha kamaygandi. Bir payt Ozoda muallimaning yoniga yuzi nurli bir ayol keldi va u bilan quchoqlashib ko'rishdi. Laylo ustozini biroz qizg'ondimi yoki u ayolning kimligi bilan qiziqdimi, ularning yoniga yaqin bordi. "Assalomu alaykum. Muallima bilan tanishmisizlar?" dedi qiziqqan ohangda. Ozoda muallima kulib, "Bir necha yillar avval shu yerda o'qigan talaba qizlarimizdan biri. Munavvar ustozning shogirdi Madina", deb javob berdi. Ular birgalikda o'tirib choyxo'rlik qilib suhbatlashishdi. Bu yer menga eski yillarni eslatib yubordi. Mana shu koridorda Qur'onni o'qib yurardik. Zo'r damlar edi-da", dedi Madina. Ozoda muallima, "Ha, Feruza ham juda shijoatli edi. Ancha odamni savodini chiqargandi. Men chidolmaydigan onaxonlarning savodini faqat u chiqarardi. Sabriga qoyil qolardim. Mahrajlarni aniq chiqartirmaguncha yengilmasdi", dedi yosh bilan. Laylo ham Feruza haqida eshitib o'tirardi. Madina, "Qur'ondan ajoyib ustoz edi. Ruhingizni shunday ko'tarib qo'yardiki, bittagina so'zi qalbingizni sokin qilib qo'yardi. Ba'zida bo'ldi, yengildim, kurasha olmayman deganimda aytgan so'zlari esimdan chiqmaydi. Alloh suygan bandasiga mashaqqat beradi. Mashaqqatlarsiz Allohga nima bilan yuzlanmoqchisiz? Mu'mina ayol mashaqqatlardan emas, Allohdan qo'rqishi kerak", degandi. "Uni juda sog'indim. Har doim Qur'onga bo'lgan muhabbatimni oshirardi", dedi kulib. Laylo uning soliha ayol bo'lganini bilar, Feruza haqida ko'p bor eshitgisi kelardi. Ozoda muallima, "Said va bolalarga qiyin bo'ldi. Uylaning desam, oson ish emas ekan", deydi. "Erkak kishiga qiyin bo'larkanda, unutolmas ekan", dedi. Madina ham, "Uni unutib bo'larmidi", dedi xursinib. "Qabriga borib kirsam degandim. Qabristonga kirishdan oldin sizni ko'rib ketay dedim. Endi bora qolay", deya sumkasini olib o'rnidan turdi. Laylo, "To'xtang, men ham bormoqchiman. Kutib turing iltimos", dedi va u ham tayyorlanib Madina bilan qabristonga ketdi. Qabr ziyoratidan so'ng Laylo Madinadan Feruza haqida so'radi. U qanday ayol edi? Bir so'z bilan ta'riflaganda soliha edi. Qoriya edi. Riyodan qochardi. Uni soliha deyishsa doim kulib, soliha so'zining ma'nosi solih amallarni ko'p qiluvchi degani.
Men hali bunday maqomga yetmaganman derdi. Bor dardimni u bilan o'rtoqlashardim. Sabriga hamisha qoyil qolardim. Birinchi farzandi Muhammad vafot etganida mardonavor tutgan edi o'zini. Tug'ib 2 yil o'stirgan bolasidan ayrilishga hech qaysi ona sabr qila olmasa kerak. Menga siz o'zgarishimga sabab bo'lgansiz deb aytardi. Solih do'stdan ayrilish bu dunyodagi eng og'ir yo'qotish ekan. U menga Allohni eslatib turardi, dedi Madina. Laylo, joylari jannatda bo'lsin. Ona bo'lib farzandidan ayrilishini qadar yomon. Eshitib men ham sabrlarga tan berdim, dedi. Madina, u Allohga qaytdi. Allohni topdi. Biz esa fitnali dunyo ustida turib, Allohga qaytishni o'ylamayapmiz ham. Unga havasim keladi, dedi. Laylo, ularga mening ham havasim keldi. O'g'illari Umar men bilan Qur'on o'rganadi. Juda Qur'onga muhabbatli bola. Onasining xizmati juda katta ekan, dedi. Madina, onadan bolaga eng yaxshi meros Alloh va Qur'on muhabbatidir. Feroza esa u muhabbatni singdirib ketdi, dedi. Hamma ayolning qo'lidan ovqat qilish kelar, bola dunyoga keltirish kelar, ammo ularni ilmga muhabbatli qilib tarbiyalash ham hamma ayolning qo'lidan kelavermaydi. Ozoda muallima payt topib yana saytning yoniga keldi. Dars jadvalini aniqlashtirgandan so'ng Laylo haqida so'z ochdi. Uylansangiz yaxshi bo'lardi. Sizni o'z o'g'limdek ko'raman. Bolalarni ham o'ylang, ular ham bunga haqli, dedi. Said indamay eshitib o'tirardi. Nima deb ham javob bera olardi? Ko'nglimda biri bor, u tuproqqa emas, qalbimga ko'milgan, derdi ichida. Layloga sovch qo'ying. Ruxsat bersangiz o'zim sovchi bo'lib boraman, dedi kuyinibgina. Said avval ham yuborganman, rozi bo'lmagan. Endi rozi bo'larmidi? Keyin birovning zimmasidagi ayol bo'lsa, dedi. Ozoda muallima, shuni aytishga kelgandim o'zi. Laylo ajrashdi. Ancha bo'lib qoldi. Tushgan joyi yaxshi chiqmabdi. Dadasini o'zi ajratib olibdi. Hozir afsusda ekan ularga qiz berganidan. Otni qamchilang, Said. Shunday qizdan yana quruq qolmang, dedi. Said qoshini ko'tarib, xayrlisi Ozoda pa, dedi. Laylo Feruzaning ta'rifini eshitib, men ham u kabi ona bo'la olamanmi? Bolamni oxirat va jannat ishqida tarbiya qila olamanmi, deb savollar berdi o'ziga. Uyidagi Feruzaning suratini o'zining ish stoliga qo'yib qo'ygandi. Uni olib, qanday uddaladingiz? Qanday qilib shunday muhabbat bilan tarbiyaladingiz, deb suratni siladi. Bilaman. Hozir meni ko'rgan odam telba deb o'ylaydi. Ammo siz bilan xayollarda bo'lsa ham suhbatlashish qanchalar yoqimli, deyishi bilan xonaning eshigidan Said Ozoda pa, deb birdaniga kirib qoldi. Yo'g'on va birdaniga kelgan ovozdan Laylo qo'lidagi ramkani tushirib yubordi. Said, uzr, shoshib kirgandim. Ozoda pa shu yerda deb o'ylabman, dedi. Orqasidan Ozoda muallimi ham kelib qoldi. Shu yerda men nima xizmat, dedi u shoshib. Said, xonamning kaltini sizga tashlab ketyapman. Ertaga vaqtliroq kela olmasam xonaga qarab turarsiz, dedi. Ozoda muallima kalitni olib, polda sochilib yotgan oyna siniqlarini ko'rib, tez supurib olish kerak. Biror jarohat yetmasin, dedi. Laylo yerdan suratni olib, stolning ustiga qo'ydi va supurgini olish uchun xonaning oxiridagi shkaf yoniga bordi. Said Layloning stoli ustida Feruzaning suratini ko'rgach, hayrat aralash xonadan chiqib ketdi. Koridor bo'ylab ketarkan, Feruzaning suratini qayerdan oldi ekan, deya o'ylardi. Said uyiga borib oldiga dadajon deya otilgan ikki malakini quchdi. Bor charchog'i shu quchoqlar tufayli tarqagandi. Ovqatlanib bo'lishgach Umar yana dadasining quchog'ida yotardi. Yangi qissani eshitishga quloqlari ting edi. Said, bolajonim, bugun juda charchadim. Ertaga aytib beraman, maylimi, dedi. Umar ozgina xafa bo'lgandek tuyuldi. Dada, oyim ham ertaga yaxshi bo'lib qolaman degandilar. Ko'p ertalar o'tdi. Ammo oyim yo'q, dedi. Said uning ko'zlariga boqdi. Naqadar ziyraksan, Arslon o'g'lim, dedi ichida. 5 daqiqadan so'ng nima bo'lishini bilmaydigan, ertaga tirik bo'lishini qayerdan bilsan? Saidga gaplar tarsakidek tekkandi. Umar ibn Abdulazizni eslatib yuborganda jaychi Umarning bu so'zlari. Sen yaxshi ko'rgan Umar ibn Xattobning nabiralari haqida gapirib berganmidim? Unda hozir so'zlab beraman. Qadim zamonlarda Umar ibn Abdulaziz degan xalifa bo'lgan. Ular tarixga 2-chi Umar nomi bilan kirganlar. Ular juda adolatli bo'lganlar. Ularning xalifalik davrlarida xalq juda boy, hamma to'kin sochilikda yashagan. Hatto jarchilar kimga nima kerak bo'lsa qilib beramiz deb yurishardi.
Ammo Xalifa Umar faqir hayot kechirgan. Har kecha yig'lab Allohdan adolatli bo'lishni so'ragan. Allohdan qo'rqgan va sevgan odam bo'lganlar. Xalqni to'ydirib, o'zlari to'yib taom yemagan inson edilar. Umar eshitib, "Men ham shunday Umar bo'laman," dedi. Said uni erkalab qo'ydi. Har doimgidek Umar yana yangi sura yodlangan holda tezroq borib, onasiga aytib berishni xohlardi. Saidni ham ko'ndirib qabriston tomon shoshar. Qabriston unga bag'oyat go'zal maskan edi. Qabristonning havosi, tuprog'i Umar uchun onasining qaynoq bag'ridek edi. Ular qabristonga ketar yo'lda Saidni o'rta yoshlardagi bir erkak kishi to'xtatdi. Said Umarga uni kutib turishini aytib, orqasidagi kishining yoniga bordi. "Assalomu alaykum, Abdug'afor aka. Tinchlikmi chaqirdingiz?" dedi Said. Kishi qayg'urgan ohangda, "Va alaykum assalom, ukam. Sen mahallamizdagi eng taqvodor, ilmli yigitsan. Yosh bola bilan qabristonga qatnashing dinimizga to'g'ri keladimi? Axir bola sho'rlik hali kichkina bo'lsa, qabristonga emas, biron bir istirohat bog'iga olib bormaysanmi? Bekorga bolaga onasiga yo'qligini eslatyapsan," dedi. Said, "Bilaman, bu ishim balki to'g'ri emasdir. Lekin mana shu kichik go'dakka qanday qilib sen onang o'lgan, u qaytib kelmaydi, qabristonga borishga yoshlik qilasan deyman. Ko'ngli yarim bo'lsa, onasini tuproq ostida uxlayapti, tuproqni ustiga ko'rpa qilib yobinib olgan deb o'ylayotgan murg'agimni chirqillatib onasini ziyoratiga olib kelmayman. Mahalladagilar gapiryapti deb bolamni xafa qilayman. To'g'ri tushuning, bunday qilolmayman. Onasidan ayrilgani yetmaganiga uning xotirasidan ham mahrum qilolmayman," dedi. Boyagi kishi aytgan gaplarga uyalib, uzr so'rab u yerdan ketdi. Qabristonga kirdilar. Onasining qabri ustida qip-qizil gullarni ko'rgan Umar ularni hidlab qabrini quchdi. Qo'llarini duoga ochib, "Ya Alloh, o'zingagina hamdlar bo'lsin. Rahmat senga, Allohim, duolarimni ijobat qilibsan. Onamga meni nomimdan gul beribsan. Sendan minnatdorman. Amin," deya qo'llarini yuziga surtdi. "Umar, sen nimalar deding?" deb qaradi Said. Umar qabr ustidan o'sib chiqqan mayda qizil gullarni og'zida ushlab, "Har kuni onajonim mehribonimga bog'chadan gul olib kelib, bu sizga derdim. Endi har kuni onajonimga gullar olib kela olmayman. Shuning uchun Allohdan onamga nomimdan gul ber Allohim deb so'ragandim. Alloh aytganimni berdi. Alloh juda mehribon edi-da," dedi xursand ohangda. Boshini esa ko'tarmay yerga qarab turaverdi. Said uning dahanidan asta ko'tarib ko'zlariga qaradi. Ko'zlardan yoshlar oqardi. Said uchun bu yoshlar yurakka tushgan cho'g' misoli jizg'anak qilardi. "Nega yig'layapsan, bolam? Nimadir bo'ldimi? Kim xafa qildi?" dedi. Umar barmoqlari bilan yuzini artib, "Onamni sog'indim. Dadajon menga juda keraklar. Yana onamni topishni xohlayman," dedi. Savlatli, kuch-quvvatli Saidni bu so'zlar to'kib qo'ygandi. Na javob qaytarishga tili aylanar, na to'yib yig'lab olardi. Umarni o'pib ovutgandek bo'ldi. Ichida, "Onang menga ham kerak, bolam," deb qo'ydi. Umarning yoshlarini ko'rgandan ko'ra ming bor pichoqlangani unga og'riq bermasdi. Qabristondan chiqishdi. Umarga qarab, "Ikkalamiz Qur'on o'qishga boramizmi?" dedi. Umar, "Boraylik, dadajon. Tezroq boraylik," dedi Saidning qo'llaridan mahkam tutib. Qur'on o'quv markaziga yo'l oldilar. Said xonasiga kirib, lavhida turgan Qur'onni olib, ochishdan oldin duo qildi. "Allohim, Qur'onni qalblarimizga joylagin. Tilimizga yengil, tafakkurimizga nur, qiyomatda shafoat chiqil. Amin." Bismillah bilan Fotiha surasini o'qib bo'lib, Baqara surasini o'qishni boshlashdi. Umar Qur'ondan ko'zini uzmay, dadasining oldida o'tirardi. Bu surani o'qishni bilmasa-da, qalbi bilan o'qirdi. Allohning muhabbati kalomi tilovati bilan firoqlarini pastlatdilar. "Qara, gul eding. Gullar undi tuprog'ingdan." Said uyga kelishgach, Umarning ko'zlariga takror qaradi. "Naqadar kichik yoshing va sog'inch to'la yuraging bilan kuchlisan, bolam. Nega avvalroq seni o'ylamadim?" dedi ichida. Jussasi kichik, biroq qalbining onasi bo'lgan ko'zlardagi ma'no "manaman" degan bag'ri toshni yig'latib yuborardi. Bolalari uxlagach, ota-onasining yoniga kirdi. Har doimgidek suhbatlari Saidni uylantirish bo'lishini taxmin qilgandi. Haqiqatan ham aynan shu mavzu suhbatlar asosi bo'ldi. Onasi, "Uylan, uylan," deb chakagim ham og'rib charchadi. Bolalarga onasi o'lganini birov gapirib qo'ymasin deb yuragimni xovuchlab turaman. Kecha Fotimani maktabdagi bayramiga borgandim. Bolalarni onasini ko'rib yelkasini bukib qoldi qizim. Yuragim bo'laklarga bo'linib ketdi.
uni ko'zlarini ko'rib uyga kelib yig'ladim. Ularni ham o'yla, bilaman bolam, Feruzani unuta olmaysan. Uni sevma demayman. Lekin bu yerdagi tirik bolalaringni ham o'yla, yolvoraman, dedi ko'zlari yoshlanib. Otasi, erkak kishi kuchli bo'ladi. Yana qancha o'tinaylik senga? Ota-onangga itoat et. Bolam, biz senga hech qachon yomonlikni tilamaymiz, dedi. Said, Feruzani vasiyati ham shu edi. Ammo nima qilay? Duch kelgan ayol farzandlarimga onalik qila olmaydi axir, dedi bosh qotgancha. Ertasi kuni Umar otasini tizzasida Qur'on o'qishini tinglab o'tirardi. Said qiroat qilarkan Qur'oniga tushgan bir ikki tomchi yoshga ko'zi tushdi. Umarga qaradi. Umar, onamga o'xshab o'qidingiz. Onam bu oyatni ko'p o'qirdilar, dedi. Said, bugun seni yana Qur'on tomon olib boraman. Xo'pmi? Dedi. Tayyorlanib markazga ketishdi. Qur'onni o'rgatmoqqa umrim yetarmi? Said markazga borishi bilan Laylolarning xonasiga Umar bilan borib, eshikni taqillatdi. Ozoda muallima va Laylo Umarni olib qoldi. Laylo Umarning yuzidagi ifodadan yig'laganini sezdi. Umar jonim, nima bo'ldi, dedi. Umar, farishtam sizdan bir narsa so'rsam javobini aytasizmi, dedi. Laylo, so'ra, javob berishga harakat qilaman, dedi. Umar, onalar o'ladimi, dedi. Laylo javob bera olmadi. Boshini egib yig'lay boshladi. Sening onang o'lmagan, Umar. Uni o'lgan deganlarning qalbi o'lgan. O'zim onang bo'lay jonim mening, dedi ich-ichidan. Onalar o'lmaydi. O'g'lim ular uxlashadi. Ba'zilar tushunmaydi ularni. Shuning uchun o'lgan deydilar. Odam ko'zini yumib uxlasa uni o'lgan deb bo'ladimi? Dedi Laylo yoshlarini artib. Umar, nega yig'ladingiz farishtam? Siz yig'lamang iltimos, dedi Layloning yuzini silagandek bo'lib. Laylo, shunchaki o'zim Umar. Yoshlar ko'zimdan o'zidan o'zi oqadigan bo'lib qolgan, dedi. Umar, yolg'on so'zlamang. Agar yolg'on so'zlasangiz, yelkangizdagi ikki farishta amal daftaringizga yolg'onchi deb yozib qo'yadi, dedi. Laylo, xo'p, bularni senga kim aytgan? Qayerdan bilasan, dedi Umarning qo'llarini ushlab. Umar, onam aytganlar. Ozgina yolg'on gapirsa ham farishtalar yolg'onchi deb yozib qo'yadi, deganlar. Allohning yoniga yolg'onchi bilan bora olasizmi? Dedi. Laylo Umarning aql farosatiga qoyil qolgandi. Layloning otasi ishdan qaytib ayolning xomush yuziga qaradi. Nima bo'ldi onasi? Kayfiyating yo'q, dedi. Kayfiyat menda qolibdimi? Layloni ko'rsam yoqsiz hijronda qovurilaman. Nega bunday qildik o'zi dadasi? Boylikka nega uchdik? Qizimizni baxtidan nimani afzal ko'rdik? Dedi boshini urib. O'sha bolaga berganimizda edi. Baxtli yashardi qizim. Hozir ota uyga qaytgulik bo'lmasdi, dedi yig'lab. Otasi, qayerda ishlardi u bola? Dedi afsuslangan ohangda. Qur'on o'quv markazida edi shekilli. Hozir ham adashmasam ishlasa kerak, dedi onasi. Otasi ustiga kostyumini kiyib eshik tomon borib, oyoq kiyimini kiydi. Onasi, eshikni yopib qol, men ketdim, dedi. Ayoli dodirab, qayerga ketyapsiz dadasi? Aytib keting, tavba, dedi. Layloning otasi, xatoyimni tuzatishga, dedi. O'quv markaziga borib, Saidni topdi. Suhbatlashdilar. Layloning otasi afsuslanganini aytdi. O'g'lim, o'sha payt xato mendan o'tdi. Boylik deb qizimni yomon qo'llarga berib qo'yibman. Adashdik. O'g'lim, sizlarning ko'nglingizni ham og'ritib qo'ydik. Endi shuni to'g'rilashimga imkon ber, dedi. Oilalar o'tmishdagi xatolarni shunday go'zal yo'l bilan tuzatgan edilar. Ularning to'ylari sunnatga muvofiq tarzda o'tdi. Hammadan ko'ra ko'proq Umar quvonardi. Laylo Feruzaga bergan va'dasini bajardi. Fatima va Umarni Said ikkisi qoriyu olim qildilar. Bu yo'lda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muallimaning ko'rsatmalariga og'ishmay amal qildilar. Bu yo'lda qancha mashaqqat chekishmasin, Qur'onni ularning qalbiga joylashda kuch-quvvatlarini sarfladilar. Qur'on ila tarbiya etdilar. Ular esa qoriyu olim bo'lib voyaga yetdilar. Inshaalloh jannatlarda sharaf tojini ota-onalarining boshlariga kiydiradilar. Barchamizning farzandlarimiz jannatlarda sharaf tojini ota-onalarining boshlariga kiydiradigan qoriyu olim, ilmiga amal qiluvchilardan bo'lsin. Alloh taolo xotimamizni Qur'on ila qilsin. Xijolatli holda unga qaytishimizdan o'zi asrasin. Alloh rozi bo'lsin. Haqqingizni halol qiling. Qadrli vaqtingizni sarflab, hikoyamizni kutganingiz uchun tashakkur. Haqqimizga kaftingizni ochib xolis duo qilishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.
Allohga omonat bo'ling. Fahriye Yakup.